Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli okurmen. Cemi hamdu sana alemlerinin perverdigari Allah'a xasdır. Dua ve salamlarımız Allah'ın elçisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge, onun ailesiga ve ashabıga, şundaqla ta kıyametkice onun doğru yolu ergeçkenlerge bolsun. Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz Muhammed aleyhisselamga yaratkan perverdigarının ismi bilen oku degan buyruq bilan nazil bo'lishga başlagan ve 23 yıl jarayonida to'liq tamamlangan ilahi kitaptır. Bu her qandaq o'zgartirish yoki burumlanishlardan xoli, taki qiyomatgacha Alloh taolo qo'dish kafolatlik qilgan sap vahiydir. Shundaqla bu payg'ambarimizning eng katta mo'jizasi, insoniyat jamiyatini tuzaydigan hayot qonuni, aqida, axloq, ibodat, muomala qatorliq her qaysi sahalarda yetekçi rehber ve samavi desturdur. Onun samaviliğinin yarkın ifadesi şu ki, yeryüzüde Kur'an-ı Kerim'den başka sap vahiy yoki ilahi kitap deyishga yaraydigan birer kitapni tepish mumkin emas. Bu sebepten Cenab-ı Allah Kur'an'ның beshidala bu kitapta hiç şek yok deyish orqali bu vaqtda har qandaq bir ehtimollikqa yo'l qo'ymagan. Darvaqa bu kitap Allah'ның sözünden başka hiçbir mevcudatның sözü aralashib qolgan yoki fikrining ta'siriga uchrab qolgan emas. Balki o'zi haqida aytganidek, u bebaho kitapdir. Uningga oldidanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qaysi tarafidan batil yuzlanmaydi. Bu hikmat bilan ish qilguvchi, madhiyaga loyiq zot tarafidan nozil qilingan kitapdir. Demak, Qur'on Karim Allah Taala'nın bizge nazil qilib bergan hidayet kitabı ve bizge tashlab bergan qutquzish arg'amchisi bo'lg'achqa, uningga ching esilgan ve amal qilganlar nijotlikka erishadi. Shunga Qur'on Karimning mazmunini o'rganish ve uni boshqalarga o'rgatish har bir musulmon uchun eng afzal ibodatdir. Qur'ondan qolsa eng sahih kitob bo'lgan Sahihul Buxoriy nomli kitobda Imom Buxoriy rivoyat qilgan payg'ambar alayhissalomning sizlarning yaxshilaringlar Qur'on o'rgangan va o'rgatgan kishilardir degan so'zimi Qur'onning aqida, ahkam va barliq mazmunlarini o'rganish va o'rgatishni ko'rsatadi. Albatta, Qur'onni o'rganish, tilovat qilish, yodlash va to'g'ri tilovat qilishni o'rgatishmi afzal ibodat doirasiga kiradi. Alloh taolo buyurgan amallar qatorida Qur'onni tartil bilan o'qigan degan buyruqim bor bo'lib, her bir Müslüman bu adab qoidaga rioya qilishi, bo'libmi qarilar buningga izchil amal qilib, her bir amal ibodatning o'z oldiga adab qoidasi, ahkamlari bo'lganidek, Qur'on Karimni o'qish, o'rganish va o'rgatishga aloqador. Bo'libmi Qur'on Karimni to'liq yodlagan qarilarga xos adab qoidalarmi, ahkamlarmi bor. Bularni payg'ambarimiz sahobalarga, sahobalari tabiinlarga, bular bo'lsa o'zining keyingilarga avlodma avlod miros qoldirib kelgan. Diyorimizga nurg'un qarilarni yetishtirib chiqqan atoqliq ustozlarning tilovat va tajvid sanatlari payg'ambarimizga tutashganidek, ular qarilikda o'quvchilarga o'rgatib kelgan adab qoida, ahkamlarmi payg'ambarimizdan yetib kelgan ilm edi. Payg'ambarimiz zamonida qari degan nom Qur'on karimlarini, Qur'on ko'rsatmalarini eng yaxshi tushunadigan ve onunla en köp amal qiladigan zatlarını ko'rsatdi. Texi yaqinqi zamonlarga qadar diyorimizdagi ustozlarmi qiraat va tajvid bilan kifoyalanib qolmay, onunla yondashtirib qarilarga xos adab axloq, qoida yo'sin, taqvodorlik va boshqa munosabatlik ahkamlarni birga o'qitdi. Afsuski, Qur'onchi yashaydigan, uning tilovatini har kun degidek uzib qo'ymay davomlashtirib turadigan Rabbani ustozlarning bir-birlab dunyodan ketishi bilan qarilik faqat yodlashni biladigan, ammo uning adab qoidalari rioya qilmaydiganlarning nom atqiga, uni o'qish ba'zilar uchun bo'lsa tirikchilik yo'lidagi oddiy vositaga, uning tilovati bo'lsa ba'zi bir murosimlarda ijro qilinadigan odatga, shaklga, alvonga aylanib qoldi. Hatto uning tilovati tiriklarning hayotidan siqib chiqarilib, asosan o'liklarga atab o'qiydigan narsaga aylantirib qo'yildi. Halbuki Qur'on tilovati o'liklar uchun rahmat bo'lishdan bekrak, hayotlarning ruhiyatini tirik tutquchi bebaho iksir, qalblarning hayotlik uchun shifoliq yomg'ir edi. Hammadan muhimi Qur'on tilovati musulmon uchun kundalik hayotining bir qismiga aylantirishi va uzildirmay davom qilishi targ'ib qilinadigan alohida ibodat edi.
Bu sebepten Saciye İslam Tadqiqat Merkezi sağlam İslam düşüncesini qanat yaydıruş ve qarilikten ibaret faziletlik mertebe, shundaqla vazifani to'g'ri yo'nalishda joriy qildirishga foydali bo'lishini ko'zlab, Uyg'ur xalqiga yaxshilar bog'chisi, ya'ni Riyozi Solihin otliq asri bilan tanilgan buyuk olim İmam Navaviy rahimahullohning bu xususdagi asrini qarilarning adab qoidalari nomi bilan Uyg'ur tarjimasini nashrga tayyorlab, aziz o'qirmanlarga sundi. Asar 10 bölümden tarkib topgan bo'lib, Qur'on Karimni o'qib, yodga olishning fazilatlari, Qur'on o'rgatuvchi va o'rganuvchilar rioya qilishi kerak bo'lgan asoslar, shaxsning Qur'onga qarta vazifalari, Qur'onning ma'lum vaqt va sharoitlarda o'qilishi savob bo'lgan oyat va suralar degandek xususlar qalamga ilingandir. Asar Darul Minhaj nashriyat tarafidan Hijriya 1432-yili, miladiya 2011-yili Livan Arab Cumhuriyeti Beyrut shahrida çapi qilingan nusxasiga asosan Hijriya 1440-yili, miladiya 2019-yili 5-oyda tunji Uyg'ur tarjima nashri e'lon qilingan edi. Bu Uyg'ur tarjimadan faqat qarilarla emas, Qur'on ilmiga qiziquvchi boshqa o'qirmanlarning foydalanishi qulay bo'lsin uchun bu qatim asarda uchraydigan ba'zi diniy atalg'ularga kitobning beshida izoh berildi. Kitobning oxirida asarda tilga olingan ba'zi muhim shaxslar haqida Uyg'ur koni yoziq ilmiy tartib bo'yicha qisqa tarjimahol berildi. Janobi Alloh o'zining ulug' kitobi bo'lgan Qur'on Karimni hurmatlash, o'qish va yodlashga aloqador adab qoida va ahkamlarni to'plab qalam tavratgan Imom Navaviy rahimahullohga, uni Uyg'urcha tarjima qilguvchiga, nashrga tayyorlovchiga, besib tarqatuvchiga va bu ishlarga kuch chiqargan barliq qarindoshlarimizga o'z loyiqida ajr ato qilg'ay. Amin. Doktor Abdulaziz rahmatulloh. Darul Minhaj nashriyatining so'zi. Qur'on Karimni nazil qilib, uni yetkazishga buyurgan, u orqali bizlarni to'g'ri yo'lga boshlagan va Rabbim meni go'zal axloq bilan tarbiyaladi degan go'zal axloqli payg'ambarga ergashishga buyurgan Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Alloh taolo o'zining kitobi bo'lgan Qur'on Karimni insonlarning o'zgartirib o'tishi, almashtirib o'tishi va qalaymaqon chiqilishlardan saqlagan. Bu vaqtda Alloh taolo bunday deydi: Qur'onni haqiqatan biz nazil qildik va biz cho'qim uni qo'g'daymiz. Hijr surasi 9-oyat. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga va uning pok isil oil tavobatlariga, hidoyatga boshlovchi taqvodor sahobalarga, qiyomatgacha ularga ergashgan barliq kishilarga, qorilarning Qur'on tilovati va azonlarning osmonga o'rilishi to'xtaganiga, ya'ni qiyomatga qadar Allohning salomi va rahmati bo'lsin. Haqiqatan bu kunimizda biz tilovat qilayotgan Qur'on Karim Jibril alayhissalom orqali Muhammad alayhissalomga nazil qilingan Qur'on Karimning dal o'zidir. U ta hozirga qadar yurt-yurtlarda, masjid-mihroblarda, islom ta'lim-tarbiya markazlarida son sanoqsiz kishilar uchun hidoyat mashil bo'lib kelmoqda. U bu dunyoda emas, balki u dunyodami Jibril alayhissalom ilib tushgan asli holati bo'yicha tilovat qilinib turadi. Sahih hadisda qiyomat kuni qoriga o'qi, o'rila. Dunyoda tartil qilib o'qiganingdek tartil bilan o'qi. Sening martabang sen o'qigan oxirgi oyat bilan belgilanadi deyilgan. Qur'on Karim Alloh tarafidan muhofazat qilinish va mangulik deb bo'lish adoyiligi bilan boshqa kitoblardan alohida farqlanib turadigan bo'lib, u Allohning dasturxoni, arg'amchisi, ro'shan nur, shifoliq dora, chin esilg'anlarni saqlab qolguvchi, agashganlarni nijotlikqa erishtirguchidir. Uningga agashganlar ezib ketib mag'firat tilashga, xato ketib to'g'rilab qo'yishga muhtoj bo'lib qolmaydi. Uning ajoyibatlari tugamaydi. Takror o'qish bilan ko'nrab qolmaydi. Bularga hadis shariflarda ishorat qilingan. Shubhasizki, Qur'on tilovati zikrlarning eng afzalidir. Tilovat qilishda qorilarning amal qilish tegishli adab qoidalarining, maqsad va yo'l yo'riqlarining bo'lishidimi hech shak yo'qdir. Bu kitob qorilar va qiroatning adab qoidalari, fazilatlari va qiroatga munosabatli masalalar haqidagi qimmatli mazmunlarni o'z ichiga olgan bo'lib, Imom Navaviyning qimmatli xazinalarining va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam duo qilgan shon barakatlarining jumlasidandir.
Bu yerda İmam Buxoriy rivoyat qilgan payg'ambar alayhissalomning "Ey Alloh, Shamimizga va Yamanimizga barkat ato qilgin" degan duosining barakatlari ko'z tutildi. Buxoriy 1037-hadis. Bu kitobni İmam Navaviyning maqtaganligi va qimmatli kitob deb sifatlaganligining o'zila uning ilmiy qimmatini bilishda yetarlidir. Vaqtlarimizning ko'p qismini dunyo alakchiligi va tirikchilik mushkulotlari asari olgan bu kunlarda Rabbimizning kitobini tilovat qilish orqali Rabbimizga qaytishimiz va iymonimizni yanglishimiz naqadar zarur. Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhuma rivoyat qilgan sahih hadisda payg'ambar alayhissalom sizlarning qalbinglardagi iymonmi kiyim ko'nirgandek ko'niraydi. Allohdan qalbinglardagi iymonni yanglab berishni tilanglar degan. Shaksizki duo qilish bilan birga xolis amallarni qilishimiz zarur. Chunki Allohga yaqinlashtiruvchi amallar orqali iymon kuchayadi. Qur'onning ma'nolarini tafakkur qilib, tushunib, xushu va tartil qilib o'qish eng ulug' va eng chong amallar jumlasidandir. Bu orqali iymon texmi kuchaydi. Bizni Qur'on o'qishga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buyurgan. Payg'ambarimiz bir sahih hadisda Qur'onni oyda bir qatim o'qib tugatinglar. 25 kunda bir qatim o'qib tugatgin. 20 kunda bir qatim o'qib tugatgin. 15 kunda bir qatim o'qib tugatgin. 7 kunda bir qatim o'qib tugatgin. Qur'onni 3 kundan az vaqt o'qib tugatgan kishi uning ma'nosini tushuna olmaydi degan. Mana bu hadis sharifdan davomli Qur'on o'qib turishning kuchli targ'ib qilinganligi, Qur'onni o'qimay tashlab qo'yish cheklanganligi ma'lum bo'ladi. Chunki u dillarni yo'rituvchi nur, hidoyatga boshlovchi to'g'ri yo'l boshchidir. Payg'ambar alayhissalomning yo'l yo'riqlarini kimlar loyiqli o'rindab kelyotidi? Kimlar oyda biror qatim Qur'on tamom qilishni davomlashtiryotidi? Ba'zi musulmonlar Ramazondan boshqa vaqtda asla Qur'on o'qimaydi. Ramazonda o'qib qo'yiblar, kelar yilgacha Qur'onni butunlay tashlab qo'ydi. Bundaq desak, oshirayotgan bo'lmaymiz. Balki Qur'on o'qishga sal qaragan bu musulmonlar masjidga kirib, Qur'onni o'qiy deb aytib bo'liblar, o'qishdan zerikib, yana yeb qo'yishi mumkin. Shu vaqtda Qur'on ularga o'qimay tashlab qo'ydigan olimga meni tutmasang bo'lmamdi. Sizlar Alloh bilan sirdishqa, Qur'on tilovat qiluvchilar erishadigan oliy maqomlarga erishishga loyiq emassizlar, da'vatgan bo'lishi mumkin. Bu tuzishga tegishli ahvol ekanligining jiddiy signalidir. Iymondagi ich zarur bo'lgan yo'chuqdir. Bizlar ilgari o'tgan solihlarning Allohning kitobini kunlik vazifa qilib o'qiydiganligini bilamiz. Ularning ko'pinchisi bu vazifani namoz sham bilan qutdan arsiq o'rlashtirgan edi. Asl kalam bu zarur vazifa sal qaralmoqda yoki tashlab qo'yilmoqda. Qo'lingizdagi bu kitob Qur'on Karimning fazilatlari, uni o'zaro tanishishning usullari va adablari, salaf solihlarning Qur'on tamom qilish odatlari, qorilarning adab qoidalari qatorliq mazmunlarni o'z ichiga olgan bo'lg'achqa, kitobning qayta nashr qilinishi iymon ahli uchun eslatma, irfon ahli uchun ishorat bo'lg'isi. Bu kitob mazmuni esil, nupuzli kitob bo'lganligi uchun Darul Minhaj nashriyati mazkur kitobning nupuzi va esil mazmuniga yarasha xizmat qilishni kun tartibga kirgizib, bu kitobni tahqiqladi. Iniqsiz so'zliklarni izohladi. Tushunish qiyin, mujmal yerlarni sharhladi. Hadislarni tahrij qildi. Qiyin masalalarni osonlashtirdi. Mazmunlarga tiyim qo'yib, tirnoq bilan farqlantirdi. Kitobning maqsadini texmi ro'shanlashtiradigan ahamiyatlik foydali izohatlarni berdi. Kitobdagi hadislar va mazmunlar uchun bir necha mundarja qildi. Shundaqla texnikalik xizmatlarni qildi. Shuning bilan bu kitob ko'rkam tonlarni kiyib, go'zal qiyofatda namoyon bo'ldi. Allohning meni bu yaxshi ishga muvaffaq qilganligiga shukrlar bo'lsin. Bu kitobga manfaatlik, alohida xizmatlarni qilgan hay'atni xolis duolarimizni yod etamiz. Alloh hammamizning qadamlarini ummatimizga manfaatli ishlarga to'g'rilab bersin. Barliq go'zal muhtojlar olamlarning parvardigori Allohga xosdir. Darul Minhaj nashriyati. İmam Navaviyning tarjimali. İsmi, tug'ilishi va o'sib yetilishi. Shayxul Islom İmam Navaviy o'z davrining yetuk muhaddisi, faqih va rabboniy olimi bo'lib, to'liq ismi Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf ibn Murri ibn Hasan ibn Husayn ibn Muhammad ibn Juma ibn Izam Navaviydir.
İmam Navaviy öz davrida emas, balki o'zidan burunqi yashab o'tgan faqihlardanmi uchratqili bo'lmaydigan parhezkorlikni o'zida mujassamlagan, nomi tillarda daston bo'lgan Allohning arif, zohid bandalaridan biri edi. Masalan, u Dimashq bog'larining idorchilik masalasida shubha bor deb qaraydigan bo'lg'achqa, u bog'larning mevalarini yemagan. U buni ochiq aytgan. U ommaviy munchalarga kirmaydi. Bir kecha kunduzda xubtandan keyin bir vaqt tomoq yeydi. Attigini bir yutumli suv ichib, shuni suhurliq hisob qiladi. Yemek ichmak, kiyim-kechak qatorliq hamma ishlarda intayin iqtisodchan, turmushning qattiqchiliklariga nisbatan savrchan edi. U Ashrafiyya Darul Hadis madrasasining bosh shayxlik vazifasini ustiga olgan bo'lsa-mu, lekin madrasadan ozroq maosh olmagan, hadiyani qabul qilmagan. U faqat dadisi yurti Navodan akilib beradigan tatliq turum va anjir bilan oziqlanadi. Kuchisiga yurtiga xos havron kiyimi, beshiga shabaqdan sallasi kiyadi. Bir vaqtda ikki xil yemak kiymaydi. Vaqtini taat ibodatsiz o'tkazmaydi. Birov yo'qlab kelsa faqat salomni qiladi va zarur ilmiy masalalarga javob beradi. Agar yanada o'ltirsa, mashg'ul qilmaslik uchun o'qishga kitob beradi. Har bir harakat va yurish turishlarida, bosgan qadam va o'y xayollarida Allohni esidan chiqarmaydi. Yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'satdi. Sultan Zohirga ko'p qatim tuzish bergan edi. Sultan, "Men mushu Navaviydan boshqa hech kishidan aymanmayman" deydi va u buyurgan hamma ishlarni ijro qiladi. Ularning hammasi uning rostchilligining, ixlosining, ilm va amalda Allohning roziligini ko'zlaganligining natijasi edi. İmam Navaviyni yaxshi amallarga muvaffaq qilgan, uningga ko'p yaxshiliklarni ato qilgan, fazli va saxiyliklarni to'kib o'tgan Alloh ayib nuqsonlardan pokdir, buyuk fazilat egasidir. İmam Navaviyning fazilatlari va ish izlarini sanab tugatgili bo'lmaydi. Shogirdi Alauddin ibn Attar uning fazilatlari va ish izlari haqida ayrim bir kitob yozgan bo'lib, İmam Navaviy Hijriya 631-yili Muharram oktyabrning keyingi yarmida bugungi Suriya Arab Jumhuriyatining g'arbiy janubiga joylashgan Dara viloyatiga qarashli Nava qasabasida tug'ilib cho'ng bo'lgan. Poytaxt Shamga 85 kilometr keladigan joy. U kichkidan boshlabla ziraklikda boshqalarni besib tushish bilan tunilgan. Qur'on Karimni mahallasida yodlab tugatgan. Hijriya 649-yili, milodiya 1251-yili texi 18 yoshida Dimashqqa kelib 4 yarim oy ichida At-Tanbih nomli kitobni ustozda o'qib tugatgan. Yilning qolgan qismida Al-Muhazzab nomli kitobning 4dan birini yodlab bo'lgan. U Sheyx Kamoliddin Issoq ibn Ahmad al-Mag'ribiyni ustoz tutgan. Uning yanida o'quvchilarga dars takror qilib beradi. U 2 yilga yaqin vaqt beqinini yerga chaplab, qinib uxlab boqmagan. Ravahiya madrasasida 651-yildan yilgacha ilm o'rgatish bilan mashg'ul bo'lib turib qolgan. Otasi bilan birga haj qilgan. İmam Navaviyning ustozlari. İmam Navaviy o'z davrining etiklari, islomni himoya qiluvchi kattalari bo'lgan nurg'un olimlardan ilm o'rgangan. Masalan, İmam Kamoliddin Issoq ibn Ahmad ibn Osman al-Maqribi, İmam Kamoliddin Sallar ibn Hasan ibn Umar Erbili, İmam Shamsuddin Abdurrahman ibn Nuh ibn Muhammad al-Maqdisi, Şeyh İzzeddin Ömer ibn Asad ibn Abi Ghalib Rebi al-Erbili, Qazi Ömer ibn Bundar ibn Ömer at-Tiflisi, Şeyh İbrahim ibn İsa al-Muradi, Şeyh Raziyuddin İbrahim ibn Ömer ibn Muzar al-Misri al-Vasiti, İmam Shamsuddin Abdurrahman ibn Muhammad ibn Qudame al-Maqdisi, Şeyh İmanuddin Abdülkerim ibn Abdüssamet ibn Muhammad al-Ansari, İmam Tajuddin Abdurrahman ibn İbrahim ibn Ziya al-Fazari ibn al-Farah ibn al-Farkah, İmam Şihabuddin Abdurrahman ibn İsmail al-Dimashqi, İmam Allame Cemaluddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah ibn Malik, İmam Ahmad ibn Salim al-Misri, İmam Hafiz Khalid ibn Yusuf ibn Said al-Nabulusi, Şeyh İbrahim ibn Ali ibn Ahmad ibn Fazl al-Vasiti, İmam Ahmad ibn Abdüddaim al-Maqdisi, İmam İsmail İbrahim ibn Abi Yusr at-Tanuhi, İmam Abdülaziz ibn Muhammad ibn Abdülmuhsin al-Ansari, İmam Cemaluddin Yahya ibn Abi Mansur ibn Abil Feth al-Harrani as-Sayrafi,
Allah Taala İmam Navavining vaqtiga barakat bergan, shundaqla uningga Qur'on sunnatni tegi yetib tushunadigan cho'nqur tushuncha ato qilgan. İmam Navavining shogirdlari. İmam Navavining qo'lida nurg'un fiqhshunoslar yetishib chiqqan va ko'plagan olimlar uningdan hadis rivoyat qilgan. Masalan, Qozi Sadruddin Sulaymon ibn Hilal ibn Shibl ad-Darani, İmam Alauddin Ali ibn İbrahim ibn al-Attar, İmam Hafiz Jamaliddin Yusuf ibn Abdurrahman ibn Yusuf al-Mizzi, Baş Qazi Muhammed ibn Abi Bakr ibn an-Naqib, İmam Badruddin Muhammed ibn İbrahim ibn Sa'dullah ibn Jama'a, Şeyh Aminuddin Salim ibn Abuddur, İmam Hafiz Şihabuddin Ahmed ibn Muhammed ibn Abbas ibn Ja'ban, İmam Şamsuddin Muhammed ibn al-Futuh, Abul Fath al-Hanbali, Şeyh Şihabuddin Ahmed ibn Farah al-Ashbili, İmam Rashid ibn Muallim al-Hanafi, İmam Alauddin Ali ibn Ayyub ibn Mansur al-Maqdisi, Şeyh Hibatullah ibn Abdurrahim ibn İbrahim ibn al-Barizi qatorliqlar. İmam Navavining asarlari. Allah uningga asarlari bilan mazhabdoshlari emas, balki boshqalarning foydalanish ne'matini tutatgan ekan. Ular hadis kitoblaridan yaxshilar bag'disi, Al-Minhaj, Al-Azkar, Al-Irshad, At-Taqrib va At-Taysir, Al-Arba'un Navawiyya, At-Talkhis Sahihul Bukhari, ما تمس إليه حاجة القارئ لصحيح الإمام البخاري، مهمات الأحكام، الإيجاز في شرح سنن أبي داود، مختصر الترمذي، الخلاصة في أحاديث الأحكام قدر الله. فقه كتاب لردن، روزة الطالبين، منهاج الطالبين، المجموع، شرح محذب، تصحيح التنبيه، التنقيح، الأصول والضوابط، الإيضاح، يكي في مناسك الحج، المناسك، المنصورات، كتاب التحقيق، مسألة الغنيمة، أدب الفتوى، مختصر التنبيه قدرلقlar. Qur'onga aloqador kitoblardan qarilarning adab qoidalari, tahzibul asma'i val lughat, al isharatu ila bayanil asma'il mubhamat, tahrirut tanbih qatorliqlar. Buningdan boshqa yana al maqasid, bustanul arifin, at-tarhiz fil qiyam, muxtasarul tabaqat, manaqib-i shafi'i qatorliq kitoblari bor. İmam Navavi surlik, salmoq kishi edi. Uning muborak saqiliga oqsanjilgan bo'lib, quyosh nurdek chaqnaydi. U Quddusni va İbrahim Xalilulloh alayhissalomning qabrisini ziyorat qilgan. İbrahim alayhissalomga Allohning son-sanoqsiz rahmat va salomlari bo'lsin. U ziyoratini tugitib Navoga qaytib kelgandan keyin otasining yonida turgan va kasal tegib, Hijriya 676-yili Rajab oyining 24-kuni chorshanba kechasi, milodiy 1277-yili 21-dekabr vafot bo'lgan. Kindiq qani to'kilgan Navoiysiga dafn qilingan. Qabristonligi kishilar orasida mashhur bo'lib, riyosat ziyoratchilarning oyog'i hozirmi uzilmaydi. Salih va taqvodor kishilar kelib ketib turadi. Allah İmam Navaviga katta mukofotlarni bersin. Bizni va do'st yaradlarimizni uning bilan noz-ne'matlik oliy jannatlarda jam qilsin. Amin. Muqaddime. Bismillahirrahmanirrahim. Nəhayət şəfqətlik və mehriban Allah'ın ismi bilan başlayman və onundan yardım tilayman. Ey Allah, işlerimni asan qıl və yardım qıl. Zahid ulema, yetik muhaqqiq, Şeyh İmam Abu Zakariya Yahya ibn Şərəf ibn Murri an-Navavi rahimahullah aytır. İn'am və ihsanları həddi hesabsız bolğan, mərhəmətlik və kərəmlik uluq Allahqa hamd sana bolsun ki, bu zat bizni imanğa yetakledi. Dinimizni başqalardan üstün qildi. Özünün ən hörmətlik və ən söyümlük bəndisi, dostu və elçisi bolğan Muhammed alayhissalamni bizlərə əvətib köp inamlarını ata qildi və o arqalıq butlarga ibadat qilishni yo'qotdi. Uningga bütün insijiniga jang e'lon qilgan, azg'un və aşqullarni mat qilgan, zamonlarning o'tishi bilan to'xtab qolmaydigan mangulik mo'jizasini
ya'ni Qur'onni vahiy qilish orqali aziz qildi. Qur'onni farosat va irfon ahlining ko'ngil aromi qildi. U vaqtning o'tishi va zamonning o'zgarishi bilan yoki qo'ldan qo'lga o'tish bilan ko'nrab qolmaydi. Alloh uni as saqlashga oson qildi. Shunga uni kichik bolalarmi ravon yodlay oladi. Ushbu Qur'on kecha bilan kunduz almashib turadi ekan, ya'ni qiyomat qoyim bo'lgunga qadar zamonning baloy ofatlarning ziyon zahmatlariga, o'zgartishlariga duchor bo'lishdan saqlashga kefil bo'lgan Allohning fazli bilan mangu saqlanib qolgusi. Allah o'zi tarafidan tanlangan, qobiliyatlik va kamolatga yetgan kishilarni Qur'on ilmlariga ko'ngil bo'lishga muvaffaq qildi. Shuning bilan ular har fanda iymon ahlining dillari so'yinadigan ilmlarni to'pladi. Allohning bu va buningdan boshqa sanoqsiz ne'matlariga, bo'libmi iymonga muyassar qilgan ne'matiga hamd sanolar aytaman. Allohning faqirga, do'stlarimga va barliq musulmonlarga o'z roziligini in'om qilishini so'rayman. Bir Allohdan boshqa ilohning va uning sherikining yo'qligiga, Muhammad alayhissalomning va uningga Allohning rahmat salomlari bo'lsin. Allah uning shon sharifi, izzat hurmatini davomli ziyoda qilsin. Muhammad alayhissalomning Allohning bandasi va iymonga chaqiruvchi elchisi ekanligiga, Allohning mag'firatiga erishtira oladigan, do'zax o'tidan qutqiza oladigan, jannatlarda makonlashishga yetkiza oladigan ravishda guvohlik beraman. Alloh bu ummatni o'zi rozi bo'lgan din, islom diniga muyassar qilib, bu ummatga insonlarning eng yaxshisi bo'lgan Muhammad alayhissalomni avatish orqali ko'p in'om ato qildi. Allah bu ummatning shon shuhratini tahim ziyoda qilsin. Bu ummatni o'zining ulug' kalomi bo'lgan Qur'on Karimni avatish orqali izzatladi. Uningda ummat muhtoj bo'ladigan ilgirki va keyingilarning xabarlarini, vaz-nasihat, misol, adab axloq va har turli ahkamlar, Allohning birligiga dalolat qiladigan ishonchlik, ochiq oshkora dalil isbotlarni, boshqa payg'ambarlar elib kelgan hamoqatlarni, dinsizlarni va azg'ullarni matqiluvchi kuchli dalillarning hammasini mujassamladi. Allah uni tilovat qilishning savobini hassalab ko'paytdi. Uningga ko'ngil bo'lishga, uni ulug'lashga, uning adab axloqlariga rioya qilishga, uni hurmatlashga buyurdi. Qur'on tilovat qilishning fazilati haqida nurg'un katta olimlar va fozillar ko'p kitoblarni yozdi. Bu kitoblar har qaysi aql idrok sohiblariga ma'lumdir. Lekin u kitoblarni yodlash uyoq tursin, o'qishqimi himmatlar ojiz kelganligi uchun faqat oz sondagi o'tkir fikrli kishilarla foydalanadi. Fikr bizning Dimashq ahlining ulug' Allohning roziligini ko'zlab Qur'on tilovat qilishga, o'rganishga va o'rgatishga, to'p va yakka holda mutolaa qilish va tanishishga to'lim ko'ngil bo'layotganligini va kech-kunduz tirishayotganligini ko'rib, qari hafizlarning va Qur'on yodlash bosqichidagi taliblarning adab axloqlari va sifatlarini mazmun qilgan ixcham bir kitob yozish qaroriga keldim. Chunki Alloh o'z kitobiga ko'yinishga tavsiya qilgan emasmi? Qarilarning va Qur'on yodlayotgan taliblarning adab axloqlarini bayon qilish, ularni shu axloqlarga yetaklash va rag'batlantirish ana shu ko'yinish jumlasidir. Kamina bu kitobning ixcham bo'lishini xohladim. Hajmining cho'ng, uzun bo'lib ketishdan saqlandim. Har bobda ma'lum taraflarni bayon qildim. Har bir adab axloqda uning ma'lum turiga ishorat qildim. Shuning uchun hadislarning isnodlari zehnimda hozir bo'lsa-mu, Allohga shukrlar bo'lsin, qoldirib etdim. Chunki maqsadim bayon qilganlarim orqali qoldirib etganlarimga ishorat qilishdir. Bu kitobning ixcham bo'lishini tanlashimdagi sabab yodlash qulay bo'lishi, texmi ko'p kishilarning foydalanishi va keng tarqalishini umid qilganligim uchundir. O'qirmanlarning to'liq foydalanishi va izlanuvchilarning shakning yo'qolishi uchun har bir bobda kelgan tushunish qiyin so'zliklarni va qismlarni eng oxirgi bobda tartib bo'yicha aniq qisqa sharhladim va bekitib chiqdim. Yuqorqi boblar yana ba'zi bir qoidalarni, foydali, isil mazmunlarni o'z ichiga oladi. Qisman ahvollarni hisob olmaganda sahih va zaif hadislarni qaysi ishonchli imomlarning rivoyat qilganligini bayon qildim. Shuni bilish kerakki, muhaddislar va boshqa olimlar fazilatli amallarda zaif hadislarga amal qilishni durust deb qaragan. Shunday bo'lsa-mu, kamina sahih hadislarni keltirdim. Zaif hadislarni faqat ba'zi ahvollarda keltirdim. Ulug' Allohga tavakkul qilaman. Barliq ishlarimni uningga topshiraman. Allohdan meni, do'stlarimni va barliq musulmonlarni to'g'ri yo'lga minishga, azg'ullarning sifatlaridan saqlanishga, davomli yaxshilik ustida turishga,
taqvodor, ixlosmandlardan bo'lishqa, roziqiga erishtiradigan yaxshi ishlarni vujudga chiqarishga muvaffaq qilishini o'tinib so'rayman. Bizga Alloh kifoyadir. Alloh yaxshi egidir. Ulug' Allohning kuch-qudrat va yordamisiz qo'limdan hech ish kelmaydi. Bu kitob tövendeki bablardan tuzilgan. 1-bab Qur'on tilovat qilishning va qarilarning fazilati to'g'risida. 2-bab Qur'on tilovat qilishning boshqa zikrlardan afzalligi to'g'risida. 3-bab qarilarning hurmatlanganligi va ularga aziyat berishning cheklanganligi to'g'risida. 4-bab Qur'on o'rgatkichi va o'rgangichlarda bo'lishga tegishli adab qoidalar. 5-bab qarilarning adab axloqlari to'g'risida. 6-bab qiroatning adab qoidalari to'g'risida. Bu bab bu kitobning ko'p qismini tashkil qiladi va bu bab bu kitobni yozishdagi asosiy maqsaddir. 7-bab barliq insonlarning Qur'onga qarata diqqat qilish tegishli adablari to'g'risida. 8-bab ma'lum vaqt va ahvollarda o'qish mustahab bo'lgan oyat va suralar to'g'risida. 9-bab Qur'onning yozilishi va mushafning hurmatlanganligi to'g'risida. 10-bab kitobning arabcha nusxasida kelgan bir qism ism va so'zliklarning to'g'ri o'qilishi va ma'nolari. Kitobda uchraydigan ba'zi atalg'ular. Sanad. Lug'at ma'nosi tayiniladigan yer, yordam elinadigan narsa, dalil demakdir. Isnad. Bir hadis yoki bir so'zni tunji rivoyat qilguvchi yoki tilga olguvchini imo qilish uchun sanadida o'rin olgan raviylarning ismlarini zikr qilmoq. Tahrij. Hadislarning asli manba va isnodlarini aniq ifodalash, sahih va zaif darajalarini bayon qilish. Sahih hadis. Ishonchlik deb qabul qilinishi uchun kerakli shartlarni hozirlagan va diniy xususlarda dalil sifatida qo'llaniladigan hadislar. Bu hadislar to'plangan kitoblar Jami'us Sahih deyiladi va eng mashhurlari İmam Buxoriy va İmam Muslimning sahihlar to'plami Al-Jami'us Sahih. İmam Buxoriy va İmam Muslimning sahihlar to'plamlari bo'lib, ikki sahih hadislar to'plami ma'nosida sahihayn deb ataladi. Hasan hadis. Diniy xususlarda dalil sifatida qo'llaniladigan ma'qul hadis turi. Zaif hadis. Sahih va hasan hadisning shartlaridan biri yoki bir qanchasi hozirlanmagan rivoyatlar uchun qo'llaniladigan hadis atalg'usi. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'on tilovat qilishning va qarilarning fazilati to'g'risida. Alloh taolo aytadi: "Shubhasizki, Allohning kitobini tilovat qilib turadigan, namozni ado qiladigan va biz rizq qilib bergan narsalarni yoshurun va oshkora sarf qiladiganlar kasat bo'lmaydigan tijoratni umid qiladi. Alloh ularning ajrlarini to'liq beradi va marhamatini ziyoda qiladi. Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qilg'uchidir, az yaxshilikqa ko'p savob berguchidir." Osman radhiyallohu anhu aytadi: "Payg'ambar alayhissalom, sizlarning yaxshilaringlar Qur'on o'rgangan va o'rgatgan kishilardir" degan. Bu hadisni Imom Buxoriy Qur'ondan qolsa eng sahih kitob bo'lgan Sahihul Buxoriy nomli kitobida rivoyat qilgan. Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi: "Payg'ambar alayhissalom Qur'onni mahirlik bilan o'qiydigan kishi putukchi malaikalar bilan birga bo'ladi. Qur'onni duduqlab, qiynalib turib o'qiydigan kishi bo'lsa, qo'sh ajrga erishadi" degan. Bu hadisni Imom Buxoriy bilan Imom Muslim sahihlarida rivoyat qilgan. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu aytadi: "Payg'ambar alayhissalom Qur'on o'qib turadigan mu'min turunjiga o'xshaydi. U xushpuroq ham ta'mlik. Qur'on o'qib turmaydigan mu'min xurmoga o'xshaydi. U puroqsiz ammo ta'mlikdir. Qur'on o'qiydigan munofiq rayhonga o'xshaydi. U puroqliq, lekin ta'mi achchiq bo'ladi. Qur'on o'qimaydigan munofiq achchiq tavuzga o'xshaydi. U puroqsiz ham ta'mi achchiq bo'ladi" degan. Bu hadisni Imom Buxoriy bilan Imom Muslim rivoyat qilgan. Umar radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Alloh bu kitob, ya'ni Qur'on Karim orqali
nurg'un kishilarning martabasini yuqori qiladi. Yana nurg'un kishilarning martabasini tuvan qiladi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Abu Umama al-Bahili radhiyallohu anhu men payg'ambar alayhissalomning Qur'on o'qinglar, chunki u qiyomat kuni o'zini o'qiganlarga shafoatchi bo'lib keladi deganligini anglagan edim deydi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Mundaq ikki turli kishidek bo'lishni arzu qilishga bo'ladi. Ularning biri Alloh Qur'on ato qilsa, kechalari va kunduzlari uni o'qib qiyomda turgan kishi. Yana biri Alloh mol dunyo ato qilsa, kech-kunduz Alloh yo'lida chiqim qilgan kishidir. Bu hadisni Imom Buxoriy bilan Imom Muslim rivoyat qilgan. Biz bu hadisni yana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilganmiz. Mundaq ikki turli kishidek bo'lishni arzu qilishga bo'ladi. Biri Alloh mol dunyo berib, uni haq yo'lda ishlatishga muvaffaq qilgan kishi. Yana biri Alloh ilm hikmat ato qilgan va shu ilm bilan hukm qilgan va uni o'rgatgan kishi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu yana mundaq rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan edi: kimki Allohning kitobidan bir harf o'qisa, bir yaxshilikqa erishadi. Bir yaxshilikqa 10 savob beriladi. Men alif lam mim ne bir harf deb qaramayman, balki alif bir harf, lam bir harf, mim bir harfdir. Bu hadisni Tirmiziy rivoyat qilgan va Hasan sahih hadis degan. Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo mundaq deydi: kimki Qur'on o'qish va menga zikr aytish bilan bo'lib ketib, mendan bir narsa tilashga vaqt chiqara olmagan bo'lsa, tilganlarga beradigan narsaning eng afzalini uningga beraman. Allohning kalomining boshqa so'zlarga bo'lgan ortiqchiligi Allohning o'z mahluqotlariga bo'lgan ortiqchiligiga o'xshaydi. Bu hadisni Tirmiziy rivoyat qilgan va Hasan hadis degan. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi: payg'ambar alayhissalom mundaq degan: ichida Qur'ondan hech narsa yo'q kishi xaroba uyga o'xshaydi. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhuma payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni qariga o'qi, o'rla. Dunyoda tartil bilan o'qiganingdek tartil bilan o'qi. Sening martabang sen o'qigan oxirgi oyat bilan belgilanadi deyiladi. Bu hadisni Abu Davud, Nasa'i va Tirmiziylar rivoyat qilgan. Tirmizi Hasan sahih hadis degan. Muaz ibn Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Qur'on o'qigan va o'qiganiga amal qilgan kishining ota-onasiga qiyomat kuni toj kiydiriladi. Uning nuri quyosh nuridan nurliqdir. Ota-onasi shundoq bo'lgan yerda Qur'on o'qigan va amal qilgan kishining o'ziga qanday mukofotlar bo'ldigandi? Darimi sanadi bilan rivoyat qiladi-ki, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq degan: Qur'on o'qinglar. Alloh Qur'on bor qalbni azoblamaydi. Bu Qur'on Allohning ziyofatidir. Uningga daxil bo'lgan kishi amin bo'ladi. Qur'onni yaxshi ko'rgan kishi xush bishorat olsun. Abdul Hamid Himmani mundaq deydi: Men Sufyan Savriydan jihad qilgan kishini yaxshi ko'ramsan yoki Qur'on o'qigan kishinimi deb so'rasam, u Qur'on o'qigan kishini yaxshi ko'raman. Chunki payg'ambar alayhissalom sizlarning yaxshilaringlar Qur'on o'rgangan va o'rgatganlardir degan deb javob bergan edi. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'on tilovat qilishning boshqa zikrlardan afzalligi to'g'risida. Badr g'azotida qatnashgan Abu Mas'ud al-Ansari radhiyallohu anhu sahih rivoyat qiladi-ki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: kishilarga Allohning kitobini eng yaxshi o'qiydiganlar imom bo'lsin. Bu hadisni Muslim rivoyat qilgan. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma rivoyat qilib mundaq degan: yosh bo'lsin yoki yashangan bo'lsin, qarilar Xalifa Umar radhiyallohu anhuning so'rinida suhbatdoshlari va maslahatchilari edi. Buni Imom Buxoriy sahihida rivoyat qilgan. Keyingi bobda bu mazmundagi hadislar keladi. Bilginki, ko'plagan nufuzli olimlar to'g'ri deb tanlagan qarash shuki, Qur'on tilovat qilish, tasbih, subhanalloh deyish, tahlil, la ilaha illalloh deyish
qatorliq zikrlardan afzaldir. Buning dalillari nihoyat ko'p. İmam Navaviy mundaq deydi: Qur'on o'qish zikr tasbihdan afzal, lekin zikr tasbihlarni oyat va hadislarda belgilangan vaqt va o'rinlarda aytish afzal. Bu sababdan ruku bilan sajdada zikr tasbih aytish buyurilib, Qur'on o'qish cheklangan. Bismillahirrahmanirrahim. Qarilarning hurmatlanganligi va ularga aziyat berishning cheklanganligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Kimki diniy ishlarni ulug'laydi ekan, bu dillarning taqvoliqidandir. Alloh taolo yana mundaq deydi: Kimki Allohning dinining ahkamlarini ulug'lasa, bu Parvardigorining dargohida uning uchun yaxshidir. Alloh taolo mundaq deydi: Mu'minlarga kamtar bo'lg'in. Alloh taolo mundaq deydi: Mümin ve müminalarga qilmagan ishlarni chaplab azar berdiganlar ochiq oshkora bo'hton va gunohni ustiga ortib olgan bo'ladi. Biz ilgirki babda Abu Mas'ud al-Ansari va Ibn Abbas radhiyallohu anhular rivoyat qilgan munosabat hadislarni bayon qilgan edik. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan edi: Yaşanğan musulmonlarni hurmatlash, Qur'onga amal qilishda chekdan oshirib o'tmagan, Qur'ondan chetnimgan qarilarni va adil hukmdorlarni hurmatlash Allohni ulug'lash yumnusidir. Bu hadisni Abu Davud rivoyat qilgan bo'lib, hasan hadisdir. Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizni kishilarga loyiqida muomala qilishga buyurgan. Bu hadisni Abu Davud Sunan nomli kitobida, Bazzar Musnad nomli kitobida rivoyat qilgan. Hakim Hadis ilimleri namlı kitabıda sahih degan. Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi: Peygamber aleyhisselam Uhud şehitlerini ikkidan qilib bir yerga yiqqandan keyin ularning qaysisi Qur'onni ko'proq yodqa biladi deb so'ragan edi. Ularning qaysisi ishorat qilinsa, uni burun yerlikka qo'ygan edi. Bu hadisni Buxoriy rivoyat qilgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu Peygamber aleyhisselamning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Alloh taolo Kimki mening yaxshi bandamga aziyat bersa, men uningga jang e'lon qilaman, deydi. Bu hadisni Buxoriy rivoyat qilgan. Sahih Muslimda Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligi kelgan: Kimki bomdod namozini o'qisa, u Allohning himoyasida bo'ladi. Alloh taolo sizlardan o'z himoyasiga kishi to'g'riliq hisob bilib qolmasin. Ikki katta imom Abu Hanifa va Shafi'i rahimahumullohlar mundaq degan: Agar ulamolar Allah'ın evliyaları bulmasa, undaqda bu Allah'ın hiç evliyası yok demektir. İmam Hafiz Ebu Qasim İbn Asakir rahimahullah mundaqdaydı: Ey qarindishim, Allah hammamizni o'z razılıqqa muvaffaq qilsin. Allah'tan qo'rqadigan va loyiqat taqvodorlik qiladigan kishilardan qilsin. Esingizda bo'lsinki, ulamolarning go'shtlari zaharlikdir. Allah'ning ularga til uzatganlarini rasvo qilib kelayotganligi hammaga ma'lumdir. Kimki ularni hech yiqmasdan hadislar ayiblaydi ekan, Allah uni o'lishdan ilgari qalb o'limiga mubtalo qiladi. Alloh taolo mundaq deydi: Payg'ambarning amriga xiloflik qiluvchilar dunyoda cho'ng bir fitnaga yo'liqishdan yoki oxiratda qattiq azob duchor bo'lishdan qo'rqsin. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'on o'rgatuvchi va o'rganguvchilarda bo'lishga tegishli adab qoidalar. Bu va buningdan keyingi ikki bobda kitobning asosiy maqsadlari mujassamlangan. Bu maqsadlar nihoyat ko'p bo'lsa-mu, yodlash va asli saqlash oson bo'lsin uchun bir necha paragrafda qisqacha bayon qilib o'tamiz. Ixlos qilish. Qur'on o'qituvchi va Qur'on o'quvchilar uchun qilishga tegishli birinchi ish Alloh roziligini ko'zlashdir. Alloh taolo ular faqat ibodatni Allohga xolis qilgan, haq dinga e'tiqod qilgan holda yolg'iz Allohga ibodat qilishga, namozni ado qilishga, zakat berishga buyurildi. Ana shu to'g'ri dindir, deydi. Sahihaynda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Amallar niyatlarga bog'liq.
inson niyat qilgan narsaga erishadi. Bu hadisda deyilayotgani islomning tub asoslarining biridir. Biz yana sanadi bilan rivoyat qilamizki, Ibn Abbos radhiyallohu anhuma mundaq degan: insonning erishadiğini niyatiga bakib bo'ladi. Yana bir sahobaning insonlarning niyatlariga qarata beriladi deganligimi rivoyat qilingan. Biz yana sanadi bilan rivoyat qilamizki, ustoz Ubul Qosim al-Qushayri mundaq deydi: ixlos amal ibodatni bir Alloh uchun qilish demakdir. Ya'ni o'z amali orqali faqat Allohga yaqinlashishni maqsad qilish demakdir. Kishilarga yasalmalik qilish, ularning maqsadiga erishish, ularning maqtishini yaxshi ko'rish qatorliq Allohga yaqinlashishdan boshqa har qanday narsani o'ylamaslikdir. Ixlosni yana amal ibodatni maxluqlarni ko'zlashdan xoli holda qilish desakmi bo'ladi. Yana Huzayfa al-Mar'ashi radhiyallohu anhu mundaq deydi: ixlos bandining amallarining pinhandimi, jarastandimi o'xshash bo'lishidir. Zunnun al-Misri rahimahulloh mundaq deydi: 3 narsa ixlosning alomatidir. Jimi kishilarning maqtash va so'kishlarini o'xshash ko'rish, amallarni ko'z oldida qo'yib olmay unutib ketish, amallarning mukofotini oxirat elishni o'ylash. Fuzayl ibn Iyaz rahimahulloh mundaq deydi: kishilarni deb amalni tark etish riyodir. Kishilarni deb amal qilish shirkdir. Ixlos Allohning seni har ikkisidan saqlab qolishidir. Sahl at-Tustari rahimahulloh mundaq deydi: aqllar ixlosning ta'biri haqida fikr yurgizib, buni ta'birdan boshqani topolmadi. Ixlos oshkora va yoshirin harakat va sukunatlarning hammasi bir Alloh uchun bo'lish. Uningga na mol dunyo, na havoyi avas, na nafs xohishlarining hech biri aralashmasligidir. Sari as-Saqti rahimahulloh mundaq deydi: hech bir ishni kishilarni deb qilma. Hech ishni kishilarni deb tark etma. Kishilarni deb hech narsa berma. Kishilarga hech bir amalni oshkorlama. Imom Qushayri rahimahulloh mundaq deydi: rostchilikning eng tuvan darajasi ichtishining o'xshash bo'lishidir. Haris al-Muhasibi rahimahulloh mundaq deydi: rostchil kishi o'z qalbining isloh bo'lishi uchun bütün insonlar qalbidagi hurmat e'tiborining chiqib ketishiga parvo qilmaydigan, zarrachilik yaxshi amalni kishilarning bilib qilishini xohlamaydigan va yomon amallarni kishilarning bilib qilishini yomon ko'rmaydigan kishidir. Chunki yomon amallarni kishilarning bilib qilishini yomon ko'rish kishilar oldida nom shuhrat tama qildiganligining alomatidir. Bundaq qilish siddiqlar, rostchillarning axloqining jumlasidan emas. Yana biri mundaq deydi: sen rostchillik bilan Allohning roziligini izlasang, Alloh sana dunyo va oxiratning jami ajoyibotlarini ko'ra oladigan bir aynak ato qiladi. Salaf solihlarning bu vaqtdagi so'zlarini intayin ko'p. Biz maqsadni ifodalash uchun oz bir qismiga ishorat qildik. Men Sharhul Muhazzab nomli kitobimning beshida salaf ulamolarining nurg'un so'zlarini sharhlari bilan bayon qildim va talablar uchun zarur bo'lgan o'quvchi, o'qituvchi, fiqh olimlari va fiqh ilmi o'rganuvchilarning adab axloqlarini bayon qildim. Dunyoga berilmaslik. O'z amali orqali mol dunyo, amal mansab, yuz obro'y, tangdoshlardan yuqori martaba tamasida bo'lish, kishilarning madiha maqtashlariga erishish, kishilarni o'ziga qaratish degandek dunyo manfaatlarini ko'zlamaslik. Qur'on o'rgatishdan iborat ulug' xizmatni ba'zi talablardan keladigan ozg'ina mol dunyo, xizmat, o'rgatmagan bo'lsa bermaydigan hadiya suratidagi badal degandek arzimas manfaatlarni tama qilib bulg'amaslik lozim. Alloh taolo mundaq deydi: kimki o'zining amali bilan oxiratning savobini ko'zlasa, uning savobini ziyoda beramiz. Kimki amali bilan dunyoning manfaatini ko'zlasa, uning tilagan manfaatining ba'zisini beramiz. Uningga oxiratda savobdan hech narsa yo'q. Biz dunyoni ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xohligini emas, bizning xohlaganimizni beramiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deydi: payg'ambar alayhissalom mundaq degan: kimki Alloh roziligi uchun o'rganishga tegishlik ilmni dunyo manfaatlariga erishish uchun o'rgansa, qiyomat kuni jannatning furqini puriy olmaydi. Bu mazmundagi hadislar nihoyat ko'p. Anas, Huzayfa, Ka'b ibn Malik radhiyallohu anhular rivoyat qilgan bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundaq degan: kimki jahillar bilan da'talash qilish yoki ulamolar oldida faxrlanish yoki kishilarni o'ziga qaratish uchun ilm o'rgangan bo'lsa, o'ziga do'zaxdan o'rin tayyorlab qo'ysin.
Tirmiziyning Ka'b ibn Malikdan qilgan rivoyatida yana Alloh uni do'zaxga kirgizadi degan. İlim öğütüş niyetidikiler azar eylashga tegishli ishlar. Mudarris ilm o'rgatish orqali talablarini va o'z yoniga kelib ketib turganlarni ko'paytirishni maqsad qilishdan saqlanishi, o'quvchilarning boshqa manfaatli ustozlarning yanında o'qishni yomon ko'rishdan qattiq azar eylishi lozim. Bu ba'zi nodon ustozlar giriftor bo'lgan yomon illatdir. O'qituvchining niyatining xolis emasligining, qalbining buzuq ekanligining belgisidir. Ilm o'rgatish orqali Alloh roziligini ko'zlanganligining keskin dalilidir. Chunki u ilm o'rgatish orqali Alloh roziligini ko'zlagan bo'lsa edi, öz o'quvchisining boshqalar yanında o'qishni yomon ko'rmagan bo'ladi. Balki o'z-o'ziga men ilm o'rgatish orqali Allohga ibodat qilishni ko'zlagan edim. Muradim hosil bo'ldi. Men boshqalarning yanında o'qish orqali ilmni texim ko'payishni maqsad qildi. Norozi bo'lishning najoti degan bo'ladi. Biz hadisshunoslikda hamma birdek e'tirof qilgan Imom Darimiyning musnadida sanadi bilan rivoyat qildikki, Ali radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Ey ilmdorlar, ilminglarga amal qilinglar. Alim bilganiga amal qilgan, ilmi va amali birdek bo'lgan kishidir. Yaqin kelgusida shundoq bir qavmlar paydo bo'ladiki, ular ilmni ko'tarib yurishadi. Lekin ilm ularning bo'g'zidan o'tmaydi. Ularning ilmi bilan amali, ichi bilan teshi birdek bo'lmaydi. Ular o'zaro faxrlanish uchun darslarni o'rlashtiradi. Hatto ularning biri o'z darsiga birining boshqa darslarda o'ltirishini va o'zini tashlab qo'yishni yomon ko'radi. Ularning amallari shu dars so'rovlarida qilib qilib Alloh dargohiga o'rilmaydi." Ishonchlik rivoyatlarda Imom Shafiiy rahimahulloh mundaq degan: "Kishilarning bu ilmni, ya'ni o'zining ilmini va kitoblarini demakchi, menga bir harfni mansub qilmasdan o'rganishni arzu qilatdim. Qur'on o'rgatuvchilarining axloqlari. Qur'on muallimi dunyoga berilmaslik, bariga qanoat qilish, mol dunyoga va mol dunyo ahliga voy deb ketmaslik, sehi, mard, xushchiroy, ig'ir besiq, savrchan bo'lish, qatorliq esil axloqlar bilan qurollanishi, nachar qiliqlardan neri turish, parhezkorlik, xushu, tamkinlik, salmoqlik, kamtarlik, kichik beyillik qatorliqlarni o'ziga yor qilish, kulik chaqchaqdan o'zini tortish, shar'iy vazifalarga amal qilish, pokizlikqa ahamiyat berish, kir maynatlarni vaqti-vaqtida tozalab turish, burutni qirqib turish, tirnoqlarni elib turish, soqolini tarab turish, g'ayri piroqlarni yo'qotib turish, ko'rimsiz kiyimlarni kiymaslik, hasad, riyo, ko'ranglik, amaliyotda o'zini tuvan bo'lgan taqdirda boshqalarni tuvan ko'rish qatorliqlardan qattiq azar aylash, hadislarda kelgan tasbih, tahlil va zikr duolarga amal qilish, pinhandimi, jaraslandimi Allohni esidan chiqarib qo'ymaslik, bu ishlarda izchil bo'lish, barliq ishlarida Allohga tayinish qatorliq shariat talab qilgan ishlarni bajarib keltirish lozim. Muallim Qur'on o'rganuvchilarga yaxshi muomala qilish lozim. Qur'on o'rgatuvchi o'ziga Qur'on tanishtirgan kishilarga siyliq sipoyi muomala qilishi, ularni qizg'in qarshi olishi, o'z loyiqida yaxshi muomala qilish lozim. Abu Ahmad al-Abdi mundaq deydi: "Biz Abu Said al-Xudri radhiyallohu anhuning yoniga kelsak, u Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tavsiya qilgan kishilarni qizg'in qarshi olaman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kishilar sizlarga ergashidi. Dunyoning har qaysi taraflaridan kishilar kelib, sizlarning yaninglarda din o'rganadi. Ular kelsa, ularga yaxshi muomala qilinglar" degan deydi. Bu hadisni Imom Tirmiziy, Ibn Majah va boshqalar rivoyat qilgan. Biz Musnad Darimiyda Abu Darda radhiyallohu anhudan mushuning o'xshash bir hadisni rivoyat qilgan edik. Muallim Qur'on o'rganuvchilarga ko'yinishi va ularni hurmatlashi lozim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: "Din Allohga, Allohning kitobiga, Allohning payg'ambarlariga, musulmonlarning imomlariga va barliq musulmonlarga samimiy bo'lish demakdir. Qarilarni va Qur'on o'rganuvchilarni hurmatlash, ularni foydali ishlarga yetaklash, ularga muloyim bo'lish, qo'lidan kelishicha ularning orzularining amalga eshishiga yordam berish, ularning qalbini moyil qilish, ularga Qur'on o'rgatishda muloyim, kangqursoq bo'lish, ularni ilm o'rganishga qiziqtirish qatorliqlar Alloh va Allohning kitobiga samimiy bo'lish jumlasidandir. Muallim Qur'on o'rganuvchilarning ruhliq qiziqishining texim ziyoda bo'lishi uchun davomli Qur'on o'rganishning fazilatini eslatib turishi, mol dunyoga berilib, oldinib ketishdan to'sib turishi, Qur'on va boshqa shar'iy ilmlar bilan mashg'ul bo'lishning Allohni haqiqiy tonigan irodalik bandalarining yo'li, payg'ambarlarning martabasi ekanligini davomli eslatib turishi, o'quvchisiga ko'yinishi,
o'ziga va bolasiga foydali ishlarga ko'ngil bo'lgandek, o'quvchisining foydali ishlariga ko'ngil bo'lishi, uni mehr shafqatda o'z bolasining o'rnida ko'rishi, uningga foydali ishlarga ahamiyat berishi, uning jafo mushaqqatlariga, adabsizliklarga sabr qilishi, ba'zi vaqtlarda qilib solgan adabsizliklarni kechirib o'tishi lozim. Chunki inson kamchiliklardan xoli emas. Bo'libmi, yoshli kichiklar texmi shundoq. Muallim o'ziga yaxshi ko'rganni taliblari uchun yaxshi ko'rishi, yomon ko'rganni yomon ko'rishi lozim. Sahihaynda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: sizlarning biringlar o'zi uchun yaxshi ko'rganni qarindosh uchun yaxshi ko'rmagicha haqiqiy mu'min bo'la olmaydi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma bundoq deydi: men eng hurmatlaydigan kishilarning orasidan o'tib, mening yanimga kelib o'tirgan so'rindishimdir. Agar uning yuziga chivin qo'ndirmaslik qo'limdan keladigan bo'lsa edi, albatta shunday qilgan bo'lardim. Yana bir rivoyatda uningga chivin qo'nsin bearam bo'laman deb kelgan. Muallim o'quvchilar oldida o'zini cho'ng tutmasligi, ularga siyliq muomala qilishi, kamtar bo'lishi lozim. Odatdagi kishilarga kamtar bo'lish haqida nurg'un dalillar kelgan tursa, Qur'on bilan mashg'ul bo'layotgan, ustida so'rindoshlik haqqi bo'lgan, yeniga kelib ketib turayotgan bolalarning o'rnidagi bu talablarga qandoqmi kamtar bo'lmasin? Payg'ambar alayhissalom sizlarga ilm o'rgatgan va sizlardan ilm o'rgangan kishilarga muloyim bo'linglar degan. Ayyub as-Saxtiyani rahimahulloh mundaq deydi: olim degan kamtar bo'lish yuzidan 5 top cheshib turish kerak. Muallim o'quvchilarning go'zal adab axloqqa ega qilib tarbiyalashi lozim. Muallim o'quvchilarga tadrijiy holda isl axloqni, kishini so'yindiradigan mijoz xuluqlarni singdirishi, yoshirin holda inchik ishlar bilan uning ruhini chiniqtirishi, oshkora yoshirin hamma ishlarda gunoh ma'siyatlardan o'zini saqlashga odatlantirishi, so'z va ish harakatlari orqali ixlos, rostchilik, yaxshi niyat, har doim Allohning ismini chiqarmaslik qatorliqlarga undab turishi, uningga ana shular orqali ma'rifat ishining ochilganligini, qalbining yo'riydiganligini, qalbidan ilm hikmat buloqlarining chiqadiganligini, ilmga va amallarga barakat beriladiganligini, so'z va ish harakatlarida to'g'ri muvaffaq qilinadiganligini bildirib turishi lozim. Ilm o'rgatishning hukmi. Boshqalarga ilm ma'rifat o'rgatish farz kifoyadir. Agar bir yurt yoki bir mahallada ilm o'rgata oladigan faqat birla kishi bo'lsa, bu kishining boshqalarga ilm o'rgatishi farz aynga aylanadi. Agar biror jamoat orasida ba'zi kishilar ta'lim-tarbiya ishlari bilan shug'ullansa, boshqalar ta'lim-tarbiya bilan shug'ullanmaganlikdan gunohkor bo'lmaydi. Ammo hamma kishi ta'lim-tarbiyadan bosh tortsa, hammasi gunohkor bo'ladi. Ba'zilar baja keltirsa, qolganlardan saqit bo'lib ketadi. Agar ularning biridan ilm o'rgatish talab qilinsa, u bosh tortgan bo'lsa, qarashning kuchlikligi shuki, u gunohkor bo'lmaydi. Lekin o'zirsiz bosh tortish makruhdir. Muallim o'quvchilarga ilm o'rgatishda qizg'in bo'lishi lozim. Muallim o'quvchilarga ilm o'rgatishda qizg'in bo'lishi, ilm o'rgatishni o'zining zarur bo'lmagan dunyoviy manfaatlaridan ustun o'ringa qo'yishi, Qur'on o'rgatishga o'tirgan vaqtda o'rgatishga ta'sir ko'rsatgan barliq narsalarni ko'ngildan chiqarib tashlashi lozim. Bu narsalar to'lim ko'p va hammaga ma'lumdir. O'quvchilarga darsni yaxshi tushuntirishga, har biriga loyiqida dars berishga ahamiyat berishi, ko'proq bersa darsni ko'tara olmaydiganlarga ko'p bermasligi, ko'tara oladiganlarga oz berib qo'ymasligi, yotib qolganlarni takrorlatqizib turishi, zeraklik alomatlari ko'ringan o'quvchilarni mag'rurlik yoki boshqa illatlarga giriftor bo'lishidan ansirmaslar maqtab turishi, susluq qiladigan o'quvchilarga ilm o'rgatishdan yaltib qilishiga sabab bo'lib qilishidan ansirmasa, yengil jazolarni berib turishi, ularning ba'zilaridan namoyon bo'lgan talantlarga asla hasad qilmaslik lozim. Chunki yotlarga hasad qilish harom. Oxiratda katta savob, dunyoda go'zal madihiya elib keladigan o'zining bolasi o'rnidagi o'quvchiga hasad qilish texmi harom. O'quvchilarga ko'ngil bo'lish, ularga rad tartibi bo'yicha dars berish lozim. Agar o'quvchilar ko'p bo'lsa, ularga dars berishda rad tartibi bo'yicha burun kelganlarga burun dars berish lozim. Agar burun kelgini keyin kelginiga dars berishga qo'shilsa, keyin kelginiga burun dars bersa, hech qisi yo'q. Muallim o'quvchilarga chiroy bo'lishi, illiq muomala qilishi, ularning ahvollarini so'rab turishi, yo'qolib ketganlarni surish qilib turish lozim.
Bismillahirrahmanirrahim. O'quvchilarning adablari. O'qituvchilarning yuqorida bayon qilgan adab axloqlari o'z navbatida o'quvchilarning adab axloqidir. O'quvchi ilm o'rganishga to'sqinlik qiladigan ishlardan yiroq turishi, Qur'onni o'rganish, yodlash va manfaat olishga loyiq bo'lsin uchun qalbini kirlardan poklashi lozim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday deydi: "Agah bo'linglar, badanda bir parcha go'sht bor. U tuzalsa, butun badan tuziladi. U buzilsa, butun badan buziladi. Bilinglarki, u qalbdir." Buxoriy 52-hadis. Tövendeki söz haqiqatan to'g'ri aytilgan. Yerni terish uchun yaxshi tayyorlagandek, qalbni ilm elish uchun yaxshi tayyorlashga to'g'ri keladi. O'quvchi uchun muallim o'zini yoshda kichik, nom-shuhrat, nasab, taqvoliq va boshqa jihatlarda o'zini tuvan bo'lgan taqdirdimi, buningga adab bilan muomala qilishi, oldida kamtar bo'lishi lozim. O'quvchi yana ustozga kamtar bo'lgandek, ilm elishdimi kamtar bo'lishi lozim. Chunki ilm kamtar kishiga yo'qidi. Shoirlar mundaq aytgan edi: "Ilm aqmas cho'ngchi yigitga, sal aqmagandek egizlikka." O'quvchi yana ustozga itoat qilishi, ishlarida uningga maslahat selishi, uning gaplarini kuyimchan, mahir tabibning gaplarini anglagandek, dana bemordan bekrak anglashi lozim. Layoqatli muallimda o'qish va uni hurmatlash to'g'risida. O'quvchi o'qituvchilikqa salohiyati to'liq to'shadigan, taqvodorligi bilan tonilgan, olimligi e'tirof qilingan, gunoh ma'siyatlardan neri turishi bilan mashhur bo'lgan ustozlardan ilm olishi lozim. Chunki Muhammad ibn Sirin, Malik ibn Anas va boshqa salaf olimlari bu ilm dindir. Dininglarni kimdan ilvatganliklaringga obdan qaranglar degan. O'quvchi muallimiga hurmat ko'zi bilan qarashi, uni o'qituvchilikqa to'liq salohiyatlik, o'z tabiqasidagilardan ilm jihatda ortiq deb qarashi lozim. Shunday qilgandala, uning ilmidan texmi yaxshi manfaat ola oladi. Ilgirkilardan ba'zilar muallimining yeniga berishdan burun oz to'la sadiqa qiladi va: "Ey Alloh, muallimimning ayiblarini mendan yushirgin. Mendan uning ilmining barakatini ketkizib etmagin" deydi. İmam Şafii'ning shogirdi Rabi mundaq deydi: "Manga İmam Şafii qarab turgan vaqtda uningdan ayminib suv ichishga petna olmaydim. Biz Amirul Mu'minin Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhudan rivoyat qildikki, u mundaq deydi: Olimning sening ustundagi haqqi shuki, umumga o'rtaq salom qilsang, uning ayram salom qilishing. Uning oldida o'ltirishing. Uning oldida qo'l ishorati, ko'z ishorati qilmasliging. Uning so'ziga xilof holda falon olim mundaq debdi, pokon olim mundaq debdi demasliging. Uning yanida hech kimning g'aybatini qilmasliging. Uning so'rinida boshqalar bilan pichirlashmasliging. Uning kiyimini tortmasliging, dars o'qitish xo'sh yoqmagan vaqtida ching turib olmasliging, uning bilan bo'lgan suhbatning uzunligidan bezor bo'lmasliging lozim. O'quvchilar Ali radhiyallohu anhu ko'rsatgan yuqori adablarni o'zida o'zlashtirishi, ustozining g'aybati qilinsa qo'lidan kelishicha radiya berishi, radiya berish qo'lidan kelmasa, undaq so'rini tark etishi lozim. Ilm so'riniga kirishning adablari. Ustozining yoniga o'quvchilik sifatlarini to'liq hozirlagan, ilgari so'zlab o'tganimizdek pokizlikqa rioya qilgan, misvak ishlatgan, qalbini mashg'ul qiluvchi ishlardan xoli qilib bo'lgan holda kirishi, agar ustozining huzuriga kirishga ruxsat so'rash kerak bo'lgan taqdirda huzuriga ruxsatsiz kirmasligi, kirgan vaqtda so'rin ahliga o'rtoq, ustozga ayrim salom qilishi, qaytgan vaqtdami so'rin ahliga va ustozga salom berib qaytishi lozim. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Keyingi salom muhimlikda avvalgisidan qilishmaydi." Tirmizi 2706-hadis. Kishilarning gadillardan atlamaslıqı, balki so'rinning oxirida o'ltirishi, agar ustozi oldiga o'tishga ruxsat qilsa, yoki so'rindoshlarining o'zining oldiga o'tishiga rozi ekanligini bilsa, oldiga o'tsa bo'ladi. Shuningdek, hech kimni o'rnidan qo'pirib o'tmasligi, agar o'rin bo'shitib bersimi, Ibn Umar radhiyallohu anhumani o'ziga ulgu qilib qabul qilmaslik kerak. Agar oldiga o'tishi so'rindikilarga foydali bo'lsa,
yoki ustozi buyursa bo'shitib berib tursa o'ltirib olmasligi, ikki do'stining orasida ularning ruxsatsiz o'ltirmasligi kerak. Agar ikkilan o'rin chiqarib bersa, qistamay o'ltirishi lozim. O'quvchining saboqdoshlari bilan bo'lgan adablari. O'quvchi saboqdoshlariga va ustozining darsiga qatnashuvchilarga adab bilan muomala qilishi lozim. Chunki bunday qilish ustozining hurmatini qilganlik va uning dars so'rinini qo'g'diganlikdir. U yana ustozining oldida o'qituvchilarcha emas, balki o'quvchidek o'ltirishi, zururiyat bo'lmasa ovozini yuqori ko'tarmasligi, o'rinsiz kulmasligi, quruq parang qilmasligi, u yoq bu yoqqa qaramasligi, qo'lini va boshqa narsalarni o'ynamasligi, ustozga qarab so'ziga quloq solib o'ltirish lozim. Ustozining eng munosib vaqtini tanlashi va ilm o'rganishning jafolariga sabr qilishi lozim. Ustozining ko'ngli aromida emas, erib charchagan, bearom bo'lgan, ichi pishib qolgan, shundaqla qattiq xushal bo'lgan, qo'rsqi ochgan, ussab qolgan, mugidak bosgan, biror narsadan ansirgan degandek dars anglash og'ir keladigan yoki qalb huzuri bilan anglashga to'sqinlik qiladigan ahvollarda dars tingishdan saqlanishi, ustozining tetik vaqtlarini g'animat bilishi, ustozining qo'pollik, adabsizliklarini ko'tarishi, bu ishlar uni ustozining peshini tutishdan va uni qobil ustoz deb qarashdan to'sib qo'ymasligi, ustozining noto'g'ridek ko'ringan so'z va ish harakatlarini to'g'ri tushunishga tirishish kerak. Buni olim bo'lish peshonasi kutilmaganlarla qilolmaydi. Yana ustozi uningga qo'pol muomala qilib solgan vaqtlarda o'quvchi avval kechirim so'rashi, gunoh va ayibning o'zida ekanligini izhor qilishi lozim. Shunday qilish uning dunyo va oxiratlik uchun foydali va ustozining qalbidagi uningga bo'lgan noroziligini yo'qotishda bakrak unumlidir. Kishilar ilm elish yo'lida ba'zi bir xorliq tortishlarga sabr qila olmagan kishi umr bo'yi jaholat zulmatlarida qoladi. Sabr qilgan kishi bo'lsa, oqibatda dunyo va oxiratning izzatiga erishadi deb aytishgan. Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan buni mashhur so'zmi buningga shohiddir. Talib vaqtimda xor edim, olim bo'lib aziz bo'ldim. Ilmga qizg'in bo'lish to'g'risida. O'quvchilarning muhim adablarining biri ilm o'rganishga qizg'in bo'lishi, o'rgangili bo'ladiganligi vaqtlarning hammasida davomli ilm o'rganishi, ko'plab ilm egallashga qodir turib, ozg'i qanoat qilmasligi, zerikib qolmasligi va o'rgangillarining zoyi bo'lib ketmasligi uchun 5 barmoqini og'izga biroqli tiqmasligi, ya'ni o'zini ko'tara olmaydigan darajada ilmga zo'rlamasligi lozim. Bu kishilar va ularning ahvollariga qarab farqlanadi albatta. Agar dars alg'ili kelib ustozini topolmasa, ustozining yomon ko'rishidan qo'rqmasa, eshik tubida saqlab turishi, kundalik dars vazifasini qo'ldan berib qo'ymasligi, agar ustozi har kuni ma'lum vaqtda Qur'on o'rgatib, uningdan boshqa vaqtda Qur'on o'rgatmasa va o'quvchisining saqlab turishini yoqtirmasa, qaytib ketishi, agar ustoz uxlayotgan yoki muhim ishlar bilan mashg'ul bo'layotgan bo'lsa, kelishga ijozat so'ramasligi, balki uyg'onguncha yoki bekor bo'lg'ich sabr qilishi yoki qaytib ketishi lozim. Sabr qilish uning uchun yaxshi. Ibn Abbas va boshqa sahobalarmi shunday qiladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot bo'lganda ansarlardan bir kishiga: "Yur, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalarini izlayli. Ular hozir ko'p" dedim. U: "Voy sana Ibn Abbas, kishilar orasida Rasulullohning har kat sahobalari tursa, kishilarning menga och tushidi deb o'ylamsan?" dedi va sahobalarni izlamadi. Men bo'lsam Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalarini izlab hadis o'rganishga boshladim. Biror sahobaning hadis bildiganligini anglasam, uning eshik tubiga berib, u tushlik uyqusini uxlayotgan bo'lsa, to'nimni beshimga qo'yib yotatdim. Shamoldan yuzim to'pi bo'lib ketadi. Ba'zida sahoba chiqib: "Ey Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning jiyani, nima sababdan keldilar? Odam avatgan bo'lsalar, yollarga baratdim emasmi?" deydim va uningdan hadis so'raydim. Kunlar o'tib, heliqi ansari kishilarning mening atrofimga to'plashib maslahat so'rayotganligini ko'rib, "Bu yigit mendan aqlli ekan" degan edi. Bo'sh vaqti bor, ruhliq, teni sog'lom, zehni o'tkir, turmush alakchiligiga kirmagan,
Yüz obro'yi o'sishdan va ilm o'qishga yaramaydigan bo'lib qilishdan burun tirishib ilm tahsil qilish lozim. Umar radhiyallohu anhu mundoq degan: "Mansabga o'ltirishdan ilgari ilm o'rganinglar." Ya'ni sizlar kishilarga bosh bo'lishdan burunqi oddiy fuqaro chog'inglarda layoqatli olim bo'lishga tirishinglar. Sizlar kishilarga bosh bo'lib rahbar bo'lsanglar, yuz obro'yinglarning yuqorligi va qiladigan ishlaringlarning ko'pligi ilm o'rganishinglarga to'salg'i bo'ladi. Mana bu İmam Şafii rahimahullohning kishilarga bosh bo'lishdan burun olim bo'l, bosh bo'lsanglar olim bo'lish yo'ling taqiladi degan so'zining ma'nosidir. Darsni addigan o'qib berish va hasad qilmaslik, o'ziga tamanno qo'ymaslik. Qur'on yodlayotgan o'quvchi kundalik yodlayotgan darsini ustoziga addigan o'qib berish lozim. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Ey Alloh, ummatimning sahar boshlagan ishlariga barakat ber." Shuningdek, yodga olganlarini davomli o'qib turishi, o'z navbatini boshqalarga o'tinib bermasligi lozim. Chunki dunyolik ishlarda o'z manfaatidan boshqalarning manfaatini a'lo bilish yaxshi ish bo'lsa-mu, ibodatlarda fursatni boshqalarga o'tinib berish makruhdir. Agar ba'zi vaqtlarda ustozi ma'lum shar'iy sabablar tufayli navbatini boshqalarga o'tinib berishga buyursa, ustozning so'zini anglashi lozim. Ta'kidlab o'tishga tegishli so'rir bo'lgan ishlarning biri shuki, savoqdoshlari bo'lsin yoki boshqalar bo'lsin, hech kishiga Allohning ularga bergan ortiqchiliklariga qarab hasad qilmasligi, o'rgangan ilmlardan mag'rurlanmasligi lozim. Biz bularni muallimning adablari to'g'risida degan bobda so'zlab o'tgan edik. O'zidagi mag'rurlikni yo'qotishning usuli erishgan ilmlarga o'z iqtidori orqali erishmaganligi, balki uning faqat Allohning fazli ekanligi. Shunga o'zi paydo qilmagan, balki Alloh omonat qilib bergan narsaga mag'rurlanishning loyiq emasligini o'z-o'ziga asl tuturishdir. Hasadni yo'qotishning usuli bo'lsa, kishidagi ortiqchilikning Allohning hikmatining taqozosi ekanligini, uningga e'tiroz bildirishning Allah iroda qilgan va Allah yomon ko'rmagan ishni yomon ko'rishning loyiq emasligini bilishdir. Allah eng yaxshi bilguvchidir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bugün İmam Nevevi rahmetullahi aleyhinin Qarilarning adab qoidalari nomli kitobimizni davomlashtirib o'qiymiz. 5-bab. Qarilarning adab axloqlari to'g'risida. Biz ilgirki babda qarilarning ba'zi adablari haqida so'zlab o'tdik.
Qarilarning esil axloqliq, oliyjanob, kamtar, salmoq, temkin bo'lishi, Qur'onni ulug'lash yuzidan Qur'on cheklagan ishlardan o'zini yiroq tutishi, nomunosib hunar kasblarga yaqin yo'lamasligi, zolim takabburlar oldida beshi ustun, solihlar, yaxshilar va miskinlar oldida kamtar bo'lishi, umuman har qanday ahvolda eng yaxshi va eng esil bo'lishi lozim. Ömer raziyallohu anhu mundoq degan edi: "Ey qorilar, beshinglarni ko'taringlar. Sizlarga haq yo'l ayon bo'ldi. Yaxshi ishlarga oldiringlar. Kishilarga yuk bo'lib qolmanglar." Abdullah ibn Mas'ud raziyallohu anhu mundoq degan: "Qorilar kechalarni uxlab o'tkazuvchilardan tahajjud namozlari bilan, ro'za tutmaydiganlardan ro'za tutishlari bilan, xo'shal yayrab yurgishlardan g'am qayg'ulari bilan, kulib yurgishlardan yig'i-zorlari bilan, quruq parang'a cho'kishlardan sukut qilishlari bilan, takabburlardan kamtarlik bilan farqlanib turishi lozim." Hasan al-Basri rahimahulloh sizlardan burunqilar, sahobalarni demoqchi. Qur'onni Parvardigor tarafidan kelgan maktub deb qarab, kechalari uning ma'nolarini tafakkur qilgan holda tahajjud namozi o'qiydi. Kunduzlari kechada o'qiganlarga amal qiladi degan. Fuzayl ibn Iyoz rahimahulloh mundoq deydi: "Qorilar xalifalari bo'lsin yoki ulardan to'ng kishilar bo'lsin, hech kimga hojatmand bo'lmaslik lozim." U yana mundoq deydi: "Qori islom bayrog'ini ko'targuchidir. Shunga u Qur'onni hurmatlash yuzidan o'yinchilarning o'yin tomoshasiga, g'ofillarning g'aflatiga, quruq parangchilarning paranglariga jo'r bo'lmasligi kerak." Qur'onni tirikchilikning vositasi qilib olishdan hazar aylash va Qur'on o'rgatishga haq ilishning hukmi to'g'risida. Qorilar amal qilishga tegishli muhim ishlarning biri Qur'onni dunyo tirikchiligining vositasi qilib olishdan qattiq hazar aylashidir. Abdurrahmon ibn Shibil raziyallohu anhu mundoq deydi: Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Qur'on o'qinglar, lekin uni jon biqishning vositasi qilib olmanglar. Qur'ondan yiroqlashmanglar. Qur'onga amal qilishda chekidan oshirib o'tmanglar." Jabir ibn Abdulloh raziyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mundoq deydi: Mundoq degan: "Xalq orada shundoq bir qavmlar paydo bo'ludiki, ular Qur'onni paysiz yo o'qidek tubtuz, o'lchamlik o'qiydi. Ajrini bo'lsa, bu dunyoda naq ilib mangdi, oxiratga nasib qoldirmaydi." Abu Davud Sahih ibn Sa'd raziyallohu anhudan bu mazmunda hadis rivoyat qilgan. Ya'ni bu qorilar Qur'on o'qiganlikning ajrini mol dunyo, yuz obro'y degandek narsalar bilan bu dunyoda naq ilib mangdi. Fuzayl ibn Amr rahimahulloh mundoq deydi: Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan ikki kishi masjidga kirdi. Imom salom berib namozdan farig' bo'lishiga bir kishi o'rnidan turib Qur'ondan bir necha oyatlarni tilovat qilgandan keyin kishilardan bir narsa tilashga boshladi. Buni anglagan yana biri: "Inna lillahi va inna ilayhi roji'un." Ya'ni biz albatta Allohning bandalarimiz, cho'qim Allohning dargohiga qaytamiz. Men Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning pat yaqinda Qur'onni vosita qilib tilamchilik qiladigan kishilar paydo bo'ladi. Qur'onni vosita qilib narsa tilagan kishilarga bir narsa bermanglar deganligini anglagan edim dedi. Bu hadisning sanadi uzukdir. Chunki Fuzayl ibn Amr sahobalardan hadis anglamagan. Qur'on o'rgatishga haq ilish masalasiga kelsak, ulamolar orasida bu masalada o'xshamagan qarashlar mavjud. İmam Ebu Süleyman Xattabi, Zuhri ve İmam Ebu Hanife qatorliq ulamolarning Qur'on o'rgatishga haq ilishi durust emas deb qaraydiganligini, Hasan al-Basri, Shabi ve Ibn Sirin qatorliq ulamolarning haq berishni shart qilmagan bo'lsa, durust deb qaraydiganligini, Ata, Malik, Shafi'i ve boshqa ulamolarning o'rgatishga to'xtamlashib haq berishga aniq shartlasa, durust deb qaraydiganligini rivoyat qilgan ve Qur'on o'rgatishga haq ilishning durust ekanligi haqida sahih hadislar kelgan degan. Durust emas deb qaraydiganlar bo'lsa, Ubada ibn Samit raziyallohu anhuning bunu hadisini dalil qildi. U Ubada ibn Samit raziyallohu anhu ahli suffadan bir kishiga Qur'on o'rgatib qo'ygan edi. U o'rgangicha uningga bir o'qiya sovg'a qildi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uningga Ubada ibn Samit raziyallohu anhu o'qiyaning bo'yniga taqoq bo'lib silinishni yaxshi ko'rsang,
uni qabul qilgan dedi. Bu mashhur hadis bo'lib, uni imom Abu Davud va boshqalar rivoyat qilgan. Bu qarashdagilar yana salaf solihlarning ko'p so'zlarini dalil qilishidi. Haq edish durust deb qaraydiganlar bu hadisni dalil qilishga qarata ikki xil javob bergan. Birinchisi, bu hadisning sanadida masala bor. Ikkinchisi, Ubada radhiyallohu anhu o'zi xohlab haqsiz o'gitib qo'ygan bo'lg'achqa, badal sifatida berilgan narsani elishga haqli emas edi. Shuning uchun haq elishi joiz bo'lmagan. O'gitishdan burun haq bilishga putish bo'lsa, bunga o'xshamaydi. Alloh eng yaxshi biluvchidir. Qur'onni qarallik tamomlab turish to'g'risida. Qorilar Qur'on tilovatini qo'ldan bermasligi va Qur'onni ko'p o'qishi lozim. Salaf solih radhiyallohu anhularning Qur'on tamom qilish odati bir-biridan farqlanadi. Abu Bakr ibn Abi Davudning rivoyat qilishicha, salaflarning ba'zilari Qur'onni har 2 oyda bir qatim, ba'zilari har oyda bir qatim, ba'zilari har 10 kunda bir qatim, ba'zilari har 8 kunda bir qatim, yana nurg'unlari har 7 kunda bir qatim, ba'zilari har 6 kunda bir qatim, ba'zilari har 5 kunda bir qatim, ba'zilari har 4 kunda bir qatim, yana nurg'unlari har 3 kunda bir qatim, yana ba'zilari har 2 kunda bir qatim, yana nurg'unlari har kuni bir qatim tamom qiladi. Ularning ichida bir kech kunduzda 2 qatim tamom qilganlarimi, 3 qatim tamom qilganlarimi, kechasi 4, kunduzi 4, jami 8 qatim tamom qilganlarimi bo'lgan. Bir kech kunduzda bir qatim tamom qilganlar Osman ibn Affan, Tamim ad-Dari, Said ibn Jubayr, Mujahid va Imom Shafi'i radhiyallohu anhulardir. Muaviye radhiyallohu anhu davridagi Misr qozisi va qisichisi Sulaym ibn Itr radhiyallohu anhu Qur'onni bir kech kunduzda 3 qatim tamom qilganlar jumlasidandir. Masalan, Abu Bakr ibn Abi Davud uning bir kech kunduzda 3 qatim tamom qilganligini, Abu Umar al-Kindi Misr qozilari nomli kitobida uning 4 qatim tamom qilganligini rivoyat qilgan. Salih imom Shayx Abu Abdurrahman as-Sulami radhiyallohu anhu men Shayx Abu Osman al-Maghribi radhiyallohu anhuning Ibn Katib radhiyallohu anhu Qur'onni kunduzi 4 qatim, kechasi 4 qatim tamom qiladi deganligini olgan edim degan. Bu bir kech kunduzda Qur'on tamom qilish haqida bizga yetib kelgan eng yuqori chekdir. Kattazat Ahmad Davraqiy o'z sanadi bilan ibodatkor tabiinlardan biri bo'lgan Mansur ibn Zazan radhiyallohu anhudan uning Qur'onni peshin bilan asr orasida bir qatim, Sham bilan Xufton orasida yana bir qatim, Ramazon oyida bo'lsa Sham bilan Xufton orasida 2 qatimdan ortiqroq tamom qilganligini, ularning Ramazon oyida Xufton namozini kechining 4dan biri o'tib ketguncha keyinga surdiganligini rivoyat qilgan. Abu Bakr ibn Abi Davud Mujohidning Ramazon oyida Sham bilan Xufton oralig'ida Qur'onni bir tamomlaydiganligini sahih sanad bilan rivoyat qilgan. Mansur mundoq degan: Ali al-Azdi Ramazon oyida har oqshom Sham bilan Xufton orasida Qur'onni bir tamom qiladi. İbrahim ibn Sa'd mundoq deydi: Dadam bir o'ltirishida Qur'onni bir tamom qiladi. Qur'onni bir rakatda tamom qilganlar intayin ko'p bo'lg'achqa sanab tugatgan bo'lmaydi. Masalan, ilgirkilardan Osman ibn Affan, Tamim ad-Dari radhiyallohu anhular, Said ibn Jubayr mo Ka'baning ichida Qur'onni bir rakatda tamom qilgan edi. Haftada bir tamom qilganlarmi ko'p edi. Sahobalardan Osman ibn Affan, Abdullah ibn Mas'ud, Zayd ibn Sabit, Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhularning, tabiinlardan Abdurrahman ibn Yazid, Alqama, İbrahim qatorliqlarning shunday qilganligi rivoyat qilingan. Bu masala kishilarning ahvoliga qarab farqlanadi. Shuning uchun har kim o'zining ahvoliga qarab vaqt belgilasa bo'ladi. Qur'on oyatlarini cho'nqur tafakkur qilish orqali inchki ma'no va ilmlarga yetalaydiganlar o'qigan Qur'onidan mukammal tushunish hosil qila oladigan muddatda tamomlash bilan kifoyalansa, ilm tarqitish degandek dinning muhim ishlari va musulmonlarning umumiy manfaatiga munosabatli ishlar bilan mashg'ul bo'layotganlar qilayotgan xizmatlarga ta'sir yetmagudek holatda tamom qilsa bo'ladi. Mazkur kishilar jumlasidan bo'lmaganlar zirkib qilish yoki bek tez o'qish doirasiga kirib qolmagan asosda qo'lidan kelishicha ko'p tamom qilsin. Salaflardan bir qism kishilar Qur'onni bir kech kunduzda
tamamlashni yomon ko'rgan. Abdullah ibn Amr ibn Az radhiyallohu anhuma rivoyat qilgan sahih hadis bunga dalildir. U mundaq deydi: Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Qur'onni 3 kundan oz vaqtda tamom qilgan kishi uning ma'nosini tushunolmaydi degan. Bu hadisni Abu Davud, Tirmizi, Nasai va boshqalar rivoyat qilgan. Tirmizi Hasan sahih deb baho bergan. Alloh eng yaxshi bilguchidir. Haftada tamom qilganlarning boshlash va tamomlash vaqti masalasiga kelsak, Abu Bakr ibn Abi Davud Osman radhiyallohu anhuning juma kechasi boshlab payshanba kechasi tamom qilganligini rivoyat qilgan. İmam Abu Hamid al-G'azzali rahimahulloh İhya-u Ulumuddin nomli kitobida mundaq deydi: Kunduzning avvali va oxirini qarshi olish uchun bir qatim kechasi, yana bir qatim kunduzi tamom qilishi eng yaxshi. Kunduzi xatmisini dushanba kuni bomdodning sunnatida yoki undan keyin, kechiri xatmisini juma kuni namoz shamning sunnatida yoki undan keyin tamom qilishi afzaldir. Abu Bakr ibn Abi Davudning rivoyat qilishicha, Tabiin Amr ibn Murra rahimahulloh mundaq degan: Ular, ya'ni sahobalar Qur'onning kechining avvalida yoki kunduzning avvalida tamom bo'lishini yaxshi ko'radi. Katta tabiin Talha ibn Musarrif rahimahulloh mundaq deydi: Malaikalar kunduzi har qanday vaqtda Qur'onni tamom qilgan kishiga toki kech kirguncha, kechsa har qanday vaqtda Qur'onni tamom qilgan kishiga toki tong otguncha rahmat tilaydi. Mujohidinmi buni o'xshash rivoyat qilingan. Darimi o'zining Musnad nomli kitobida Said ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Qur'onning tamom bo'lishi kunduzning avvaliga udil kelsa, malaikalar tamom qilgan kishiga tong otguncha rahmat tilaydi. Kechining oxiri udil kelsa, kun potguncha mag'firat tilaydi. Darimi Said radhiyallohu anhudan isnodi hasan degan. Tabiin Habib ibn Abi Sabit rahimahullohning Qur'onni rukuning oldida tamom qilganligi rivoyat qilindi. Abu Bakr ibn Abi Davud mundaq deydi: Imom Ahmad rahimahulloh shunday degan edi. Bu bobda chala qilgan ba'zi mazmunlar Alloh xolisa keyingi bobda bayon qilindi. Va oxiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Bismillahirrohmanirrohim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Tövende huzurunlarda İmam Nevevi rahimahullah'ın Qarilarning Adab Qoidalari nomli kitobining davomi. Kechida Qur'on o'qishni davomlashtirish. Qarilar kechalarda va kecha namozlarda Qur'on tilovat qilishga bakrak ahamiyat berishi lozim. Alloh taolo mundaq deydi: Estaizu billah min ahli kitabi ummatun qaimatun yatluna ayatillahi ana al-layli ve hum yasjudun. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. Yani ehli kitaptan, yani Yahudi ve Nasaralardan keçileri Allah'ın ayetlerini tilavet kılıp durduğun ve secde kılıp durduğun bir cemaat kişiler var. Onlar Allah'a ve ahiret günüge işledi. Yaxşı işlere buyurup yaman işlerden tosudu. Hayırlık işlerini kılışqa aldıraydı. Eğer işler yaxşılardandır. Sahihinde kelgen bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Navoda Abdullah keçilere namaz o'qigan bo'lsa, nima degan yaxshi odam bo'ladi ha? Sahihindagi yana bir hadisda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Ey Abdullah, sen falon kishidek bo'lib qolma. U keçilere qiyamda turadi, keyin turmaydigan bo'lib qoldi. Tabarani ve başkaları Sahl ibn Sa'd radhiyallohu anhumadan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaq deganligini rivoyat qiladi: Kechida qiyamda turish mu'minning shon sharifidir. Bu mazmundagi hadis va salaflarning ish izlari nihoyat ko'p. Abul Ahvas Gushami rahimahulloh mundaq deydi: Ba'zilar kechasi jang maydonidan chedirga kelib, chedirdikilarning asal-arsa g'ungildab Qur'on o'qiyotganligini anglab, boshqalar qo'rqinchda yuribsa, bular ajab xotirjam turibdi-ku deb qoladi. İbrahim Naxai rahimahulloh mundaq deydi: Kechalari qo'y saqlanchilik qisqa vaqt bo'lsa-mu,
Kur'an okunlar deyilgan. Yazid Er-Raqqashi rahimahulloh mundoq deydi. Agar men uxlab uyg'onib yana qayta uxlamoqchi bo'lsam, ko'zimga uyqu kelmagay. Meningcha, kecha namozining va kechilik tilovatning afzal bo'lishi Isro va Mi'roj voqealariga o'xshash ba'zi xayrlik ishlarning kechalari vujudga chiqqanligi va Rabbinglarning har kechasi kechining bir qismi o'tgandan keyin dunyo osmoniga tushib, duo qiluvchi bormi, duosini ijobat qilay deydi degan hadisning bo'lishi. Kechilik tilovat ve kecha namozlarida qalbning Allohga bakrak markazlashganligi, qalbni mashg'ul qilgan xushu, Allohdan ayminishdan to'silgan ishlardan va dunyo ishlarini o'ylashdan, riyo va amal ibodatni bekor qilib turgan ishlardan texmi yiroq bo'lganligi uchundir. Sahih hadisda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bunday degan: "Har kechasi duo ijobat bo'lgan bir vaqt bor." Bahjatul Asrar nomli kitobning muallifi Salman al-Anmati rahimahullohning bunday deganligini rivoyat qiladi. Ben shunda Ali radhiyallohu anhuni ko'rdim. U bunday deb aytdi: "Ba'zilar turmasa ketsa magar, tutmasa ro'zini kunlar oralab, ketmamdo tavrab dastigan zamin, bo'lg'ashqa senlar osi bandalar. Shuni bilingki, kechilik qiyam va tilovatning fazilati Qur'onni oz o'qish bilanmi, ko'p o'qish bilanmi hosil bo'ladi. Qancha ko'p o'qisa fazilatimi shuncha yuqori bo'ladi. Lekin butun kecha davomli namoz o'qish makruh ve salomatlikka ziyonlidir. Qur'onni oz o'qish bilanmi kechilik qiyamda turishning fazilatiga erishgili bo'lganligining dalili Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhuma rivoyat qilgan bunu hadisdir. U mundoq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Kechada qo'pib 10 oyat bilan bo'lsa-mu tahajjud namoz o'qigan kishi g'ofillar qatoriga yozilmaydi. 100 oyat bilan tahajjud namoz o'qigan kishi itoatmand bandalar qatoriga, 1000 oyat bilan tahajjud namoz o'qigan kishi bo'lsa, haddi hisobsiz ajrga erishuvchilar qatoriga yoziladi." Bu hadisni İmam Abu Davud ve boshqalar rivoyat qilgan. Sa'labi ibn Abbas radhiyallohu anhumadan bunday deganligini rivoyat qiladi. Kechasi 2 rakat namoz o'qigan kishi kechini qiyom bilan sajda o'tkazgan bo'ladi. Qur'onni takror qilib turish va unutib qilishdan hazar aylash to'g'risida. Sahih hadisda Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Bu Qur'onni takror qilib turinglar. Muhammadning jini ilkili bo'lgan zot bilan qasamki, u Qur'on bog'lab qo'ygan to'gidimi qashqoqdir. Ya'ni esidan tez ko'tarilib ketadi." Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslimlar rivoyat qilgan. Yana Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Qur'on yodlagan kishi puti tushib qo'yilgan to'gining egasiga o'xshaydi. Agar u to'gidan xabar elib tursa, tutib tura olmaydi, tashlasa qochib ketadi." Bu hadisni İmam Buxoriy va Muslimlar rivoyat qilgan. Yana Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan rivoyat qilindi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Ümmetimning yaxshi amallarining hammasi oldimga qo'yildi. Hatto biraylar masjiddan elib chiqib tashlayotgan birortar axlatni ko'rdim. Ularning gunohlarini oldimga qo'yilib edi. Biror sura yoki biror oyatni yodlashga muvaffaq qilinsa, uni unutib qolgan kishining gunohidanmi cho'ng gunohni ko'rmadim." Bu hadisni Abu Davud Tirmiziylar rivoyat qilgan. Tirmiziy bu hadisning sanadini zaif deb qaragan. Yana Said ibn Ubada radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Kimki Qur'onni yodlab, keyin unutib qolsa, qiyomat kuni Allohning huzuriga qo'l barmoqlari kesib o'tilgan holatda boradi." Bu hadisni Abu Davud va Darimilar rivoyat qilgan. Kundalik tilovat vazifasini uxlab qilib o'qiy olmagan kishining ahvoli. Ömer ibn Xattob radhiyallohu anhu bunday deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Kimki Qur'ondan kechada o'qiydigan vazifasini yoki uning bir qismini uxlab qilib o'qiy olmagan bo'lsa, uni bomdod namozi bilan peshin namozi oralig'ida o'qib olsa, xuddi kechada o'qigandek savob yozildi." Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Sulaymon ibn Yasar rahimahulloh bunday deydi:
Abu Usayd radhiyallohu anhu mundaq degan: "Men bir kechasi tong otguncha uxlab qolib, kechada Qur'on o'qigan vazifamni o'qiy olmadim. Tong otganda uyg'onib, inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Ya'ni biz albatta Allohning bandalarimiz, cho'qim Allohning dargohiga qaytamiz dedim. Mening shu kechasi o'qigan vazifam Baqara surasi edi. Shu kechasi bir kalom meni usib tush ko'rgan edim. Buni Abu Bakr ibn Abi Davud rivoyat qilgan. İbn Abi Dunyoning qoriylarining biridan rivoyat qilishicha, u bir kechasi uxlab qolib, Qur'ondan o'qigan vazifasini o'qiy olmabdi. Shuning bilan tushida birisi uningga mundoq davatqudak: "Aqlini akar putquri sog'lom, tong otguncha uxlamsan yigit. Hujum qilsam o'lim kechida xotirjamman demsan hay isat." Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugün İmam Nevevi rahmetullahi aleyhinin Qarilarning Adab Qoidalari nomli kitobi huzurungizda 6. bab Qiraatning adab qoidalari to'g'risida. Bu bab mazkur kitobning eng muhim qismi va uni yozishdagi muhim maqsadlardan biridir. Tilovatning adab qoidalari to'liq ko'p. Lekin men bu kitobning hajmining cho'ng bo'lib ketmasligi va o'qirmanlarning zerikib qolmasligi uchun adab qoidalarining ma'lum bir qismiga ishorat qilib o'taman. Bu adablarning eng muhimi biz ilgari so'zlab o'tganimizdek ixlosga va Qur'on adablariga rioya qilishdir. Qur'on o'quvchi o'zining Alloh bilan sirlashayotganligini esdan chiqarib qo'ymasligi, Allohni ko'rib turayotgandek Qur'on o'qishi lozim. Chunki u Allohni ko'rmagan bilan Alloh uni ko'rib turadi. Qur'on tilovat qilish uchun misvok ishiltish mustahabdir. Qur'on o'qimoqchi bo'lgan kishi og'izni misvok yoki boshqa narsalar bilan pokizlashi lozim. Misvoklashda eng yaxshisi araq yog'chini ishlatishdir. Boshqa shoxlar bilan va yirik raxit, ushnon darxi, kuyuk yovoti, nim shaxi degandek tishini pokizlaydigan narsalar bilan misvok qilishmi joizdir. Tishni pokizlashda yirik barmoqlarni ishlatsa sunnatni ado qilgan bo'lamdi. Bu masalada Shafiy mazhabi ulamolari orasida 3 xil qarash mavjud. Birinchi, sunnatni ado qilgan bo'lmaydi. Bu eng mashhur qarashdir. Ikkinchi, ado qilgan bo'ladi. Uchinchi, boshqa narsa topolmasa ado qilgan bo'ladi. Topolsa ado qilgan bo'lmaydi. Misvoqlaganda egizning o'ng tarafidan boshlab to'g'risiga misvoqlaydi va sunnatni ado qilayotganligini niyat qiladi. Ba'zi Shafiy mazhabi ulamolari misvoqlaganda Allohumma barik li fihi ya arhamar rohimin. Ey Alloh, menga uningda barakat ato qilgin, ey rahim qiluvchilarning eng rahimliki deydi degan. Shafiy mazhabi ulamolaridan Mavardi mundaq deydi: Kishining ichki va sirtqi taraflarini, kishining uch taraflarini, eziq tishlarning usti tarafini tomoqgacha yengil misvoqlash mustahabdir. Ular yana misvoqlaganda bak quruq emas, bak ho'lma emas, normal yog'och bilan misvoqlash. Agar bak quruq bo'lib ketsa, suv bilan yumshatish lozim. Boshqalarning misvoqini so'rab ishlatsa, hech qisi yo'q deydi. Agar eg'izi qon degandek nejis narsalar bilan bulg'angan bo'lsa, uni yuvishdan ilgari Qur'on o'qish makruhdir. Harom deyishga bo'lamdi. Shafiy ulamolaridan Royani Darisin bu masalada 2 xil ehtimolli qarash, ya'ni harom bo'lish yoki bo'lmaslik borligini rivoyat qilgan. Tahoratsiz Qur'on o'qishning hukmi. Tahorat bilan Qur'on o'qish mustahabdir. Agar tahoratsiz o'qisa, butun musulmonlar birdek joiz deb qaraydi. Bu vaqtga kelgan hadislar nihoyat ko'p va hammaga ma'lumdir. İki haramning imomi Al-Juvayni rahimahulloh mundaq deydi: Tahoratsiz Qur'on o'qigan kishini makruh ish qildi degani bo'lmaydi. Balki u afzal ishni tark etgan bo'ladi. Agar suv topolmasa tayammum qilsa bo'ladi. Xun kesilga giribdor bo'lgan ayolning poklik muddatidagi hukmi tahoratsiz kishining hukmiga o'xshaydi. Ammo junub va hayzlarning Qur'on o'qishi mayli birla oyat o'qisin yoki unidan oz o'qisin, o'xshashla haromdir. U ikkilan Qur'onning ichida ovoz chiqarmasdan o'qisa, Qur'onga qarasa durustdir.
Barliq musulmonlar junub va hayzlarning tasbih tahlil aytishining, alhamdulillah deyishining, takbir aytishining, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga durud aytishi va boshqa zikrlarni o'qishining durust ekanligida birlikka kelgan. Şafii ulamolarimiz junub yoki hayzdor Xudil kitaba biquva, ya'ni kitobni tirishib o'qigin, yoki musibat kelsa inna lillahi va inna ilayhi roji'un, ya'ni biz albatta Allohning bandalarimiz, cho'qim Allohning dargohiga qaytamiz degan oyatlarni yoki shuning o'xshagan oyatlarni Qur'on tilovat qilishni maqsad qilmasdan o'qisa durust bo'ladi degan. Bizning Xurosonlik Şafii ulamolarimiz junub va hayzdor Qur'on tilovat qilishni maqsad qilmasdan uloqqa minganda Subhanallazi sakhkhara lana hada va ma kunna lahu muqrinin, ya'ni bizga buni bo'ysundirib bergan zot faktor, biz uningga qodir emas edik degan oyatni o'qisa, duoda Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azaban nar, ya'ni ey Rabbimiz, bizga dunyoda yaxshilik ato qilgin, oxiratda ham yaxshilik ato qilgin, bizni do'zax azobidan saqlagin degan oyatni o'qisa durust bo'ladi degan. İki haramning imomi Al-Juvayni mundaq deydi: agar junub kishi tilovat niyatida bismillah yoki alhamdulillah desa gunohkor bo'ladi. Zikr qilishni niyat qilgan bo'lsa gunohkor bo'lmaydi. Ash-shayxu wash-shayxatu farjumuha albatta. O'ylangan er cho'kan bilan zina qilsa, ularni cho'qin toshbo'ron qilinglar deganga o'xshash tilovat qilinishi amaldan qilgan oyatlarni o'qisa joiz bo'ladi. Qur'on o'qish uchun tayammum qilish. Junub yoki hayzdor suv topolmagan vaqtda tayammum qilib Qur'on o'qisa, namoz o'qisa va boshqa ishlarni qilsa bo'ladi. Tahorat bo'lsa tahoratsiz namoz o'qishi harom bo'ladi. Lekin Qur'on o'qish va masjidda o'tirish qatorliq tahoratsiz kishiga harom bo'lmaydigan ishlar harom bo'lmaydi. Bu xuddi junub odamning husli qilib bo'lib, tahorat sundirg'ini o'xshaydi. Bu kishilar sababini so'rashadigan ve hayron bo'lgan holda junub kishi namoz o'qisa bo'lmaydigan turuqliq Qur'on o'qisa va masjidda zaruriyatsiz o'tirsa bo'lamdi. Bu masalani qanday tushunamiz deb so'raydigan masalalarning biridir. Ularga javobimiz shuki, bu masalani biz yuqorida bayon qilgandek tushunamiz. Münasebetlik yana bir masala shuki, junub kishining yurt ichida turib tayammum qilishi bilan safarda tayammum qilishi orasida farq yo'q. Ba'zi Şafii olimlari junub kishi yurt ichida tayammum qilsa, namoz o'qisa bo'ladi, ammo namozdan keyin Qur'on o'qisa yoki masjidda o'tirsa bo'lmaydi deydi. To'g'risi biz ilgari deb o'tgandek, namozdan keyin Qur'on o'qisa va masjidda o'tirsa bo'ladi. Tayammum qilib namoz o'qigan va Qur'on o'qigandan keyin suv topa olsa, g'usl qilishi lozim. Junub yoki hayzdor suv topolmay tayammum qilib namoz yoki Qur'on o'qigan bo'lsa, ondan keyin tahorat sunganligi uchun yoki yana bir farz namoz o'qish uchun yoki boshqa sabablar tufayli yana tayammum qilmoqchi bo'lsa, Şafii mazhabiga kuchli qarashga asoslanganda uning Qur'on o'qishi harom bo'lmaydi. Ba'zi Şafii ulamolari Qur'on o'qish durust bo'lmaydi degan. Lekin avvalgisi Şafii mazhabining mashhur qarashidir. Ammo junub kishi suvmi tuproqni topolmasa, namoz vaqtining hurmatini qilish uchun holiga yarasha namoz o'qiydi. Uning namozning sirtida Qur'on o'qishi va namozning ichida Fatihadan ortiq qiroat qilishi harom bo'ladi. Junubga Fatiha o'qish harommi? Bu masalada ikki xil qarash mavjud. Shu qarash to'g'ri qarash harom bo'lmaydi, balki vojib bo'ladi. Chunki Fatihasiz namoz o'qish durust bo'lmaydi. Junub bo'lganda zaruriyat yuzidan namoz o'qish durust bo'lgandek, namozda Fatihadan ortiq qiroat qilishmi durust bo'ladi. Ikkinchi xil qarash, Fatihadan ortiq qiroat qilish durust bo'lmaydi. U Qur'ondan hech narsani yod qilmaydigan, namozda qiroat qila olmaydiganlar o'qiydigan zikrlarni o'qiydi. Chunki g'usl qilishga, suv tayammum qilishga tuproq topolmagan bu junub kishi shar'iy jihatdan ojiz hisoblangachqa, haqiqiy ojiz kishiga o'xshash muomala qilindi. To'g'risi avvalgi qarashdir. Men yuqorida zarur bo'lgan fiqhiy masalalarga qisqacha ishora qilib o'tdim.
Tafsiri bilmoqchi bo'lsangiz, fiqh kitoblarga murojaat qiling. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tövende huzurunlarda İmam Nevevi Rahimahullah'ın Qarilarının Edeb Qayları namlı kitabının devamı. Kur'an okuyduğun orunlar doğrusunda. Kur'an'ı məxsus tayyorlanğan pakiz yerde okuş müstehab. Bir kısım ulamalar Kur'an'ı mescidde okuş müstehab deb qaragan. Çünkü mescid pakize hem ulug' yer bulup qalmay, mescidde Kur'an okuganda yana etikadning fazilatini qo'lga keltirgani bo'ladi. Shuning uchun mescidde o'tirgan kishi oz o'tirsin yoki ko'p o'tirsin, mescidga kirgan hamon etikadni niyat qilishi lozim. Bu kishilar diqqat qilmayotgan, ahamiyat berishga, kishilar orasiga tarqitishga, kichik bolalarmi, avom fuqarolarmi bilishga tegishli adabdir. Munchida Qur'on o'qishning makruh yoki emaskida salaf ulamolari orasida o'xshamagan qarashlar mavjud. Bizning Shofiy ulamolarimiz makruh emas deb qaraydi. Bu qarashni katta imom ekanligida hamma birlikka kelgan İmam Abu Bakr ibn Munzir Al-Ishraf nomli kitobida İbrahim Naxai ve İmam Malik'ten naql qilgan. Bu hem katta tabiin atoningni qarishidir. Yana bir qism salaf olimlari makruh deb qaragan. Ularning ichida Ali radhiyallohu anhu bor. Bu qarashni Abu Bakr ibn Abi Davud Ali radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan. İbn Munzir, Abu Vail, Shaqiq ibn Salama, Sha'bi, Hasan Basri, Makhul, Qabisa ibn Zuyb qatorliq tabiinlarning makruh deb qaraydiganligini rivoyat qilgan. Biz İbrahim Naxai'dan shunday rivoyat qilgan. Shofiy ulamolari İmam Abu Hanifaning makruh deb qaraydiganligini rivoyat qilgan. Alloh ularning hammasidan rozi bo'lsin. Sha'bi rahimahulloh mundaq deydi: 3 o'rinda Qur'on o'qish makruhdir. Ular muncha, xala, mevvatqan tugman. Abu Maysara rahimahulloh mundaq deydi: Alloh farq o'rinda yat etiladi. Allah to'g'risini eng yaxshi bilguchidir. Yo'lda Qur'on o'qish masalasiga kelsak, diqqati bo'linib ketmasa joiz, makruh emas. Agar diqqati bo'linib ketsa makruhdir. Bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning mugdak bosgan kishini xato o'qib selishdan ansirganligi uchun Qur'on o'qishdan to'sqinlikqa o'xshaydi. Abu Bakr ibn Abi Davud'un rivoyat qilishicha, Abu Darda radhiyallohu anhu yo'lda ketib o'tib Qur'on o'qiydi. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullohning yo'lda Qur'on o'qishga ruxsat qilganligini rivoyat qiladi. Abu Bakr ibn Abi Davud'ning sahih sanad bilan rivoyat qilishicha, Ibn Vahib mundaq deydi: "Men İmam Malik'ten bir odam kechining oxirida namoz o'qiyotgan sura oyoqlashishga oz qolganda namozni oxirlashtirib masjidga manqon bo'lsa, qanday qiladi? Suraning qolganini yo'lda o'qish bo'lamdi?" deb so'rasam, u yo'lda Qur'on o'qishning durust bo'lganligini bilmayman dedi va yo'lda Qur'on o'qishni yomon ko'rdi. Mana bu İmam Malik radhiyallohu anhudan kelgan sahih sanadli rivoyatdir. Qur'on o'qiganda qiblaga oldin qilish va o'tirishning usuli. Namozning sirtida qiblaga oldin qilib Qur'on o'qish mustahab. Hadisda bundoq deyilgan: So'rinlarning eng yaxshisi qiblaga qarab o'tirgan so'rindir. Qur'on tilovat qiluvchi kamtarlik, egri besiqlik bilan yerga qarab muallimning oldida o'tirgandek tavozu, adab bilan o'tirib Qur'on o'qiydi. Bu eng mukammal o'tirish shaklidir. O'rtirib, yetib turib va boshqa holatlarda turib o'qisimi bo'ladi va savobga erishadi. Lekin avval qisqa yetmaydi. Alloh taolo bundoq degan: Estaizu billah: Inna fi xalqis samawati val ardi va ixtilafil layli van nahari laayatin liulil albab. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Yani şüphesizki osmonlarning va zaminlarning yaratılışida, kecha bilan kunduzning navbatlaşib turishida aql egalari uchun albatta ro'shan dalillar bor. Ular o'ri turgandimi, o'tirgandimi, yotgandimi Allohni eslab turadi. İmam Buxoriy bilan İmam Muslim rivoyat qilgan sahih hadisda Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi:
Mening hayzim kirib turgan chaqlardimi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam maydamga yo'linib turib Qur'on o'qiydi. Yana bir rivoyatda beshini quchqimga qo'yib Qur'on o'qiydi degan. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Men namozdimi ko'rpada yetib o'tibmi Qur'on o'qiyman." Yana Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: "Men Qur'ondan kundalik o'qiydigan vazifamni karavotda yetibmi o'qiyveraman." Qur'on o'qishdan burun shaytondan panoh tilashning mustahabligi. Qur'on o'qimoqchi bo'lgan kishi Qur'on o'qishni boshlashdan burun "A'udhu billahi minash shaytonir rojim" deb shaytondan panohlik tilaydi. Bu ko'pchilik ulamolarning qarshidir. Ba'zi salaf olimlari buni tilovatdan keyin deydi degan. Va bu so'ziga "Estaizu billah fa idza qara'tal Qur'ana fasta'id billahi minash shaytonir rojim." Yani sen Qur'on o'qisang qo'g'landi shaytonning vasvasasidan Allohga sig'inib panoh tilgin degan oyatni dalil qilgan. Lekin ko'pincha ulamolar Qur'on o'qisang degan so'zning ma'nosini Qur'on o'qimoqchi bo'lsang degan bo'ladi deb qaraydi. Shaytondan panoh tilashning shakli bo'lsa, biz yuqorida so'zlab o'tganimizdek "A'udhu billahi minash shaytonir rojim" deb panoh tilashdir. Bir qism salaf ulamolari "A'udhu billahi minash shayton A'udhu billahi samii'il alim minash shaytonir rojim" deb shaytondan panohlik tilaydi. Bundaq desimi bo'ladi, lekin avvalgisi afzaldir. Har bir Qur'on tilovat qiluvchining namozi bo'lsin yoki namozning sirtida bo'lsin, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim" ni o'qishi mustahab, vojib emas. Shafiy mazhabidagi kuchli qarashga asoslanganda namozning har bir rakatida "A'udhu billahi minash shaytonir rojim" deyish mustahabdir. Yana bir qarash bo'lsa, birinchi rakatda mustahab. Agar birinchi rakatda demagan bo'lsa, ikkinchi rakatda deydi. Kuchli qarash jinoza namozining birinchi rakatida "A'udhu billahi minash shaytonir rojim" deyish mustahabdir. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Huzurunlarda İmam Nevevi rahimahullah'ın qarilerinin edep qaydaları namlı kitabının devamı. Her sürünü okuştum burun Bismillahirrahmanirrahim deyiş doğrusunda. Kur'an okuvchi Tevbe suresinden başka her sürünü okuştum burun Bismillahirrahmanirrahim deyişke adetleniş gerek. Çünkü köpçülük ölümalar mındaq degan. Bismillah Kur'an'ın bir ayeti. Şunun için Tevbe suresinden başka sürülerinin olduğu yazılgan. Her sürünün evvelinde Bismillah ne okusa Kur'an'ını yoki sürünü şeksiz tamam kılgan buludu. Eğer onu okumasa Kur'an'ın bir kısmını terk etken buludu. Eğer Kur'an'ın ma'lum süre yoki parlarını okup olsa, ma'lum miqdarda maddi mukofot berilgan vazifa şekilde okugan bolsa, mukofotning o'ziga halol bo'lishi uchun Bismillahni deyishga texmo ahamiyat berish kerak. Chunki uni tark etsa, Bismillah har suraning tunji oyati deb qaraydigan kishilarning nazarida mukofotni erishga haqli bo'la olmaydi. Bu diqqat qilishga va boshqalarga tarqitib qo'yishga tegishli muhim va nozik masaladir. Qur'on o'qiganda ma'nosini tafakkur qilib xushu bilan o'qish. Qur'on o'qigan kishi xushu, Allohdan aymanish va tafakkur bilan o'qisin. Qur'onni xushu va tafakkur bilan o'qish kerakligining dalillarini sanab tugatgili bo'lmaydi. U dalillar mashhur bo'lganligi uchun so'zlab yurish hojatsiz. Tafakkur va xushu Qur'on o'qishning maqsadi va Qur'on o'quvchiga qo'yilgan talabdir. Qalblar undan huzur oladi va yuriydi. Alloh taolo mundaq deydi: Estaizu billah afala yetadabbaruna al-Qur'an. Yani ular Qur'onni tafakkur qilmamdi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi ve liyetadhakkara ulul albab. Yani Qur'on ularning oyatlarini tafakkur qilishlari uchun, aql egalarining vaznasiyat erishlari uchun biz sana nozil qilgan muborak kitobdir. Bu vaqtdagi hadislar va salaflarning so'zlari nihoyat ko'p va mashhurdir. Salaflardan bir turkum kishilar kechalarni bir oyatni tafakkur qilgan holda
takror o'qib o'tkazatdi. Ulardan nurg'unlari Qur'on o'qisa hushidan ketadi. Ularning ichida Qur'on o'qib o'tib vafot bo'lib ketganlarmi bor. Bahiz ibn Hakim mundoq deydi. Katta tabiin Zurara ibn Abi Awfa radhiyallohu anhu kishilarga bomdod namozida imom bo'lib namoz o'qib o'tib, "Fa-idza nuqira fin-naqur, fadhalika yawma-idhi yawmun asir." Ya'ni sura chilingan vaqt u qiyin kundir degan oyat kelganda vafot bo'lib yiqilib tushgan. Men uni ko'targan kishilar qatorida bor edim. Abul Qasim Junayd rahimahullohning rivoyat qilishicha, Shamning tutiyasi hisoblangan Ahmad ibn Abul Havari radhiyallohu anhu yanada Qur'on o'qilsa imrab hushidan ketadi. Abu Bakr ibn Abi Davud mundoq deydi. Qasim ibn Osman al-Ju'i rahimahulloh Ahmad ibn Abul Havarining bu ishini ayblaydi. Al-Ju'i bo'lsa Dimashqning fazilatli muhaddislardan biri bo'lib, Ahmad ibn Abul Havaridan fazilat jihatda ustun edi. Abu Bakr ibn Abi Davud uning bu ishni Abul Javza, Qays ibn Haftar qatorliqlarini to'g'ri ko'rmagan degan. Meningcha to'g'risi yasalmalik qilib shunday qilgan kishilardan boshqalarni ayblamaslik lozim. Alloh eng yaxshisini bilguchidir. Barifat va qobiliyat sohibi bo'lgan Sayyid Ibrohim al-Xavvos radhiyallohu anhu mundoq deydi. Qalbning davosi 5 tur. Birinchisi, ma'nosini tafakkur qilib Qur'on o'qish. İkincisi qo'rsoqni bo'sh qo'yish, ya'ni och tutish. Uchinchisi kechada qiyomda turish. To'rtinchisi saharlarda Allohga yalvurish. Beshinchisi solihlar bilan hamsuhbat bo'lish. Ma'nosini tafakkur qilish uchun bir oyatni takrorlashning mustahabligi. Biz ilgirki paragrafda Qur'onning ma'nosini tafakkur qilishga ilhomlantirish, tafakkur qilgan o'rinlar ve seleflerinin iş izleri qatorliqlar haqida so'zlab o'tgan edik. Biz Abu Zar radhiyallohu anhudan sanadi bilan rivoyat qilamizki, u mundoq deydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir kechasi in tu'azzibhum fa innahum ibaduk. Ya'ni ular agar ularga azob qilsang, ular sening bandalaringdir degan oyatni tong otqucha takrorlab chiqqan edi. Tamim ad-Dari radhiyallohu anhu Estaizu billah Em hasibellezine icterahus seyyiati en nec'alehum kellezine amenu ve amilussalihat. Yani yaman iş kılganlar, yani günahkar kuffarlar bizni özlerini iman etkan ve yaxşı amellerini kılganlar bilen o'xshash qiladi deb o'ylamdi degan oyatni tong otqucha takrorlagan edi. Abbad ibn Hamza rahimahulloh mundoq deydi. Ayşe radhiyallohu anhaning yanına kirsem "Femenallahu aleyna ve vaqana azabes-samum." Yani Allah bizge merhamet kıldı. Bizni zaharlik azaptan saqladı degan oyatni o'qiyotgan ekan. Oyatni o'qib bo'lib, to'xtab u oyatni takrorlashga va duo qilishga boshladi. Men saqlab bo'lolmay bozorga berib, ishlarimni tugatib qaytib kelsam, u yana shu oyatni takrorlayotgan va duo qilayotgan ekan. Bu vaqalik Ayşe radhiyallohu anhadan rivoyat qilingan. İbn Mas'ud radhiyallohu anhu Robbi zidni ilma, ya'ni ey Parvardigorim, ilmimni ziyoda qilgin degan oyatni qayta o'qigan edi. Said ibn Jubayr radhiyallohu anhu vattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ya'ni sizlar Allohning dargohiga qaytarilgan kundan qo'rqinglar. فسوف يعلمون إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون. Yani ular uzunluğa qalmay inkar qilganlarının aqıbetini bilib qaladı. O çağda, yani dozaqqa kirgende ularning boyunlarida taqoqlar ve zincirler boludu. Ve yine ma gharraka bi robbikel kerim. Yani seni merhametlik Parvardigoringga asilik qilishga nima oldi degan oyatlarni takror o'qitdi. Zahhak lahum min fawqihim zulalun minan nar ve min tahtihim zulal. Yani ularni üstüdünmü qatmuqat o't, astidinmi qatmuqat o't o'rib oladi degan oyatni tilovat qilib tong saharga qadar to'xtamay takrorlaydi. Qur'onni yig'lab turib o'qish to'g'risida. İlgirki 2 paragrafda salaf solihlarning Qur'on o'qiganda
yig'lashga sabab bo'lgan ba'zi voqeliklarni so'zlab o'tdik. Qur'on o'qiganda yig'lash arif, Allohning haqiqiy tunuvchilarining sifati va Allohning solih bandalarining belgisidir. Allah mundaq deydi: "Ve yahruna lil-azqani yabkuna ve yaziduhum khushu'a." Yani ular yig'lagan holda sajda qilishga yiqiladi. Qur'onni anglash bilan ular Allohga texmo yelinadi. Bu vaqt kelgan hadis va salaf solihlarning ish izlari nihoyat ko'pdir. Biz misol sifatida az bir qismiga ishorat qilib o'tamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan mundaq kelgan: Qur'onni yig'lab turib o'qinglar. Agar yig'i kelmasa, zo'rma-zo'r yig'langlar. Ömer radhiyallohu anhu kishilarga bandat namozi o'qib berdi. Namozda Yusuf surasini o'qib, yoshlari o'qirak so'nkiga yiqib tushgidek darajada yig'lab ketdi. Yana bir rivoyatda Ömer radhiyallohu anhuning xutban namozida shunday qilganligi rivoyat qilindi. Bu Ömer radhiyallohu anhuning qayta shunday qilganligini bildiradi. Yana bir rivoyatda Ömer radhiyallohu anhu yig'ladi. Uning yig'isini hatto oxirgi sattiklarimi angladi deyilgan. Abu Raja rahimahulloh mundaq deydi: "Men Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning yig'ilganidan ko'zlarining ostida qurib ketgan boqqishdek iz qolganligini ko'rganman." Yana Abu Salih rahimahulloh mundaq deydi: "Yamanlik bir to'p kishilar Abu Bakr radhiyallohu anhuning yoniga keldi. Sahobalar ularga Qur'on o'rgatsa, ular yig'lashga boshladi. Abu Bakr radhiyallohu anhu bizmi shunday yig'laydik dedi." Hisham rahimahulloh mundaq deydi: "Men Muhammad ibn Sirinning namozda turib yig'layotganligini anglab qolatdim." Salaf solihlarning bu mazmundagi ish izlarini sanab tugatgani bo'lmaydi. Shuning uchun biz mushunchalik ko'rsatish va vaqtlantirish bilan bo'ldi qilamiz. İmam Ebu Hamid el-G'azzali rahimahulloh mundaq deydi: Qur'on o'qitib yoki anglatib yig'lash mustahab. Uningga erishishning yo'li Qur'ondagi kuchli tahdid va ogohlantirishlarni, va'da majburiyatlarni, o'zining bu jihatdagi kamchiliklarini o'ylab, qalbda g'am qayg'u paydo qilishdir. Bularni o'ylabmi Allohning yaqin bandalarida paydo bo'lgandek g'am qayg'u va yig'a paydo bo'lmasa, uningdan mahrum qilganligiga yig'ilsin. Chunki bu qayg'urolmaslik va yig'layolmaslik eng chong musibatdir. Va axiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tövəndə huzuringlarda İmam Navaviy rahimahullohning Qorilarning adab qoidalari nomli kitobining davomi. Qur'onni tartil bilan o'qishning mustahabligi. Qur'on o'quvchi Qur'onni tartil bilan, ya'ni dona-dona uchuq o'qishi lozim. Ulamolar Qur'onni tartil bilan o'qishning mustahabligida birlikka kelgan. Alloh taolo mundaq deydi: "Estaizu billah va rattilil Qur'ana tartila." Ya'ni Qur'onni tartil bilan, ya'ni dona-dona uchuq o'qigin. Ummu Salama radhiyallohu anha Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qiroatini dona-dona uchuq qiroat edi deb sifatlaganligi sahih hadisda kelgan. Bu hadisni Abu Davud, Tirmiziy va Nasoiylar rivoyat qilgan. Tirmiziy hasan sahih degan. Abdullah ibn Mughaffal radhiyallohu anhuma mundaq deydi: "Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Makka fatih qilingan kuni to'ygisining ustida o'tirib, Fatih surasini unli qiroat qilib o'qiganligini ko'rgan." Bu hadisni Buxoriy va Muslimlar rivoyat qilgan. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi: "Qur'onni tartilsiz to'liq bir tamom qilganimdan bir surani tartil bilan o'qiganim menga suyunlikdir." Mujohiddan biraylan namozda Baqara va Al-Imron suralarini o'qidi, yana biri Baqara surasini o'qidi. Vaholanki ularning namoz o'qishga ketgan vaqti o'xshash. Ruku sajdalari va o'ltirishlari o'xshash. Bu ikkisidan qaysini qilgani afzal deb so'ralganda, u Baqara surasini o'qiganning afzal deb javob bergan. Qur'onni haddidan ziyoda tez o'qishmi cheklangan. Sahih xabarda bir kishi Ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning yoniga kelib, "Men mufassal bo'lgan suralarning Hujurat surasidan boshlab Qur'onning oxirigacha hammasini bir rakat o'qiyman" degan edi. Ibn Mas'ud uningga "She'r o'qigandek o'qiydi ekansan-da. Shunday kishilar borki, ular Qur'on o'qiydi, lekin Qur'on ularning bo'g'izlaridan o'tmaydi, ya'ni dillariga ta'sir qilmaydi. Qur'on qalbga ta'sir qilsa
ve dilga o'rnasa ondan manfaat qiladi dedi. Buni İmam Buxoriy ve İmam Müslimler rivayet qilgan. Bu İmam Müslimning rivoyatlarining biri. Ulamolar ma'nosini tafakkur qilish va boshqa savoblar tufayli Qur'onni tartil bilan o'qish mustahab. Shuning uchun Qur'onning ma'nosini tushunmaydigan ajamlarning g'ayri arablarning Qur'onni tartil bilan o'qishi mustahabdir. Chunki tartil bilan o'qish Qur'onning ulug'lanlik va hurmatiganlikdir, qalbga texmo ta'sir qiluvchidir degan. Mazmunga qarab munosabatli oyatlarni o'qiganda tasbih aytish, panohlik tilash va duo qilishning mustahabligi. Qur'on o'quvchi rahmat oyatini o'qisa, Allohning fazlidan tilishi. Azob oyatlarini o'qisa, Allohumma inni as'alukal afiya. Ey Alloh, aman esinlik tilayman yoki as'aluka min kulli makruh. Jami yomonliklardan aman qilishini tilayman deb yomonliklardan yoki azobdan panoh tilishi. Allah'ni paklash oyatlaridan o'tsa, Subhanahu va Ta'ala. Allah ayib nuqsonlardan paktur va buyukdir deb yoki Tabaraka va Ta'ala. Allah ulug' va buyukdir deb yoki Jallat azamatu Rabbina. Parvardigorimiz bek buyukdir deb Allohning ulug'lishi mustahabdir. Sahih hadisda Huzayfa radhiyallohu anhu mundaq deydi. Men bir kechasi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen birge namaz okudum. O zat Bakara suresine başladı. Resulullah 100 ayet okup ruku kıldı dep oyladım. Ama ruku kılmadı. Bakara'nı tüketip olganda ben emni ruku kıldı dep oylasam, onundan ötüp Nisa suresini okup tüketti. Ondan keyin Al İmran suresini okup tüketti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayetlerini aldırmay tertil bilen okuydu. Tesbihke münasebetlik ayetler ötse, tesbih itattı. Tileşke münasebetlik ayetler ötse, Allah'ın fazlidini tileytti. Panahlık tileşke münasebetlik ayetler ötse, panah tileytti. Bunu İmam Müslim Sahih'de rivayet kılgan. O vakitlarda Nisa suresi red tertipte Al İmran suresinin aldıda idi. Şafii ustazlarımız Allah'a iltica qilish, panah tilash ve tesbih etishlar namazın içinde bolsun, yoki sirtida bolsun, imam bolsun yoki iqtido qiluvchi bolsun, yoki yolg'iz namoz o'quvchi bolsun, har bir Qur'on o'quvchi uchun o'xshashda mustahabdir. Chunki bular duodir. Ba'zi kishilarning Fatihadan keyin amin deyishi mustahab bo'lgandek, bu ishlarmi ularning hammasiga mustahabdir deydi. Biz so'zlab o'tgan Qur'on o'qiganda iltijo qilish, panoh tilash mustahab degan qarash bo'lsa, İmam Şafii ve köpçülük ulemalarının qarşıdır. İmam Ebu Hanife rahimahullah mustahab emas, belki namazı mekruh deb qaraydi. To'g'risi köpçülük ulemalarının qarşıdır. İlgili bayon qilgan dalillerimiz bununla şahitdir. Beparvo qorilardan sodir bo'ladigan ba'zi savalliklardan saqlanish. Ahamiyat berishga, diqqat qilishga tegishli ishlarning biri ba'zi beparvo qorilar sal qarawatgan ishlardan saqlanish Qur'onning hurmatini qilishdir. Misol sifatida bulardan bir qanchani so'zlab o'tamiz. Birinchi, Qur'on o'qitib kulish, varanchulun qilish va zaruriyatsiz gap qilishdan saqlanish. Qur'on o'quvchi Allohning va idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ya'ni Allohning rahmatiga erishinglar uchun Qur'on o'qilgan chaqda uni diqqat bilan anglanglar va jim turinglar, ya'ni so'z qilmanglar degan buyruqqa amal qilsin. Va Ibn Umar roziyallohu anhumani o'ziga ulgu qilsin. Ibn Umar roziyallohu anhuma Qur'on o'qilsa yoki o'zi o'qisa, suralarni o'qib tugatmaguncha gap qilmaydi. Bu hadisni Abu Bakr ibn Abi Davud rivoyat qilgan. İmam Buxoriy bu hadisni o'zining Sahih Buxoriy nomli kitobining tafsir bo'limida rivoyat qilib, oxirida İbn Umar roziyallohu anhuma Qur'on o'qishdan farig bo'lmoqcha gap qilmaydi degan. Ikkinchi, qo'l va boshqa narsalarni o'ynashdan saqlanish. Chunki u Rabbi bilan sirdishayotgandir. Undaq bo'lgan ekan, Rabbining oldida behuda ishlarni qilmaslik lozim. Uchinchi, zehnini charchadigan narsalarga qaramaslik. Bo'libmi nomahramlarga tikilib qaramaslik. Alloh taolo Estaizu billah Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Ya'ni mu'min erlarga aytqinki, nomahramlarga tikilib qaramasin degan.
Hattoki Şafii ulamoları qizi onasi degandek mahramlarga shahvat nazari bilan qarash harom degan. Ammo so'z setiq, ilm berim, davolash va ta'lim tarbiya degandek ehtiyojli ishlarda qarash joiz. Lekin qarash ehtiyojiga qarab bo'lishi, zurriyatsiz davomli qaravermaslik lozim. Shuningdek, muallimmi taliblarga zarur bo'lsa qarasa bo'ladi. Alloh taolo eng yaxshisini bilguchidir. Qiroat so'riniga hozir bo'lgan kishilar shunga o'xshash yomon ishlarni ko'rsa, qo'lidan kelishicha to'sishi. Qo'li bilan tuzatishga qodir bo'la olsa, qo'li bilan tuzatishga qodir bo'la olmasa, og'zi bilan to'sishi. Agar uningga qodir bo'la olmasa, ko'nglida bo'lsa-mu norozi bo'lishi lozim. Qur'onni arab tilidan boshqa tilda o'qishning hukmi. Arab tilini yaxshi bilsin yoki bilmasin, namozi bo'lsin yoki bo'lmasin, Qur'onni arab tilidan boshqa tilda o'qish joiz bo'lmaydi. Agar namozda boshqa tilda o'qigan bo'lsa, namozi ado bo'lmaydi. Bu bizning Şafiilarning va Imom Malik, Ahmad, Davud, Abu Bakr ibn Munzir qatorliqlarning qarashidir. Abu Hanifa rahimahulloh arab tilidan boshqa tilda o'qish joiz. Uning bilan namozimi ado bo'ladi deydi. Abu Yusuf va Imom Muhammad rahimahullohlar boshqa tilda o'qish arab tilini yaxshi bilmaydigan kishi uchun durust. Yaxshi bilgan kishi uchun durust emas deb qaraydi. Va axiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Tövende huzurunlarda İmam Nevevi Rahimahullah'ın Qarilarning adab qoidalari nomli kitobining davomi. Mutawatir va shoz, ya'ni mashhur bo'lmagan qiroatlar bilan Qur'on o'qishning hukmi. Qur'onni birlikka kelingan 7 xil qiroat bilan o'qish durust. 7 xil qiroatdan boshqa qiroatlar va 7 qoridan naql qilingan shoz rivoyatlar bo'yicha o'qish durust emas. Alloh xolisa 7-bobda Qur'onni shoz qiroatlar bilan o'qigan va o'qitgan kishini faqihlarning tavba qilishga bo'yishda birlikka kelganligini bayon qilamiz. Bizning Şafii ustozlarimiz va boshqa olimlar bilib turib namozni shoz qiroat bilan o'qigan bo'lsa, namozi namoz bo'lmaydi. Agar bilmay o'qigan bo'lsa, namozi buzilmaydi. Lekin qiroat hisoblanmaydi deydi. İmam İbn Abdulbar shoz qiroat bilan Qur'on o'qishining va shoz qiroat bilan namoz o'qigan kishining kaynida namoz o'qishning durust emasligida butun musulmonlarning birlikka kelganligini naql qilgan. Ulamolar shoz qiroat ekanligini yoki shoz qiroat bilan o'qishning durust emasligini bilmay o'qib salgan kishiga buni xato ekanligi ta'lim berildi. Agar qayta o'qigan bo'lsa yoki bilib turib o'qigan bo'lsa, bunday o'qishdan yong'inga qadar qattiq jazolandi va uni to'sishga qodir bo'lgan har qanday kishining to'sishi, cheklashi vojib bo'ladi deydi. Bir qiroatdan yana bir qiroatga o'tkazishning hukmi. Qori qiroatni mashhur bir qiroat bilan boshqargan bo'lsa, oyatlar ma'ni jihatdan bir-biriga bog'lanishliq bo'lgan taqdirda boshqan qiroat bilan o'qib olish lozim. Ma'ni jihatdan bog'lanishliq oyatlar oyoqlashgandan keyin 7 xil qiroatdan xohlagan biriga yetkilib o'qisa mayli. Ammo shu so'rinda dastlab boshqan qiroat bilan o'qivergan yaxshi. Qur'onni suralarning rad tartibi bo'yicha o'qish. Ulamolar tanlangan qiroat shuki, Qur'onni namozda bo'lsin yoki namozning sirtida bo'lsin, suralarning rad tartibi bo'yicha avval Fatiha, ondan Baqara, ondan Al Imron bo'yicha o'qish kerak deydi. Hatto ba'zi Şafii ulamolari agar birinchi rakatda Qul a'udhu bi robbin nas ne o'qigan bo'lsa, ikkinchi rakatda Fatihadan keyin Baqarani boshlaydi deydi. Yana ba'zi Şafii ulamolari bir surani o'qib tugatsa, uning keynidan keladigan surani o'qish mustahab deb qaraydi. Buning dalili Qur'on Karimning hozirgidek tartibda radlanishida ma'lum hikmat bor. Shuning uchun juma kuni bomdod namozining birinchi rakatida Sajda surasini, ikkinchi rakatida Inson surasini, yet namozning birinchi rakatida Qof surasini, ikkinchi rakatida Qamar surasini, bomdodning sunnatining birinchi rakatida Kafirun surasini, ikkinchi rakatida Ixlos surasini, vitrning birinchi rakatida A'lo surasini, ikkinchi rakatida Kafirun surasini,
Üçüncü rekatida İhlos, Falaq va Nas surasini o'qish degandek ayrim dalil kelganlaridan boshqa surlarda shu hikmatga rioya qilib tartib bo'yicha o'qish lozim. Navoda tartibga xiloflik qilib biror surani o'qib bo'lib, uningga ergishib kelgan surani o'qimay, boshqa surani o'qigan bo'lsa, yoki bir surani o'qib bo'lib, rad tartibda uningdan burun kelgan surlarni o'qigan bo'lsa, bu durust. Bu haqda nurg'un hadislar kelgan. Ömer radhiyallohu anhu Bamdod namozining birinchi rakatida Kahf surasini, ikkinchi rakatida Yusuf surasini o'qigan. Bir bo'lik ulamolar Qur'on Karimning tartibiga xilof holda o'qishni makruh deb qaragan. Abu Bakr ibn Abi Davud Hasan radhiyallohu anhuning Qur'on Karimni rad tartibga xilof holda o'qishni makruh deb qaraydiganligini rivoyat qilgan. U yana sahih sanad bilan bunday rivoyat qiladi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuga falon kishi Qur'onni suraning rad tartibga rioya qilmay ta'tir o'qiydi ekan deyilganda, u qalbi ta'tir kishi ekan, degan. Ammo bir surani oxiridan 5ga qarab o'qishga qat'iy bo'lmaydi. Chunki bunday o'qiganda Qur'on Karimning ba'zi mo'jizalik uslublari va oyatlarning rad tartibidagi hikmatlar yo'qolib ketib qoladi. Abu Bakr ibn Abi Davud katta tabiin İbrahim Naxai va Imom Malik rahimahullohlarning undaq o'qishni yomon ko'rganligi va Imom Malikning undaq o'qishni ayblab, bu cho'ng xatolik deganligini rivoyat qilgan. Kichik bolalarga Qur'onning oxiridagi surlardan 5ga qarab o'gitish yaxshi ish. U Qur'onni ta'tir o'qitish qatoriga kirmaydi. Chunki u boshqa kunlarda ayrim o'qilgan qiroatlardir. Shundaqla bu xil o'gitish bolalarning Qur'onni yodlashini qolaylashtiradi. Allah eng yaxshisini bilguchidir. Qur'onga qarab o'qishning afzalligi. Qur'onga qarab o'qish yodga o'qigandan afzal. Chunki Qur'onga qarashning o'zimi bir ibodat. Qur'onga qarab o'qiganda Qur'on o'qish va Qur'onga qarashdan iborat ikki ibodat birlashgan bo'ladi. Bu Qozi Husayn va Abu Hamid al-G'azzali qatorliq Shafi'i ustozlarimizning va ko'plagan salaf ulamolarning qarashidir. İmam al-G'azzali İhya-u Ulumuddin nomli kitobida ko'plagan sahobalarning Qur'onga qarab o'qiydiganligi, bir kuningmi Qur'onga qaramasdan o'tib ketishini yomon ko'rganligini naql qilgan. Abu Bakr ibn Abi Davud nurg'unlagan salaflarning Qur'onga qarab o'qishni afzal deb qaraydiganligini rivoyat qilgan. Menmi bu haqda boshqacha qarash borligini bilmayman. Navoda Qur'on o'qish shaxslarga qarab farqlanadi. Qur'onga qarab o'qisimi, yodga o'qisimi xushu va tafakkuri o'xshash bo'lgan kishi uchun Qur'onga qarab o'qish afzal. Yodga o'qisa, qarab o'qigandan texmi yaxshi tafakkur qilib, xushu bilan o'qiy oladigan kishi uchun yodga o'qish afzal deyilsa, bumi yaxshi qarash bo'ladi. Salaflarning so'z va ish harakatlarini mushu tariqada farqlantirib tushunish muvofiqdek ko'rindi. Toplashib Qur'on o'qishning mustahabligi. Jamoat ichidagi Qur'on o'quvchilarning, tinglashuvchilarning ularni Qur'on o'qish uchun to'plagan, Qur'on o'qishga qiziqtirgan va taklif qilgan kishilarning fazilati. Shuni bilingki, toplashib jamoat bo'lib Qur'on o'qish mustahabdir. Ochiq dalillar salaf va xalaflar, ilgirki va keyingilarning ish harakatlari buningga shohiddir. Abu Hurayra va Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhular rivoyat qilgan sahih hadisda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mundaq degan: Qandoq bir qavm Alloh taoloni zikr qilib yod etib o'tirdi ekan, farishtalar ularning atrofiga jam bo'ladi. Ularni Alloh taoloning rahmati o'raydi. Alloh taolo ularga xotirjamlik ato qiladi va o'z huzuridagi farishtalarga ulardan mamnun bo'lganligini so'zlab beradi. Bu hadisni Imom Tirmizi Hasan sahih degan. Yana Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mundaq degan: Qandoq bir qavm Alloh taoloning uylaridan, masjidlardan biriga yig'ilib Qur'on tilovat qilsa va Qur'on ustida to'xtalib uni o'zaro o'rgansa, Alloh taolo ularga xotirjamlik ato qiladi. Ularni Alloh taoloning rahmati o'raydi. Farishtalar ularning atrofiga jam bo'ladi va Alloh taolo huzuridagi farishtalarga ulardan mamnun bo'lganligini so'zlab beradi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Abu Davudmi Buxoriy bilan Muslimning shartiga uyg'un sanad bilan rivoyat qilgan. Yana Muaviya radhiyallohu anhu mundaq deydi:
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri cem bo'lgan bir so'ringa kelib, o'tiribsizlar-ku deb so'radi. Sahabelar biz Alloh taoloning bizni islomga hidoyat qilganligi va bizga qilgan iltifotlari uchun Alloh taoloni yod etib va hamd etib o'tiribdimiz deyishdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Jibril kelib menga Alloh taoloning sizlar bilan farishtalarga faxrlanayotganligini yetkazdi dedi. Bu hadisni İmam Muslim, Tirmizi va Nasai rivoyat qilgan. Tirmizi hasan degan. Bu vaqtga kelgan hadislar nihoyat ko'p. Darimi sanadi bilan rivoyat qiladiki, İbn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi. Kimki Allohning kitobidan biror oyat anglasa, u oyat u kishi uchun nur bo'ladi. Abu Bakr ibn Abi Davud mundaq rivoyat qiladi. Abu Darda radhiyallohu anhu bir to'p kishilarga Qur'ondan dars beradi. Ularning hammasi tan o'qiydi. Abu Bakr ibn Abi Davud yana yig'ilib Qur'on o'qishning fazilati haqida salaf va xalaflarning fazilatli kishilaridan va ilgirki qozilardan nurg'un rivoyatlarni keltirgan. Hassan ibn Atiyya bilan İmam Avzai ikkilan mundaq deydi. Dimashq masjidida tunji bo'lib to'plashib Qur'on o'qishni paydo qilgan kishi Hisham ibn Ismoildir. U Dimashqqa Abdulmalik ibn Marvonning yoniga kelgan edi. Abu Bakr ibn Abi Davud rivoyat qilgan Zahhak ibn Abdurrahmonning yig'ilib Qur'on o'qishni inkor qilib, "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalari bilan ko'rishgan. Ularning hech birining bunday qilganligini anglabmi, ko'ribmi boqmagan" deganligi. Va Ibn Vahibning "Men Malikqa tabiinlarning hammasi yig'ilib bir surani o'qib tamomlaganligini ko'rganmidim" desam, u undaq o'qishni inkor qildi va undaq o'qishni ayblab, ular undaq qilmaydi. Faqat biri yana biriga o'qib berib tinchlatdi dedi. Deganligiga kelsak, ularning bu inkori salaf va xalaflarning ish izdirg'a va dalillarning taqozzosiga zid bo'lganligi uchun e'tiborga ilinmaydi. Biz ilgari bayon qilib, yig'ilib Qur'on o'qishning mustahabligi kuchli qarashdir. Biz ilgari bayon qilgan yig'ilib Qur'on o'qishning mustahabligi kuchli qarashdir. Lekin yig'ilib Qur'on o'qishning shartlari bor. Biz bu shartlarni ilgari so'zlab o'tdik. Shu shartlarga rioya qilish lozim. Alloh eng yaxshisini bilguchidir. Ammo kishilarni Qur'on o'qish uchun to'plaganlarning fazilati haqida nurg'un hadislar kelgan. Masalan, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Yaxshilikqa boshlab qo'yg'uchiga shu yaxshilikni qilgan kishiga o'xshash savob bo'ladi." Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yana mundaq degan: "Allohning sen orqali biror kishini hidoyat qilishi sen uchun qizil tuyalardanmi yaxshidir." Alloh taolami mundaq degan: "Estaizu billah va ta'awanu 'alal birri vat taqvo." Ya'ni o'zaro yaxshilik va taqvolikqa yordamlashinglar. Shaksizki buningga kuch chiqargan kishilarning ajri haqiqatan cho'ngdir. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Tövende huzurunlarda İmam Nevevi Rahimahullah'ın Qarilarning adab qoidalari nomli kitobining davomi. Qur'onni aylantirib o'qish. Aylantirib o'qish deganimiz bir to'p kishilarning yig'ilib bir kishi Qur'onning 10 dan biri yoki bir para degandek ma'lum bir kun o'qib to'xtasa, yana bir kishining to'xtagan yeridan davomlashtirib o'qishi. Keyingisining yana oldingi kishi to'xtagan yeridan davomlashtirib o'qishini ko'rsatadi. Bu durust, yaxshi ishdir. İmam Malik rahimahulloh bu haqda so'ralganda mayli deb javob bergan. Qur'onni unlik ovozda o'qish. Bu ahamiyat berishga tegishli muhim temadir. Ma'lum bo'lganki, Qur'onni unlik ovozda o'qishning mustahabligi haqida Sahihul Buxoriy va boshqa hadis kitoblarida nurg'un hadislar kelgan. Ichida past ovozda o'qishning mustahabligi haqida nurg'un dalillar kelgan. Biz bu dalillarning oz bir qismini asli manbasini ko'rsatgan asosda so'zlab o'tamiz. İmam Al-G'azzali qatorliq ulamolar aytadi: bu vaqtdagi xilma-xil hadis va sahobalarning ish izlarini jamlashning yo'li shuki, past ovozda o'qish riyodan yiroq. Shuning uchun riyodan ansirgan kishi past ovozda o'qigani yaxshi. Agar riyodan ansirmasa, unlik ovozda o'qish afzal.
Chunki uni boshqalar anglash orqali amalmi ko'proq bo'ladi. Boshqalarga ham foydasi yetadi. O'timlik manfaat o'timsiz manfaatdan afzaldir. Ünlük o'qish o'quvchining qalbini uyg'otadi. Zehnini o'qigan oyatlarning ma'nosini tafakkur qilishga markazlashtiradi. Qur'onni butun diqqat bilan tinglaydi. Uyquni qochiradi. Texmo tetiklashtiradi. Boshqa bexud va uxlayotgan kishilarni uyg'otadi va ruhlantiradi. Mushu niyatlardan birarsini ko'ngliga piksa, ünlük o'qish afzal. Agar hammasini niyat qilsa, hasilab ajrga erishadi. Shuning uchun biz Qur'onga qarab o'qish afzal deymiz. Mana bu masalaning hukmidir. Bu vaqtdagi hadislar nihoyat ko'p bo'lib, men bir qismiga ishora qilib o'tmoqchiman. Sahih hadisda Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Men payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning Alloh hech narsaga Qur'onni yaqinlik ovoz bilan ünlük o'qigan payg'ambarga quloq solgandek quloq solib boqmadi" deganligini o'ylagan edim. Buni Imom Buxoriy va Muslimlar rivoyat qilgan. Alloh quloq soldi deganlik Allohning rozi bo'lganligi va qabul qilganligiga ishoratdir. Yana Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uningga "Sana Davud alayhisalomga berilgan chiroyli ovozlardan bir ovoz berilgan edi" degan. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Muslimning yana bir rivoyatida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam "Navoda tunugin kech sening qiroatingni anglayotgan chig'imda meni ko'rgan bo'lsang" degan. Bu hadisni Imom Muslim yana Burayda ibn al-Husayb radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan. Fazala ibn Ubayd radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Alloh Qur'onni chiroyli ovoz bilan o'qigan kishiga xo'jayin nag'machi dirikiga quloq solgandan bakrak quloq soladi." Bu hadisni Ibn Majah rivoyat qilgan. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu yana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam "Men Ash'arilarning kechidagi ovozini tunib olayman. Garchi men ularning kunduzi tushgan o'rinlarini ko'rmasammi, kechasi Qur'on o'qishlaridan turayotgan joyini bilib olaman" degan. Deydi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilgan. Bara ibn Azib radhiyallohu anhu mundaq degan: "Qur'onni ovozinglar bilan zinnatlanglar." Bu hadisni Abu Davud, Nasa'iy va boshqalar rivoyat qilgan. Abu Bakr ibn Abi Davud Ali radhiyallohu anhu dan mundaq rivoyat qiladi: Ali radhiyallohu anhu masjidda Qur'on o'qiyotgan kishilarning chiroyli ovozlarini anglab, Ali radhiyallohu anhu masjidda Qur'on o'qiyotgan kishilarning jarangliq ovozlarini anglab, ularga xo'shallik yer bo'lsin. Ular payg'ambar sollallohu alayhi vasallam eng yaxshi ko'radigan kishilar edi degan. Qur'onni ünlük ovozda o'qishning durustligini isbotlaydigan nurg'un hadislar bor. Bu vaqtdagi sahoba va tobiinlarning so'z va ish harakatlarini sanab tugatgani bo'lmaydi. Buni deb yurmasakmi hamma kishiga mashhurdir. Ularning hammasi riyo va mag'rurlik qatorliq nachar illatlar bilan sifatlanib qilishdan, razilliklarga tushib qilishdan xotirjam bo'la oladigan, boshqalarning namozga daxl qilmaydigan kishilarga qaratilgan. Bu vaqtda bir qism salaflarning biz yuqorida bayon qilgan ishlardan saqlanish uchun ichida o'qishni tanlaganligini naql qilingan. Misolga olsak, Amash mundaq deydi: "İbrahimning Naxai yeniga kirsam, u Qur'on o'qiyotgan ekan. Bir kishi kirishga ruxsat so'radi, u Qur'onni yo'gab qo'ydi va meni davomli Qur'on o'qiydigan deb o'ylab qolmasin" dedi. Abul Aliya mundaq deydi: "Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalari bilan o'tirgan edim. Bir kishi "Men bugun kecha bunchalik Qur'on o'qidim" degan edi. Ular "Bu sizning o'qigan Qur'oningdan olgan nasibangdir" dedi. Uqba ibn Amir radhiyallohu anhuning bu hadisi ular uchun dalil bo'la oladi. U mundaq deydi: "Men payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini anglagan edim. Qur'onni ünlük ovozda o'qigan kishi oshkora sadaqa qilgan kishiga o'xshaydi. Past ovozda o'qigan kishi bo'lsa, yoshirin sadaqa qilgan kishiga o'xshaydi." Bu hadisni Abu Davud, Nasa'iy va Tirmiziy rivoyat qilgan. Tirmiziy Hasan sahih degan. Tirmiziy Hasan hadis degan. Tirmiziy mundaq deydi: "Bu deganlik Qur'onni past ovozda o'qish ünlük ovozda o'qishdan afzal deganlikdir. Chunki yoshirin sadaqa oshkora sadaqadan afzal." U yana mundaq deydi: Ahli ilmlar buni
kishi maxfiy amal qilganda mag'rurlikdan amin bo'la oladi. Chunki amal ibodatni maxfiy qilgan kishining mag'rurlikqa tushib ketishidan oshkora qilgan kishidan ansirgandek ansirmasakmi bo'ladi deb tushuntirdi. Menimcha bularning hammasi bu paragrafning beshida bayon qilingan tafsilot bilan birdaklikka ega. Biz bu paragrafning beshida Qur'onni unlik o'qiganlik sababli ba'zi yomon ishlarga tushib qolishdan ansirsa maxfiy o'qiydi. Agar ansirmasa unlik o'qish mustahab degan edik. Agar to'plashib jamoat bilan Qur'on o'qigan bo'lsa, boshqalarga naf yetadiganligi uchun unlik o'qish texmi mustahab bo'ladi. Bunga ilgari bayon qilgan dalillarimiz ham shohiddir. Allah eng yaxshisini bilguchidir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Tövende huzurunlarda İmam Nevevi Rahimahullah'ın Qarilarning Edeb Qoidalari nomli kitobining davomi. Qur'onni chiroyli ovozda o'qishning mustahabligi. Sahoba va tobiinlardan boshlab ulardan keyingi har qaysi yurt o'lmalari va musulmonlarning yo'lboshchilari Qur'onni chiroyli ovozda o'qishning mustahabligida birlikka kelgan. Ularning bu vaqtdagi so'z va ish harakatlari intoyin mashhur. Buni ayrim naql qilib o'tirishning o'rni yo'q. Bu vaqtdagi hadislar bu hammaga ma'lum. Biz oldingi paragrafda Qur'onni ovozinglar bilan zinnatdinglar. Sanamud Davud alayhissalomga berilgan chiroyli ovozlardan bir ovoz berilgan ekan. Ve Allah Qur'onni chiroyli ovoz bilan o'qigan kishiga xo'jayin nag'michi dedikiga quloq solgandimi bekrak quloq soladi degan hadislarni bayon qilib o'tdik. Biz Qur'onni tartil bilan o'qish to'g'risida degan paragrafda Abdullah ibn Mughaffal radhiyallohu anhuning Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldirmay unli qiroat qildi degan hadisni ham so'zlab o'tgan edik. Sa'd ibn Abi Waqqas va Abu Lubaba radhiyallohu anhular Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Qur'onni chiroyli ovozda o'qimagan kishi bizdan emas. Bu hadisni Abu Davud ikki hasan darajadagi sanad bilan rivoyat qilgan. Sa'd radhiyallohu anhuning sanadida hadisning hasanligiga ta'sir yetkazmaydigan darajada ozroq qarash o'xshashmasligi bor. Bara ibn Azib radhiyallohu anhu bundoq deydi. Men Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning xutba namozda tin surisini o'qiganligini anglagan. Men Rasulullohdan ovoz chiroyli biror kishini ko'rib boqmadim. Bu hadisni Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Ulamolar o'qish bek so'zlib qiroat doirasidan chiqib ketmasalar, Qur'onni chiroyli ovoz bilan o'qish mustahab bo'ladi. Agar bek so'zib harf qo'shib qo'ysa yoki harf tushirib qo'ysa harom bo'ladi degan. Ohangni silib o'qish masalasida Imom Shofiy rahimahulloh bir o'rinda makruh desa, yana bir o'rinda makruh emas degan. Shofiy ustozlarimiz bu masalada ikki xil qarash yo'q. Balki bu masala izohlashga muhtoj. Agar bek so'zib o'qib chekdan eshib ketsa makruh, undoq bo'lsa makruh emas degan. Qozi Kalam Mavardi o'zining Al-Havi nomli kitobida bundoq deydi. Naqshi aholida qiroat qilish, Qur'on kalimalariga xohlagan narsa zirzavar degandek narni kelguzish yoki chiqarib o'tish, so'zib o'qilgan joylarni so'zmaslik yoki so'zmaydigan o'rinlarni so'zish, ba'zi kalimalar chiqmay qoladigan yoki ma'nosi o'zgarib ketadigan darajada bak so'zib o'qishlar orqali Qur'on kalimalarini o'z qurilmasidan chiqarib o'tish qatorliqlar haromdir. Bundoq o'quvchi to'g'ri yo'ldan chiqib ketgan bo'ladi. Onun uchun gunohkor bo'ladi. Chunki u Qur'onning tuz dog'dam yo'lidan chiqib, agri-bugri yo'llarga kirib ketgan bo'ladi. Alloh taolo bundoq deydi: "Estaizu billah Qur'anan arabiyyan g'ayra zi ivaj." Ya'ni Qur'on arabchadir, agrilikdan xolidir. Agar aham Qur'on kalimalarini o'zgartirib etmasa va tartil bilan dorimidona o'qishga daxl yetkazmasa mubohdir. Chunki qori ahamga silib o'qish orqali Qur'onni texmi chiroyli o'qigan bo'ladi. Mana bu Qozi Kalamning so'zi. Haram qilingan aham bilan Qur'on o'qish ba'zi nodon, johil, shundoqla yig'ilishlarda va o'lim ta'tillarda Qur'on o'qiydigan, o'ziga zulm qilgan ahmoq kishilar giribtor bo'layotgan cho'ng musibatdir. Bu ochiq haram qilingan bid'atdir. İmam Mavardi degandek buni o'nglig'uchimi yo'qishga va to'sishga qodir turib yo'qotmagan va to'smagan kishimi gunohkor bo'ladi.
Men bu bid'atni yo'qotishga xili tirishib baqdim. Allah bu bid'atni yo'qotish qo'lidan keladigan kishilarni bu bid'atni yo'qotishga muvaffaq qilg'ay va u kishilarni o'z panohida saqlag'ay. İmam Şafii Muhtasarul Muzani degan kitobda mundoq deydi. Qoyi shaklda bo'lsin, ovozni go'zalleştirsa bo'ladi. Men eng yaxshi ko'rgan qiroat normal sur'atda g'amkin ovozda o'qilgan qiroatdir. Bu yerdagi normal sur'at bak so'zmasdan tuz o'qishdir. G'amkin ahongda o'qish deganlik ta'sirlik o'qish deganlikdir. Abu Bakr ibn Abi Davud o'z sanadi bilan rivoyat qilishicha Abu Hurayra radhiyallohu anhu idash shamsu kuwirat ne marsiya o'qiganda g'amkin ovozda o'qigan. Sunani Abi Davudda mundoq kelgan. İbn Abi Mulayka rahimahullohga agar ovozi chiroyli bo'lmasa qanday qiladi deyilgan edi. U qo'lidan kelishicha chiroyli o'qishga tirishidi deb javob berdi. Ovozi chiroyli kishilarni qiroat qildirishning mustahabligi. Salaf solihlar ovozi chiroyli qorilarga Qur'on o'qitib tinglashaydi. Bu birlikka kelingan mustahab ishdir. Shundaqla ibodat qo'ylar va Allohning solih bandalarining odatidir. Va yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan sahih holatda kelgan sunnatdir. Masalan, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundoq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga Qur'on o'qib bergan dedi. Men, ey Rasululloh, Qur'on sizga tushgan tursa, yana sizga o'qib beramdiman dedim. Rasululloh, men Qur'onni boshqalardan anglashni yaxshi ko'raman dedi. Men unga Nisa surasini o'qib berib, فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Yani ey Muhammed, biz her bir ümmetin bir peygamberini guvohchi qilib keltirgan va senimi ummatingga guvohchi qilib keltirgan chig'imizda ahvol qandoq bo'lar degan oyatga kelganda u to'xta dedi. Qarasam, u zotning ko'zlaridan taramlab yosh to'kilib o'tibdi. Bu hadisni İmam Buxoriy va İmam Muslim rivoyat qilgan. İmam Darimi va boshqalar o'z sanadlari bilan Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilganki, u Abu Musa al-Ashari radhiyallohu anhuga bizga Rabbimizni eslatgan desa, Abu Musa uningga Qur'on o'qib beradi. Bu vaqtdagi salaflarning ish izlari nihoyat ko'p va mashhurdir. Nurg'un solih kishilar o'zlari Qur'on o'qitgan kishilarning qiroatidan ta'sirlanib qazo qilgan. Allah eng yaxshisini bilguchidir. Ba'zi ulamolar hadis o'rganish so'rining ovozi chiroyli qorining ma'lum miqdordagi qiroati bilan boshlanishi va oxirlashishini mustahab deb qaragan. Qori kishi bunday so'rinlarda so'ringa mos muvofiq qiroat qilishi, Allohdan qo'rqish, Allohdan umid qilish, dunyoga berilmaslik, oxiratga targ'ib qilish, oxiratga tayyor turish va esil axloqqa undash qatorliq vaz nasihatlarni o'z ichiga olgan oyatlarni qiroat qilish lozim. Qiroatni boshlagan va to'xtatganda ma'nosini asos qilish. Qur'on o'quvchi qiroatni suralarning o'rtasida boshlaganda yoki sura oxirlashmasdan to'xtatganda ma'no jihatdan bog'lanishliq oyatlarning 5dan boshlashi ham bog'lanishliq oyatlar oxirlashganda ondan to'xtashi va ba'd parlarga eslolmasligi lozim. Chunki ba'd parlar ma'no jihatdan bog'lanishliq oyatlarning o'rtasida kelib qolishi mumkin. Masalan, والمحصنات من النساء وما أبرئ نفسي فما كان جواب قومه ومن يقنت منكن لله ورسوله وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء إليه يرد علم الساعة وبدا لهم سيئات ما عملوا قال فما خطبكم أيها المرسلون degan parlar ma'no jihatdan bir-biriga bog'lanishliq oyatlarning o'rtasidan boshlandi. Shuningdek, ba'zi hizblarmi ma'no jihatdan bir-biriga bog'lanishliq oyatlarning o'rtasidan boshlandi. Masalan, "Vazkurulloha fi ayyamin ma'dudat. Qul a'unabbiukum bi khayrin min zalikum" degan hizblarga o'xshash. Qiroatni bunday o'rinlardan boshlamaslik va bunday o'rinlarda to'xtatmaslik lozim. Chunki bular ilgirki oyatlarga bog'lishliqdir. Ey qori, siz bu adab qoidalarga rioya qilmaydigan,
oyatlarning ma'nosini tafakkur qilmaydigan qorilarning ko'pligiga aldanmang. Kattazat Fuzayl ibn Iyaz rahimahullohning Hakim Abu Abdullah sanadi bilan rivoyat qilgan bunu so'ziga amal qiling. Mang'uchilarning oziqidan hidoyat yo'lida yolg'izlik his qilma. Halok bo'luvchilarning ko'pligiga aldanma. Shuning uchun ulamolar qisqa surdan birini butun o'qish, uzun surdan shu qisqa surishlik miqdorda o'qigandan afzal deydi. Chunki oyatlar orasidagi ma'no jihatdagi bog'lanish ba'zi kishilarga aniq bo'lmay qolishi mumkin. Abu Bakr ibn Abi Davud sanadi bilan rivoyat qiladiki, mashhur tabiin Abdullah ibn Abi Huzayl radhiyallohu anhu sahobalar oyatning bir qismini o'qib, yana bir qismini o'qimasligini yomon ko'radi degan. Va axiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Tövende huzurunlarda İmam Nevevi Rahimahullah'ın Qarilerinin Edeb Qaydaları namlı kitabının davamı. Kur'an okuş mekruh bulgan ahvallar. Kur'an okuş şeriatte çeklengen alayid ahvallarını hesapga almaganda en yaxshi iştir. Men bu holatlardan esimga kirganlarini, dalillerini bayon qilmasdan qisqacha so'zlab o'taman. Chunki buning dalillari nihoyat mashhurdir. Namoz ichida faqat qiyomda Qur'on o'qishga bo'ladi. Ruku, sajda, tashahhudlarda Qur'on o'qish makruhdir. Günlük qiraat qilingan namozlarda imomning qiroatini anglagan kishining Fatihadan boshqa oyat o'qishi makruh bo'ladi. Hojatga o'tirganda, mugdak bosganda yoki Qur'on o'qishga eg'izi qo'llashmay qolganda Qur'on o'qish makruhdir. İmamning xutbasini anglayotgan kishining Qur'on o'qishi makruhdir. İmamning xutbasini anglayolmasa makruh emas, balki mustahabdir. Bu ko'pchilik ulamolar tanlagan to'g'ri qarashdir. Tavusning makruh deb qaraydiganligi, İbrahim Naxaining bo'lsa makruh emas deb qaraydiganligi rivoyat qilingan. U iktizotning so'zini ustozlarimiz bayon qilgan shaklda yuqoridek birlashtirib tushunishga bo'ladi. Tavob qilayotganda Qur'on o'qish makruh emas. Bu bizning, ya'ni Şafiilarning va ko'pchilik ulamolarning qarashidir. İbn Munzir, Ata, Mujahid, İbn Mubarak, Abu Savr va Hanafi mazhabi qatorliqlarning mushu qarashda ekanligi rivoyat qilingan. Hasan al-Basri, Urva ibn Zubayr va Imom Maliklarning tavob qilayotganda Qur'on o'qishni makruh deydiganligi rivoyat qilingan. To'g'risi avval qarashdir. Munchida, yo'lda va eg'izda maynat narsa bor turib, Qur'on o'qish masalasidagi o'xshamagan qarashlarni ilgari so'zlab o'tgan edik. Tilovat ishida cheklangan bir qism bid'atlar. Ba'zi bilimsiz imomlar Ramazonning 7-kechasi tarovih namozining oxirgi rakatida An'am surasini o'qiydi va shunday qilishni mustahab deb qaraydi. Bu ish ularni shariatda bo'lmagan mundaq bir necha ishni tanqilishga olib boradi. Birinchi, shunday qilishni mustahab deb e'tiqod qilish. Ikkinchi, ko'pchilik kishilarga shunday tuyg'u berib qo'yish. Uchinchi, ikkinchi rakatni birinchi rakatdan uzun o'qish. Chunki sunnat aslida birinchi rakatni uzun o'qishdir. To'rtinchi, jamoatlarga namozni bak uzun o'qib berish. Ba'zi bilimsiz imomlarning juma kuni bomdod namozida maqsadli holda Sajda surasidagidan boshqa sajda oyatlari bilan bomdod namozini o'qib berishimi bid'atlar jumlasidandir. Chunki sunnat juma kuni bomdod namozida birinchi rakatda Sajda surasini, ikkinchi rakatda Inson surasini o'qishdir. Duch kelib qoladigan bir qism alohida masalalar. Birinchi, Qur'on o'qiyotgan vaqtda yalqistisa, to'liq chiqarib o'tib bo'lgan qadar qiroatni to'xtatib, ondan davomlashtirish lozim. Bu go'zal adabdir. Abu Bakr ibn Abi Davud va boshqalar atodan shunday rivoyat qilgan. Ikkinchi, Qur'on o'qiyotganda asnak tushsa, qiroatni to'xtatib, asnab bo'lgandan keyin davomlashtirish lozim. Mujohid shunday degan edi. Bu ham go'zal adabdir. Abu Said al-Xudriydan sahih rivoyat qilingan tuvandagi hadismi buningga dalil bo'la oladi. U mundaq deydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Biringlarni asnak tutsa, qo'li bilan eg'izni etib olsin. Bo'lmasa, eg'izga shayton kirib oladi." Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan.
Üçüncü. وقالت اليهود عزير بن الله وقالت اليهود يد الله مغلولة وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. Ve şunun okşanan ayetlerini okuganda avazını pasaytish lazım. İbrahim Nahai raziyallahu anhu şunda kılattı. Dördüncü. Ebu Bekir İbni Abi Davud Şe'bidin zayıf sanat bilen mundaq rivayet kılıdı. Şe'bidin İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi degan oyatni o'qisa Peygamber aleyhisselam'a durud aytamdi deb so'ralganda u ha deb javob bergan. 5. Ebu Hureyre raziyallahu anhu rivoyat qilgan bu hadisda kelgandek deyish mustahabdir. Peygamber aleyhisselam mundaq deydi. Kimki Tin suresini o'qib Aleyhisallahu bi ahkamil hakimin, ya'ni Allah hokimlarining hokim emasmi degan oyatga kelganda bala va ana ala zalika minash shahidin, shundoq men shundoq ekanligiga guvohlik beraman desin. Bu hadisni Abu Davud va Tirmiziy zaif sanad bilan bir Arabi, ya'ni sahrolik arabdan Arabi Abu Hurayra raziyallohu anhudan rivoyat qilgan. Ebu Bekir İbni Abi Davud ve başkalar bu hadiste Ebu Davud ve Tirmizi'nin rivayetiyle koşup kimki Kıyamet suresini okup Aleyse dâlige biqadirin alâ en yuhyel mevtâ, o yani yukarıdaki işlerini kılalıgan Allah ölüklerini tirildirişke kadir emesmi degan ayetiga kelganda şundaq men şundaq ekanligiga guvohlik beraman desin. Mursala suresini okup فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ, yani ular Kur'an'a işenmese başka qandaq sözge işindi degan oyatga kelganda Allah'a iman ettim desin deb rivoyat qilgan. İbn Abbas, İbn Zübeyir ve Ebu Musa raziyallahu anhular Sebbihisme rabbikel a'la, yani hammadan üstün Perverdigarının namını pak e'tiqod qilgan degan oyatini o'qisa Subhan rabbiyal a'la, ulug' Perverdigarim ayb nuqsonlardan paktor deydi. Ömer raziyallahu anhu bu oyatni o'qisa 3 qitim Subhan rabbiyal a'la deydi. Abdullah ibn Mas'ud raziyallahu anhu namazda Bani İsrail suresinin oxirgi oyatini o'qib bo'lib Elhamdülillahillazi lem yettehiz velada, yani jimi hamdu sana balisi bo'lishdan pak bo'lgan Allohga xosdir degan edi. Şafii ustozlarimiz Abu Hurayra raziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisdagi 3 surani namozda o'qigan vaqtida shu so'zlarni deyishning mustahabligini ochiq bayon qilgan. Biz bayon qilgan boshqa so'zlarni qilish, shundaqla shunga o'xshagan mazmundagi boshqa oyatlardami o'z loyiqida shundoq so'z qilish mustahab bo'ladi. Allah eng yaxshi bilguchidir. Qur'on oyatlarini odatdagi gap so'z qatorida o'qishning hukmi. Abu Bakr ibn Abi Davud bu masalada qarash o'xshashmasligi mavjud ekanligini bayon qilib, İbrahim Naxaining Qur'on oyatlarini odatdagi gap so'z qatorida biror ishga qaratib o'qishni makruh deb qaraydiganligini rivoyat qilgan. Ömer raziyallohu anhu Mekkada namoz shamda Tin suresini o'qib o'tib va hadal baladil amin, yani va bu tinish shahar Makka mukarrama bilan qasamki degan oyatga kelganda ovozini ko'tardi. Hukaym ibn Said mundaq deydi. Ali raziyallohu anhu bandat namoz o'qitdi. Hüküm chiqaruvchi, yani Ali va Muaviyalar orasida hüküm chiqaruvchilarning biri kelib لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين, yani eğer şirik keltirsen amellerin bekar bulup ketidi, sen elbette ziyan tartışlardan bulup qalasan degan edi. Ali raziyallohu anhu namoz turib فاصبر إن وعد الله حق إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون, yani sabr qil, Allah'ın va'dasi haqiqatan haqdir. Ahiretga ishonmaydiganlar seni bexud qilib qo'ymasin degan oyatni o'qib javob qaytardi.
Şafii ustozlarimiz birersi namoz o'qiyotgan kishining yeniga kirishga ruxsat so'rasa, namoz o'qiyotgan kishi udxuluha bisalamin aminin, ya'ni aman eson tinch kiringlar degan oyatni o'qib javob bergan bo'lsa, agar shu oyat orqali tilovatni yoki tilovat bilan birga kirishga ruxsat qilganligini bildirishni niyat qilgan bo'lsa, namozi buzilmaydi. Agar kirishga ruxsat qilganligini bildirmoqchi bo'lsa yoki hech narsani niyat qilmagan bo'lsa, namozi buzildi deydi. Alloh eng yaxshi biluvchidir. Va oxiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tuvanda huzuringlarda İmam Nevevi rahimahullohning Qarilarning adab qoidalari nomli kitobining davomi. Qiroatni uzib to'xtashga bo'lgan ishlar. Minib turib Qur'on o'qitib, biror jamoatning yendan o'tgan bo'lsa, qiroatni to'xtatib ularga salom bergandan keyin qoidadan boshlashi mustahapdir. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ne qoidadan o'qib boshlasa texmi yaxshidir. O'tirib Qur'on o'qiyotganda yenidan biri o'tgan bo'lsa, İmam Ebul Hasan el-Vahidi qari kishi tilovat bilan mashg'ul bo'layotganligi uchun uningga salom qilmagan yaxshi. Agar qariga salom qilsa, qari ishorat bilan salom qaytarsa bo'ladi. Agar so'z orqali qaytarmoqchi bo'lsa, umi mayli. Ammo salomni qaytarib bo'lgandan keyin tilovatni a'udhu billahi minash shaytonir rojimdan boshlab o'qiydi deydi. Uning bu qarashi ojiz qarashdir. Aniqki salomga so'z orqali javob qaytarish vojibdir. Şafii ustozlarimiz birov juma kuni imom xutba o'qiyotganda kelib salom bersa, xutbani quloq solib tinglash sunnat degan qarash bo'yicha aytsak, bizdagi ikki qarashning kuchliklagiga asosan salomga javob qaytarish vojib deydi. Ustozlarimiz jim o'tirishning vojibligida, gap qilishning haromligida ixtilof bo'lgan xutba holatida salomga javob qaytarishda shunday degan tursa, gap qilish birdek harom bo'lmagan qiroat holatida salomga javob qaytarishni albatta vojib deydi. Bo'libmi salomga javob qaytarish umuman vojib ish. Alloh eng yaxshi biluvchidir. Qur'on o'qitib tushirsa, alhamdulillah deyish mustahab. Namozmi ham shundoq. Navoda namozning sirtida Qur'on o'qiyotganda boshqalar tushirib alhamdulillah desa, yarhamukalloh deyish mustahabdir. Azan ovozini olganda qiroatni to'xtatib muazzinga ergishib azon va takbir kalimalarini takrorlab bo'lgandan keyin qiroatni davomlashtiradi. Bu Şafii ustozlarimiz orasida birlikka kelingan masaldir. Qur'on o'qiyotganda gap so'ralsa, ishorat orqali tushunishlik javob berish mumkin bo'lsa, ishorat orqali javob bersimi so'rovchining ko'ngliga kelmaydiganligini va orasidagi ulfatchilikka ta'sir etmaydiganligini bilsa, qiroatni uzmasdan ishorat orqali javob berish afzal. Ammo qiroatni uzib so'z orqali javob bersimi durust bo'ladi. Alloh eng yaxshi biluvchidir. Ulamolarga fazilatli solih kishilarga o'rindan turishning mustahabligi. Qur'on o'qiyotganda ilmlik, solih, yuz obro'ylik, mo'sifat, amal mansibi yoki urug' tuqqanchiligi sababidan hurmatini qilishga loyiq fazilatli kishilar yetib kelsa, riyo qilish yoki ulug'lash yuzidan emas, hurmatlash, izzatlash yuzidan o'rindan turishning hech xatosi yo'q. Balki o'rindan turish mustahabdir. Hurmatlash yuzidan o'rindan turishning durust ekanligi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ish harakatlari, u zotning huzurida, u zotning buyrug'i bilan yoki sukut qilish bilan ilib berilgan sahobalarning ish harakatlari, tabiinlarning va ulardan keyingi ulamolar ve salihlerin iş hareketleri orqali isbotlangan. Men boshqalarga o'rindan turish temasida maxsus bir risol yozdim. Bu risolada o'rindan turishning mustahabligini ifodalaydigan hadislarni cheklaydigan hadislarni keltirdim. Hadislarning sahih, zaifini bayon qildim. O'rindan turishni amaliyotda cheklamaydigan, lekin cheklagandek tuyg'u berib qo'yilgan hadislarga javob berib o'tdim. Allohga hamdlar bo'lsinki, men bu temalarni mazkur risolada aniq bayon qildim. Kimki bu vaqtki hadislardan birarsida ikkilanib qolsa, mazkur risolaga murojaat qilsin. Alloh xolisa ikkilanishlarni yo'qotilgan dalil isbotlarni topa oladi.
Namozdagi qiroatga aloqador muhim masalalar. Men bu masalalarni intayin qisqa bayon qilib o'taman. Chunki bu masalalar fiqh kitoblarida tafsili bayon qilingan. Birinchi, farz namozlarda qiroat qilishning vojib ekanligida barliq ulamolar birlikka kelgan. İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmad ve köpçülük ulamolar her rekatda, ya'ni farz namozning Fatihani o'qishni farz desa, Abu Hanifa ve bir qism ulamolar Fatihani o'zini o'qish farz emas deb qaraydi. Abu Hanifa yana 4 rakatlik namozning keyingi 2 rakatida qiroat qilish, ya'ni oyat o'qish vojib emas deb qaraydi. To'g'risi avval qarashdir. Buning dalillari hadislarda nihoyat ko'p. Biz sahih hadisda kelgan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning bunu so'zni dalil qilish bilan bo'ldi qilamiz. U zot mundoq degan: Fatiha o'qilmagan namoz ado topgan bo'lmaydi. Barliq ulamolar bomdod namozining 2 rakatida va boshqa namozlarning avvalgi 2 rakatida Fatihaga sura qo'shib o'qishning mustahabligida birlikka kelgan. 3 va 4 rakatda sura qo'shib o'qishning mustahabligida bo'lsa, o'xshamagan qarashlarda bo'lgan. İmam Şafii rahimahullohdan 2 xil qarash kelgan. Yan qarashi sura qo'shish mustahab, ko'n qarashi mustahab emasdir. Şafii ustozlarimiz 3 va 4 rakatida sura qo'shib o'qish mustahab deb qaraganimizda, bu rakatlarda avvalgi 2 rakatdagidan qisqaroq sura o'qishning mustahabligida ixtilof yo'q. 3 va 4 rakatdagi qiroatning uzun qisqaligi teng bo'lsa bo'ladi deb qaraydi. 1 rakat 2 rakatdan uzunroq o'qiladi. Bu masalada 2 xil qarash bor. Ko'pchilik Şafii ustozlarimizning nazarida uzun o'qilmaydi degan qarash to'g'riroq. Muhaqqiq olimlar nazarida to'g'risi uzun o'qiladi degan qarashdir. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 1 rakatda 2 rakatdagidan uzunroq qiroat qiladi degan sahih hadisga asosan mush qarash tanlandi. Bundoq qilishning foydasi shuki, namozga sal keyin qolgan kishi 1 rakatga ulgurib ola oladi. Alloh eng yaxshi bilguvchidir. İmam Şafii rahimahulloh mundoq degan: Namozga kechikib ulgurgan kishi imom bilan birga peshin yoki boshqa namozlardan keyingi 2 rakatini o'qib bo'lib, qolib qolgan rakatini to'liqlash uchun o'rnidan turganda Fatihaga sura qo'shib o'qishi mustahabdir. Ko'pchilik Şafii ustozlarimiz bu İmam Şafii rahimahullohning 3 va 4 rakatda sura qo'shib o'qishning mustahabligidagi 2 xil qarashga asosan deyilgan hukm desa, yana bir qism ulamolar bu 3 va 4 rakatda sura qo'shish mustahab degan yangi qarashga asosan deyilgan. Sura qo'shish mustahab emas degan qo'l qarashga asosan namozga kechikib ulgurgan kishi sura qo'shmaydi deydi. To'g'risi namozi sura qo'shilmay o'qilgan bo'lib qolmasligi uchun sura qo'shib o'qiydi degan birinchi qarashdir. Alloh eng yaxshi bilguvchidir. Bular imom va yolg'iz namoz o'quvchining Fatiha o'qish va sura qo'shishga hukmlaridir. İmomga iqtido qiluvchiga kelsak, agar unsiz qiroat qilingan namoz bo'lsa, Fatiha o'qish vojib, sura qo'shishi bo'lsa mustahabdir. Agar unli qiroat qilingan namoz bo'lib, imomning qiroatini anglasa, sura qo'shib o'qishi makruhdir. Fatiha o'qishning vojibligida 2 xil ko'z qarash bor. Biri vojib, bu eng to'g'ri qarashdir. Yana biri vojib emas. Agar imomning qiroatini anglamasa, to'g'ri qarash shuki, Fatiha o'qish vojib, sura qo'shish mustahab. Ba'zilar Fatiha o'qish vojib emas deb qaraydi. Yana ba'zilar Fatihani o'qish vojib, sura qo'shib o'qish mustahab emas deb qaraydi. Alloh eng yaxshi bilguvchidir. Janoza namozning birinchi takbirdan keyin Fatiha o'qish vojib. Nafl namozda Fatihani o'qish zarur. Hukmida Şafii ustozlarimiz orasida qarash o'xshashmasligi bor. Qaffal vojib desa, shogirdi Qozi Husayn shart deydi. Boshqalar bo'lsa bismillah, rukun, asos deydi. Bu kuchli qarashdir. Alloh eng yaxshi bilguvchidir. Yuqorqi o'rinlarda Fatiha o'qiy olmaydigan kishi uning o'rniga boshqa oyatlarni o'qiydi. Uni o'qiy olmaydigan bo'lsa, uning miqdorida zikr, tasbih va tahlil aytadi. Buni aytolmaydigan bo'lsa, Fatiha o'qiganchilik miqdorida jim turib o'tib, ondan rukuga boradi. Alloh eng yaxshi bilguvchidir.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tövəndə huzurunlarda İmam Nəvəvi Rahiməhullah'ın Qarilərinin Ədəb Qaydaları namlı kitabının davamı. Bir rekatda bir qancha sura o'qishning hukmi. Bir rekatda bir qancha sura o'qisa bo'laveradi. Sahihaynda rivoyat qilindiki, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu men payg'ambar sollallohu alayhi vasallam jimlab o'qiydigan tang hajmli suralarni bilaman dedi. Va qisqa suralardan har bir rekatga 2 dan jami 20 surani tilga oldi. Biz ilgili salaflardan bir kishilarning Qur'onni bir rekatda tamom qilganligini so'zlab o'tgan edik. Namazda ünlük ve ünsüz qiraat qilishning hukmi. Müslümanlar bamda cuma 2 hit, taravihdan keyingi vitr qatorliq namozlarda va shom xutba namozining avvalgi 2 rakatida ünlük qiraat qilishning mustahabligida birlikka kelgan. Bu namozlarda ünlük qiraat qilish imom uchunmi va yolg'iz o'qishga bo'lganlarda yolg'iz namoz o'quvchi uchunmi o'xshashla mustahabdir. Ammo iqtido qiluvchi ünlük qiraat qilmaydi. Bu masalada barliq musulmonlar birlikka kelgan. Oy tutilganda o'qilgan namozda ünlük qiraat qilish sunnat. Su talab qilish namozida ünlük qiraat qilsa bo'ladi. Kun tutilish namozi, kunduzi o'qilgan jinoza namozi va kuchli qarashga asoslanganda kechida o'qilgan jinoza namozi qatorliqlarda ünlük qiraat qilinmaydi. Biz yuqorida bayon qilgan 2 hit namozi va su talab qilish namozidan boshqa kunduzda o'qilgan nafl namozlardami ünlük qiraat qilinmaydi. Kechining nafl namozlarida ünlük qiraat qilish yoki qilmaslikda Şafiy ulamolar orasida qarash o'xshash emas. Birinchi, ünlük qiraat qilmaydi. Bu eng kuchli qarashdir. Ikkinchi, ünlük qiraat qiladi. Uchinchi, ünlük emas, unsiz emas, normal ovozda qiraat qiladi. Bu İmam Bag'aviy to'g'ri topgan qarashdir. Mubada kecha namozlaridan birasini o'qiy olmay qilib, kunduzi uning qazosini qilmoqchi bo'lsa, yoki kunduz namozlaridan birasini qo'ldan berib qo'yib, kechasi qazosini qilmoqchi bo'lsa, ünlük va unsiz qiraat qilish masalasida qo'ldan ketgan vaqt e'tiborga olinadi yoki qazosini qilgan vaqtmi? Bu masalada Şafiy ustozlarimizning qarashi ikki xil. Kuchli qarash bo'lsa, qazosini qilgan vaqt e'tiborga olindi degan qarashdir. Navoda unsiz o'qiydigan yerda ünlük yoki uning aksiga o'qigan bo'lsa-mu, namozi durust bo'ladi. Lekin makruh ish qilgan bo'ladi. Biroq sahv sajdasi kerak bo'lmaydi. Aniq bo'lish kerakki, qiroat, takbir, zikr, tasbih qatorliqlarni unsiz o'qish deganlik o'zi anglagudek o'qish deganlikdir. Shuning uchun quliqi sog'lom, to'salg'i bo'lmagan ahvolda o'zi anglagudek talaffuz qilish zarur. Agar o'zi anglamasa, qiroatimi, zikr, tasbihlarimi durust bo'lmaydi. Buningda ixtilof yo'qdir. Ünlük qiraat qilingan namozlarda imom yengil to'xtaydigan o'rinlar. Şafiy ustozlarimiz mundaq deydi. Ünlük qiraat qilingan namozlarda imomning qiyomda turganda 4 o'rinda yengil to'xtashi mustahabdir. Birinchi, qiblaga yuzlanish duosi. Ya'ni qiblaga yuzlanish duosini o'qib olishi va iqtido qiluvchilarning namozga kirish takbirini aytib olish uchun namozga kirish takbiridan keyin bir to'xtash. Ikkinchi, kishilarning ominni Fotihaga tava o'xshaydi deb o'ylab qolmaslik uchun Fotiha bilan ominning orasida yengil bir to'xtash. Uchinchi, omindan keyin jamoat Fotihani o'qib olgandek uzunroq bir to'xtash. To'rtinchi, Fotihadan keyingi surani o'qib bo'lgandan keyin bir to'xtab, qiroat bilan rukuga berish takbirining orasini ayirish. Aminning ma'nosi va munosabatlik ahkomlar. Har bir Qur'on o'quvchining namozida bo'lsin yoki namozning sirtida bo'lsin, Fotihani o'qib bo'lgandan keyin amin deyishi mustahabdir. Bu vaqtdagi hadislar nihoyat ko'p va mashhurdir. Biz ilgirki paragrafda Fotiha bilan aminning orasini yengil bir to'xtash orqali ayirishning mustahabligini so'zlab o'tgan edik. Aminning ma'nosi "Ey Alloh ijobat qilgin" deganlik bo'ladi. Ba'zilar shundoq bo'lg'ay deganlik bo'ladi desa, ba'zilar shundoq qilgin deganlik bo'ladi deydi. Yana ba'zilar buningga sendan boshqasi qodir bo'la olmaydi deganlik bo'ladi desa,
Yana ba'zilar umidlarimizni yo'qqa chiqarmag'aysan deganlik bo'ladi deydi. Yana ba'zilar bizga tinch omonlik ato qilgin deganlik bo'ladi deydi. Yana ba'zilar amin Allohning bandalariga bosilgan muhri bo'lib, Alloh bu muhr besilgan bandalarni ofatdan saqlab qoladi deydi. Yana ba'zilar amin shu kalimani deganlar erishilgan jannatga bir martaba deydi. Yana ba'zilar u Allohning ismlaridan biri deydi. Lekin bu qarashni muhaqqiqlar va ko'pchilik ulamolar rad qiladi. Yana ba'zilar bo'lsa amin arabchalashtirilgan ibronicha so'zdir deydi. Abu Bakr al-Varroq amin duoning va rahmat ilib erishishning energiyasidir deydi. Amin so'zi bir necha xil shaklda o'qildi. Ulamolar tuvandagi 4 xil shaklda bayon qilgan. Amindagi alifni so'zib mimni yenik o'qish. Bu eng to'g'ri o'qish shaklidir. Ikkinchi, alifni so'zmasdan o'qish. Bu ikkisi mashhur bo'lgan o'qish shaklidir. Uchinchi, zavarni zirga moyilroq qilib so'zib o'qish. Buni Vahidi Hamza bilan Kisoidan rivoyat qilgan. To'rtinchi, alifni so'zib mimni tashdid qilib amin deb o'qish. Buni Vahidi Hasan al-Basri bilan Husayn ibn Fazldan rivoyat qilgan. U mundaq deydi. Bu rivoyatni inchga tadqiq qilganda İmam Ja'far Sodiqning amin ning ma'nosi umidlarimizni sana bog'ladik, sen ulug'dirsan, umidlarimizni yo'qqa chiqarmagin degan bo'ladi degan so'zga boradi. Bu to'rtinchisi to'limi g'ayri bo'lib, ko'pchilik tilshunoslar bunday o'qishni avom xalqning xatoliklari jumlasidan deb qaraydi. Ba'zi Shofiy ustozlarimiz aminni mushu 4-xil shaklda desa, namozi buzildi deydi. Tilshunoslar arab tili qoidasi bo'yicha amin deb to'xtash lozim. Chunki amin degan bu kalima emliq so'zlar o'rnidadir. Agar to'xtamay qo'shib o'qsa, ikki sokin bir o'rinda kelib qolgan bo'lganlikdan ayna kayfa kalimalarga o'xshash nunni zavar o'qiydi. Ya harfidan keyin zir o'qish tilga egri bo'lg'achqa zir o'qimaydi deydi. Bular amin degan so'zga munosabatlik bayonlarning xulosasidir. Tahzibul asma'i vel lug'at ism va so'zliklarni tuzitish nomli kitobimda bu vaqtdagi ko'plagan qarashlarni dalil isbotlari bilan akilib tafsiriy so'zlab o'tdim. Ulamolar namozda imomningmi, iqtido qiluvchiningmi va yolg'iz namoz o'quvchiningmi amin deyishi mustahab. İmam va yolg'iz namoz o'quvchi ullik qiroat qilinadigan namozlarda aminni ullik deydi degan. İqtido qiluvchining ullik deyishda ulamolar orasida ixtilof bor. Birinchi, ullik deydi. Bu to'g'ri bo'lgan qarashdir. Ikkinchi, ullik demaydi. Uchinchi, jamoat ko'p bo'lsa ullik deydi, undaq bo'lmasa ullik demaydi. İqtido qiluvchi imomdan burun emas, keyin emas, balki imom bilan tang amin deydi. Buning dalili Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning sahih hadisdagi buni so'zdir. İmom vala bollin desa amin danglar. Bir kishining amin deyishi farishtalarning amin deyishga udul kelib qolsa, uning ilgirki gunohlari afo qilindi. Ammo Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning sahih hadisdagi İmam amin desa, sizlarmi amin danglar degan so'zning ma'nosi bo'lsa, imom amin deyishga tamshilganida deganlik bo'ladi. Shofiy ustozlarimiz namozda iqtido qiluvchining imom bilan tang deyishi mustahab bo'lgan amindan boshqa bir so'z yo'qdir. Amindan boshqa so'zlarni iqtido qiluvchi imomdan keyin deydi degan. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuvanda huzurlarda İmam Nevevi rahimahullah'ın Qarilarning adab qoidalari nomli kitobining davomi. Tilovat sajdasining hukmi. Tilovat sajdasi ahamiyat berishga tegishli amallarning biridir. Chunki ulamolar tilovat sajdasi qilishning buyurilganligida birlikka kelgan. Ammo bu yerdagi buyruq mustahablikni bildiramdi yoki vojibliknimi degan masalada o'xshamagan qarashlar bo'lgan. Ko'pchilik ulamolar vojib emas, balki mustahab deb qaraydi.
Bu Ömer ibn Hattab, ibn Abbas, Salman Farisi, İmran ibn Hüseyin, Malik, Evzai, Şafii, Ahmet, İshak, Ebu Sevr, Davud radıyallahu anhulardan karşıdır. Ebu Hanife rahimahullah vacip deydi. Ve Allah Teala'nın ular yani müşrikler nimişka iman etmeydi. Ularning yanında Kur'an okulgan çağda nimişka secde kılmaydı degan oyatini delil kıldı. Köpçülük ulamalar Ömer radıyallahu anhudan sahih rivayet kılınan tövendeki vakalikini delil kıldı. Bir cuma günü Ömer radıyallahu anhu minberde turup Nahl suresini okup secde ayeti kelgende minberden çöp secde kılıbıdı, kişilerimi billa secde kıldı. Keyingi cuma günü yana şu sureni okup secde ayeti kelgende ey halayık biz secde ayetini okusak secde kılgan kişi to'g'ri qilgan bo'ladi. Agar secde qilmasa gunoh bo'lmaydi dedi va o'zi secde qilmadi. Bu hadisni İmam Buxoriy rivoyat qilgan. Ömer radhiyallohu anhuning bu so'zi va harakati tilovat secdasining vojib emasligining ochiq dalilidir. Abu Hanife rahimahullah dalil qilgan oyatga berilgan javobimiz bo'lsa, aniqdir. Bu oyatda kofirlarning Qur'onni inkor qilib secde qilmaganligi ayblangan. Buni Alloh taoloning secde oyatidagi secde oyatidan keyingi balillazina kafaru yukazzibun balki kofirlar haqiqatni inkor qiladi degan so'zini ifodalaydi. Sahihaynda Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, u payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga Najm surasini o'qib berganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam secde qilmagan. Yana Sahihaynda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning Najm surasida secde qilganligini rivoyat qilingan. Bu tilovat secdasining vojib emasligini ifodalaydi. Secde oyatlarining soni va o'rinlari. Secde oyatlarining soni İmam Şafii va ko'pchilik ulamolarning biz tanlagan qarashicha 14 bo'lib, ular A'rof, Ra'd, Nahl, Isro, Maryam surlarida, Haj surasida 2 o'rinda, yana Furqon, Naml, Sajda, Fussilat, Najm, Inshiqoq, Alaq qatorliq surlardadir. Sad surasiga secde oyatida secde qilish mustahab bo'lib, u secde qilish keskin bo'yilgan oyatlardan emas. Sahih Buxoriyda İbn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi. Sad surasiga secde oyati secde qilish vojib bo'lgan oyatlardan emas. Shundaqdimi men payg'ambar alayhisalomning Sad surasini o'qiganda secde qilganligini ko'rgan. Bu İmam Şafii qatorliq ulamolarning qarashidir. İmam Ebu Hanife rahimahullohmi secde oyatlari 14 deydi. Lekin u Haj surasidagi 2 secde oyatining o'rniga Sad surasidagi secde oyatini hisoblaydi va uni secde qilish vojib bo'lgan oyatlar qatoriga qo'shadi. İmam Ahmad rahimahullohdan 2 xil rivoyat bor. Biri İmam Şafiining qarashi bilan o'xshash. Yana biri Sad surasiga secde oyatini qo'shib, secde oyatlari 15 deb qarash. Bu ham Şafii ulamolaridan Abul Abbas ibn Surayj ve Ebu İshak el-Mervezi'nin qarşıdır. İmam Malik'ten 2 xil rivayet var bulup, biri İmam Şafii'nin qarşı o'xshash. Amma meşhur qarşılı bolsa, secde oyatları 11 ayet deydi. U Haj surasining 2 secde oyatini ve Najm, Inshiqoq, Alaq suralaridagi secde oyatlarini hisoblamaydi. Bu ham İmam Şafii'nin ilgiriki yana bir qarşıdır. To'g'ri bo'lgan qarash biz ilgiri bayon qilganimizdir. Sahih hadislar shuni ko'rsatib turmoqda. Secde oyatlarining o'rinlariga kelsak, A'rof surasining eng oxirgi oyati, Ra'd surasining bil g'uduvi val asal degan oyati, Nahl surasining va yaf'aluna ma yu'marun degan oyati, Isro surasining va yaziduhum khushu'a degan oyati, Maryam surasining kharru sujjadan va bukiya degan oyati, Haj surasining birinchi secde oyati hisoblangan İnnalloha yef'alu ma yasha degan oyati. İkinci secde oyati hisoblangan vef'alul khayra la'allakum tuflihun degan oyati. Furqon surasining va zadahum nufura degan oyati. Naml surasining Robbul arshil azim degan oyati. Sajda surasining va hum la yastakbirun degan oyati. Fussilat surasining va hum la yasamun degan oyati. Najm surasining oxirgi oyati. Inshiqoq surasining la yasjudun degan oyati va Alaq surasining oxirgi oyatidir. Sajda oyatlarining o'rinlari to'g'risida Fussilat surasining oyatidan boshqalarida tilga olgudek ixtilof yo'q.
Fussilet suresidagi sayda oyatida İmam Şafii ve onun şagirdleri sözlep ötkenimizdek ve hum la yes'amun degan oyatdan keyin sayda qiladi deb qaraydi. Bu hem Said ibn Musayyib, Muhammed ibn Sirin, Ebi Vail Shaqiq ibn Salama, Sufyan Savri, Ebu Hanife, Ahmed ve İshak ibn Rahavi qatorliqlarning qarshidir. Başqa ulamalar Allah Taala'nın in kuntum iyyahu ta'budun degan so'zning keyin sayda qiladi deb qaraydi. Bu qarashni İbn Munzir, Ömer ibn Xattab radhiyallohu anhu, Hasan al-Basri, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu'ning shogirdlari İbrahim Naxai, Abu Salih, Talha ibn Musarrif, Zubayd ibn Haris, Malik ibn Anas ve Lays ibn Sa'd qatorliqlardan rivoyat qilgan. Bu yana ba'zi Şafii ulamalarining qarshidir. Buni Bag'aviy at-Tahsib nomli kitobida rivoyat qilgan. Şafii ulamalaridan Abul Hasan Ali ibn Sa'id al-Abdarining Al-Kifoya fi ixtilafil fuqaha nomli kitobidagi bizning qarshimizda Naml surasida Alloh taolaning va ya'lamu ma tukhfuna va ma tu'linun degan so'zda sayda qilindi. Bu ko'pchilik faqihlarning qarshidir. İmam Malik bo'lsa Alloh taolaning Rabbul Arshil Azim degan so'zda sayda qilindi deb qaraydi. Degan so'zga kelsak, uning bizning Şafiilarning va ko'pchilik faqihlarning qarshi deb keltirgan bu naqli noma'lum hamda maqbul emas. Balki Şafii mazhabga bundoq bayonlarni so'rab kelish ochiq xato. Chunki qo'limizga Şafii ustozimizning kitoblari Alloh taolaning Rabbul Arshil Azim degan so'zda sayda qilinganligini aniq ifodalab turmoqda. Axiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Tüvende huzurunlarda İmam Nevevi Rahimahullah'ın Qarilarının Edeb Qaydaları namlı kitabının devamı. Tilavet secdesinin durus buluşunun şartları. Tilavet secdesinin hükmü nafl namazının hükmü bilen okşaş bulup, onunla nafl namazga şart kılınğandek taharet ediş, nicasetlerden paklanish, qibla yüzlenish, avrat yepish qatorliqlar shart qilindi. Shuning uchun badani yoki kiyimida pokizlamasa bo'pti deb aytilmaydigan nijoset bor kishining va tahoratsiz kishining tilovat sajdasi qilishi haromdir. Faqatda tayammum qilish durust bo'lgan ahvollarda tayammum qilib tilovat sajdasi qilsa bo'ladi. Qiblaga yuzlanmasdan tilovat sajdasi qilishmi haromdir. Faqatda safarda qiblaga yuzlanmasdan nafl namoz o'qisa durust bo'lgan ahvollarda qiblaga yuzlanmasdan tilovat sajdasi qilsa durust bo'ladi. Bu birlik kelingan masaldir. Namazda sajda qilish keskin vojib bo'lmagan oyatlarni o'qiganda sajda qilishning hukmi. Sad surasidagi sajda oyatini sajda qilish vojib bo'lgan oyatlar jumlasidan deb qaraydigan ulamolar bu oyatni namozda yoki namozning sirtida o'qisin, boshqa sajda oyatini o'qiganda sajda qilgan o'xshash sajda qilish lozim deydi. Ammo Sad surasidagi sajda oyatini sajda qilish keskin bo'yilgan oyatlardan emas deb qaraydigan İmam Şafii qatorliq ulamolar bu oyatni namoz sirtida o'qisa, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sajda qilganlik uchun sajda qilish mustahab bo'ladi. Ammo namoz ichida o'qisa, sajda qilsa bo'lmaydi. Agar bilmay yoki unutib qilib sajda qilib solsa, namozi buzilmaydi deydi. Agar bilib turib sajda qilgan bo'lsa, namozga tava bo'lmagan bir amalni qo'shib qo'yganlik uchun bu namozi xuddi namozda turib shukr sajdasi qilsa, namozi ixtilofsiz holda buzib ketgandek buzib ketadi. Bu Şafii mazhabidagi to'g'ri qarashdir. Yana bir xil qarashda tilovat sajdasi namozga aloqador amal bo'lganlik uchun namozi buzilmaydi deyilgan. Navoda İmam Sad surasidagi sajda oyatini sajda qilish keskin bo'yilgan oyatlardan deb qarab sajda qilsa, iqtido qiluvchi undaq deb qaramasa imomga ergashmaydi. Balki imomdan ayrilib namozni yolg'iz davomlashtiradi yoki o'rtirib imomni kutib turadi. Agar imomni kutib tursa, savallik sajdasi qilamdi. Bu masalada ikki xil qarash bor. Şafii mazhabiga kuchli qarashga asosan sahvallik sajdasi qilmaydi. Tilovat sajdasi qilgan kishilar namozda yoki namozning sirtida sajda oyatini o'qigan, tinishgan yoki ixtiyorsiz anglab qolgan bo'lsa, suv ishiltib yoki tayammum qilib tahorat olgan kishi sajda qilish kerak bo'ladi.
Lekin İmam Şafii rahimehullah ixtiyorsiz anlab qolgan kishining sayda qilishni anglagan kishining sayda qilishni ta'kidlaganimdek ta'kidlamayman deydi. Bu Şafii mazhabidagi to'g'ri qarashdir. Şafii ulamalaridan İmamul Haramayn el-Juvayni ixtiyorsiz anlab qolgan kishi sayda qilmasin bo'ladi deydi. Lekin avvalgisi Şafii mazhabidagi to'g'ri qarashdir. Secde ayeti namazı okulsun yoki namazın sırtida okulsun, o'quvchi secde qilsin yoki qilmasin, tinishgan va ixtiyorsiz anglab qolgan kishilar secde qilishi lozim. Bu Şafii ulamalarining nazardagi to'g'ri mashhur qarashdir. Bu ham İmam Ebu Hanife rahimahullohning qarashidir. Şafii ulamalaridan El-Bayan nomli kitobning muallifi secde ayetini namoz o'qigan kishining qiroatini anglagan namozning sirtidagi kishi secde qilmasin bo'ladi deydi. Şafii ulamalaridan seydalani mundaq deydi. Seyda ayetini o'quvchi seyda qilmasa, boshqalar seyda qilmaydi. To'g'risi avvalgi qarashdir. Tilovat qiluvchi musulmon yoki kofir bo'lsin, balog'atga yetgan yoki norisida bo'lsin, tahoratlik yoki tahoratsiz bo'lsin, er yoki ayol bo'lsin, hukm o'xshashdir. Bu ham Abu Hanifaning qarashidir. Ba'zi Şafii ustozlarimiz seyda ayetini kofir, kichik bola, tahoratsiz kishi mez qatorliqlar o'qisa, o'ng'an kishi secde qilmasin bo'ladi deydi. Bir qism salaf ulamalari secde ayetini ayol kishi o'qisa, o'ng'an kishi secde qilmasin bo'ladi deydi. Bu qarashni Ibn Munzir, Qatada, Malik, Ishaqlardan rivoyat qilgan. Biz ilgari deb o'tganimizdek to'g'risi avvalgi qarashdir. Secde ayeti bar joyini tanlab o'qish. Bu bir yoki ikki oyatni o'qib secde qilishni ko'rsatadi. İbn Munzir, Sha'bi, Hasan Basri, Ibn Sirin, Naxai, Ahmad, Ishaq qatorliqlarning bunda qilishni makruh deb qaraydiganligini rivoyat qilgan. İmam Ebu Hanife, Muhammad ibn Hasan, Abu Savr qatorliqlar hech qisi yo'q deb qaraydi. Bu bizning mazhabimizga uyg'undir. Namozdagi tilovat sajdasiga munosabat hukmlar. Yalğız namaz o'qigan kishi secde oyatini o'qigan bo'lsa, secde qiladi. Mubodo tilovat sajdasini shu vaqtda qilmay, ruku qilgandan keyin qilmoqchi bo'lsa, durust bo'lmaydi. Agar bilib turib shunday qilgan bo'lsa, namozi buzildi. Agar rukuga egilib turdi, ammo rukuga to'liq berib bo'lolmagan bo'lsa, tilovat sajdasi qilish durust bo'ladi. Yalğız namoz o'qiyotgan kishi yana bir namozdagi kishining yoki boshqa bir kishining secde oyatini o'qiganligini anglab secde qilishi durust bo'lmaydi. Agar durust bo'lmaydiganligini bilib turib secde qilgan bo'lsa, namozi buzildi. Namozni jamoat bo'lib o'qigan mazkur kishi imom bo'lgan bo'lsa, jamoat bo'lib o'qilgan bu namozning hukmi yolg'iz namoz o'qigan kishining hukmi bilan o'xshashdir. Imom tilovat sajdasi qilsa, iqtido qiluvchining imom bilan birga secde qilishi vojibdir. Agar iqtido qiluvchi secde qilmasa, namozi buzib ketadi. Imom secde qilmasa, iqtido qiluvchining secde qilishi durust bo'lmaydi. Iqtido qiluvchi secde qilib qolsa, namozi buzildi. Lekin namoz o'qib bo'lgandan keyin iqtido qiluvchining secde qilib o'tishi mustahab, ammo cho'qin qilishi lozim emas. Iqtido qiluvchi imomning tilovat sajdasi qilganligini bilmay qilib, imom sajdadan beshini ko'tarib bo'lgan bo'lsa, iqtido qiluvchi secde qilmaslikda o'zirlik hisoblanadi. O'z oldiga secde qilishi durust bo'lmaydi. İmamның secdega borganligini imom tilovat sajdasi qilayotganda bilgan bo'lsa, secde qilishi vojib bo'ladi. Mubodo iqtido qiluvchi secdega egilayotganda imom sajdadan beshini ko'tarayotgan bo'lsa, beshini ko'tarmay imom bilan birga secde qilaverishi durust bo'lmaydi. Shundaqla imom bilan birga secdega borgan tani ojiz kishimi imomning harakati chaqqan, o'zining harakati osi bo'lganlikdan secdega berib bo'lishdan ilgari imom beshini ko'targan bo'lsa, tilovat sajdasi qilmasdan imom bilan birga qaytadi. Iqtido qilib namoz o'quvchi secde oyatini o'zi o'qigan yoki iqtido qilayotgan imomidan boshqa kishining o'qiganligini anglagan bo'lsa, secde qilishi durust bo'lmaydi. Agar secde qilsa, namozi buzildi. Uning secde oyatlarini o'qishi yoki imomdan boshqalarning qiroatiga quloq solishi makruhdir. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Ve de huzurunlarda İmam Nevevi Rahimahullah'ın Qarilarning Adab Qoidalari nomli kitobining davomi. Tilovat sajdasining vaqti. Ulamolar o'qigan yoki anglagan sajda oyati oxirlashgan hamon sajda qiladi. Agar sajda qilishni kechiktirgan, vaqt bek uzrab ketmagan bo'lsa, sajda qiladi. Agar vaqt uzrab ketsa, sajdaning vaqti o'tib ketgan bo'ladi. Xuddi kun tutilish namozining qazosini qilmagandek, Şafii mazhabidagi sahih, mashhur qarashga asoslanganda qazosini qilmaydi deydi. Ba'zi ustozlarimiz bu masalada bomdod, peshin qatorliq namozlarning sunnatining qazosini qilgandek, bu sajdaning qazosini qiladi deydigan ojiz bir qarashmi bor degan. Sajda oyatini taharatsiz o'qib yoki anglab uzun o'tmay tahorat olgan bo'lsa, sajda qiladi. Vaqt uzrab ketsa, Şafii mazhabidagi ko'pchilik olimlar tanlagan to'g'ri qarashda sajdaning vaqti o'tib ketgan bo'ladi. Sajda qiladi deydigan yana bir qarash bo'lib, bu Şafii ustozlarimizdan İmam Bag'aviyning tillashidir. Bag'aviy rahimahulloh azon ovozini anglab turib muazzin bilan billa azon kalimalarini takrorlayolmagan kishi namozdan keyin takrorlagandek tilovat sajdasini tahorat olgandan keyin vaqt uzrab ketsimi qazosini qiladi deb qaraydi. Bu yerdagi vaqtning uzrab ketishi Şafii mazhabidagi tanlangan qarashga asoslanganda örf odatga qarab bekitildi. Alloh eng yaxshi bilguchidir. Sajda oyatlarini takror o'qishni hukmi. Agar sajda oyatlarining hammasini yoki bir nechasini bir o'rinda o'qigan bo'lsa, har bir sajda oyati uchun bir sajda qiladi. Bu masalada ixtilof yo'q. Bir sajda oyatini bir necha o'rinda takror o'qigan bo'lsa, har bir qatim o'qigan uchun birdan sajda qiladi. Bu ham ixtilof yo'q masaladir. Agar bir sajda oyatini bir o'rinda takror o'qigan bo'lsa va birinchi qatim o'qiganda sajda qilmagan bo'lsa, oxirida qilgan bir sajda hammaga kifoya qiladi. Agar tunji qatimlik uchun sajda qilgan bo'lsa, buningda 3 xil qarash bor. Birinchi, oldinqisining hukmini ado qilib bo'lgandan keyin sabab yangilanganligi uchun har bir qatim sajda oyatini takror o'qisa, birdan sajda qiladi. Bu eng to'g'ri bo'lgan qarashdir. Ikkinchi, birinchi sajda hammaga kifoya qiladi. Bu İbn Suraj ve Ebu Hanife rahimehullohlarning qarashidir. Şafii ulamolaridan Al-Udda nomli kitobning muallifi mushu qarash bo'yicha fatvo berildi deydi. Bu ham Şafii ulamolaridan Zohid Shayx Nasir al-Maqdisiyning tillashidir. Uchinchi, ikki sajda orasidagi vaqt uzrab ketsa sajda qiladi. Undaq bo'lmasa, birinchi sajda kifoya qiladi. Bir sajda oyatini bir rakatda takror o'qigan bo'lsa, bir sajda oyatini bir o'rinda takror o'qiganga o'xshash bu vaqtda 3 xil qarash bor. Agar 2 rakatda takror o'qigan bo'lsa, 2 o'rinda takror o'qiganga o'xshash takror sajda qiladi. Bu masalada ixtilof yo'q. Uloqqa mingan kishining tilovat sajdasi qilishining hukmi. Safarda uloq ustida ketib o'tib sajda oyat o'qigan bo'lsa, ishorat bilan sajda qilsa bo'ladi. Bu bizning va İmam Malik, Ebu Hanife, Ebu Yusuf, Muhammad, Ahmad, Zufar, Davud rahmetullahi alayhim ecmain qatorliqlarning qarashidir. Ba'zi Hanefi ulamolari sajda qilmasin bo'ladi deb qaraydi. To'g'risi ko'pchilikning qarashidir. Ammo yurt ichida uloqqa minib ketib o'tib sajda oyat o'qigan kishining ishorat bilan sajda qilishi durust bo'lmaydi. Sajda oyatini namozda o'z o'rnidan boshqa o'rinlarda o'qishning hukmi. Agar sajda oyatini namozda Fatihadan burun o'qib solgan bo'lsa, sajda qilish lozim. Ammo rukuda yoki sajdada o'qigan bo'lsa, sajda qilishi durust bo'lmaydi. Chunki qiroatning o'rni qiyomdir. Navoda sajda oyatini o'qib, sajdaga ketib o'tib, Fatihani o'qimaganligida shaklanib qolgan bo'lsa, sajda qilaveradi. Keyin qiyomga qaytib Fatihani o'qiydi. Chunki tilovat sajdasini kechiktirishga bo'lmaydi. Sajda oyatini arab tilidan boshqa tilda o'qishning hukmi. Muboda sajda oyatining farscha tarjimasini o'qigan bo'lsa, bizning ya'ni Şafii mazhabidagilarning qarashimizda xuddi sajda oyatini tafsir qilganga o'xshash sajda qilmasin bo'ladi. İmam Ebu Hanife rahimehulloh sajda qilish lozim deydi. Sajda oyatini tilovat qiluvchining sajdasi bilan anglaguvchining sajdasining munosabat yo'qligi. Sajda oyatini anglaguvchi sajda oyatini tilovat qiluvchi bilan sajda qilgan bo'lsa-mu, uningga bog'lanmaydi. Shuningdek, uningga iqtido qilishni niyat qilmaydi. Uningdan burun sajdadan beshni ko'tarsa bo'ladi. İmamning sajda oyatini o'qishining hukmi.
Bizning Şafiilarning qarshimizda qiroat unli qilingan namozlarda bo'lsin yoki unsiz qilingan namozlarda bo'lsin, imomning sayda oyat o'qishi makruh emas. İmam qachon sayda oyat o'qisa, shu chog'da sayda qiladi. İmam Malik imomning sayda oyat o'qishi unlik yoki unsiz qiroat qilingan namozlarda makruh deydi. İmam Abu Hanifa bilan İmam Ahmad qiroat unsiz qilingan namozlarda makruh, unli qilingan namozlarda makruh emas deydi. Namaz o'qish cheklangan vaqtlarda tilovat sajdasi qilishning hukmi. Biz, ya'ni Shafiy mazhabidagilar namoz o'qish cheklangan vaqtlarda tilovat sajdasi qilish makruh emas deb qaraymiz. Bu Shabi, Hasan al-Basri, Salim ibn Abdullah, Qasim, Ata, İkrime, Abu Hanifa, Ray ahli qatorliqlarning qarashidir. Bu İmam Malikning bir qarashidir. Buni yana bir to'p ulamolar makruh deb qaragan. Ularning ichida Abdullah ibn Umar, Said ibn Musayyib, Ishaq ibn Rahavi, Abu Savir qatorliqlar bor. Bu İmam Malikning yana bir qarashidir. Rukuning tilovat sajdasining o'rnida turganligi. Sajda qilish imkoniyati bor bo'lgan normal ahvolda ruku tilovat sajdasining o'rnida tura olmaydi. Bu bizning va ko'plagan ilgirki va keyingi ulamolarning qarashidir. İmam Abu Hanifa rahimahulloh ruku tilovat sajdasining o'rnida turdi deydi. Ko'pchilik ulamolarning dalili bo'lsa, tilovat sajdasini namozning sajdasiga qilgan qiyos bo'lib, sajda qila olmaydiganlar namozning sajdasini bir oz egilib qilgandek, tilovat sajdasini bir oz egilib qilsa bo'ladi. Tilovat sajdasini qilish usuli. Shunisi aniqki, tilovat sajdasi qilmoqchi bo'lgan kishi yo namozning ichida, yo namozning sirtida bo'ladi. Namozning sirtida sayda oyat o'qigan kishi sayda qilmoqchi bo'lsa, tilovat sajdasi qilishni niyat qiladi va sajdani boshlash uchun takbir aytadi. Takbir bilan tang namozning takbir tahrimisi. Boshlash takbirida ko'targanda qo'llarini ikki minusi barobarda ko'taradi. Undan keyin sajdaga tushish uchun yana takbir aytadi. Bu takbirda qo'llarini ko'tarmaydi. İkinci takbir mustahab, shart emas. Bu takbirning hukmi namozning takbir tahrimidan boshqa takbirlarning hukmi bilan o'xshashdir. Ammo birinchi takbir, ya'ni takbir tahrimi to'g'risida Shafiy ulamollari orasida uch xil qarash bor. Birinchisi, u ruknidir. Unsiz sajda to'g'ri bo'lmaydi. Bu ko'pchilik ulamolarning qarashi bo'lib, uchta qarashdir. İkincisi, mustahab. Navoda o takbir tushilmay qolsa-mu, sajda durust bo'laveradi. Bu Shayx Abu Muhammad al-Juwaynining qarashidir. Üçüncüsü mustahab emas. Allah en yaxshi biluvchidir. Agar sajda qilmoqchi bo'lgan kishi o'ri turayotgan kishi bo'lsa, o'ri turgan holatida sajdani boshlash uchun takbir aytadi. Undan keyin sajdaga tushib o'tib yana takbir aytadi. Agar o'tirgan kishi bo'lsa, bir qism Shafiy ustozlarimiz uning o'rnidan turishi mustahab. U o'rnidan turib, aslida o'ri turib tilovat sajdasi qilmoqchi bo'lgan kishiga o'xshash takbir aytib sajdaga boradi deydi. Bu qarashning dalili tilovat sajdasini namozning sajdasi va takbir tahrimisiga qilingan qiyosdir. Shafiy ustozlarimizning qatillaridan Shayx Abu Muhammad al-Juwayni, Qozi Husayn va uning ikki shogirdi At-Tatimma va At-Tahsib nomli kitoblarning mualliflari va muhaqqiq imom Abul Qasim Rafi'i qatorliqlar buni ochiq so'zlagan va muqimlashtirgan. İmamul Haramayn, ikki haram imomi al-Juwayni dadisi Shayx Abu Muhammadning bu qiyosni rivoyat qilgan bo'lib, raddiya berib mundoq degan. Bu qiyosning manbasini kitoblarda zikr qilinganligini ko'rmadim. İmamul Haramaynning bu so'zi nihoyat kuchli so'zdir. Chunki bu vaqtda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan va biz aytishadigan salafdan hech qanday rivoyat kelmagan. Ko'pchilik ustozlarimiz ham buni tilga olmagan. Allah en yaxshi biluvchidir. Sajda qilganda sajdaga berish va tasbih etish usuliga munosabatlik adab qoidalariga rioya qilish lozim. Sajdaga berish usuliga munosabatlik adab qoidalari shuki, ikki qo'lini yerda, ikki mo'sini yon taraf udulda qo'yish, barmoqlarini juplab qiblaga qaratish, barmoqlarini kiyimining yangidan chiqarish, yerga bevosita tekkizish, erlar jaylikini biqiniga, qo'rsqini yo'tisiga chaplab olmasligi, ayollar va qo'shnilar qo'rsqini yo'tisiga chaplab verishi, beshini tuvan, uchisini egiz qilib sajda qilish,
peshonasi va burnini yerga to'liq tekkizish, sajdini oldirmay to'liq ado qilish. Sajdada tasbih aytish masalasiga kelsak, Shofiy ustozlarimiz namozning sajdasida aytilgan Subhan robbiyal a'la degan tasbihni 3 qitim aytib bo'lgandan keyin Allahumma laka sajadtu va bika amantu va laka aslamtu sajada wajhi lillazi xalaqah va sawwarahu va shaqqa sam'ahu va basarahu tabarakallohu ahsanul xoliqin. Ey Allah, sana secde kıldım, sana iman ettim, sana boysundum. Yüzümni kuch qudrati bilan yaratgan, suratga keltirgan, uningga ko'z va quloqlarni o'rlashtirgan zotga secde qildim. Eng mahir yaratquchi Alloh ulug'dir. Va yana Subbuhun quddusur robbul malaikati var ruh. Allah ey nuqsonlardan pokdir, muqaddasdir. Malaikalar va Jibrilning Rabbidir deydi. Bular namazın secdelerinde kılıngan dualardır. Şafi ustazlarımız Allahümme ektubni biha indeke ecra ve da'i anni biha vizra ve ce'alha li indeke zuhra ve tekabbel minni kema tekabbelte min abdike Davud. Ey Allah, muşu secde sebeplik bana dergahımda bir sevap yazgın. Bir günahımda afu kılgın. Onu men için dergahımda saklap koygun. Ve onu benden Davud Aleyhisselam'dan qabul qilganda qabul qilgan deyish mustahab deydi. Bu tilovat secdesiga xos dua bo'lganligi uchun ahamiyat berish lozim. Ustoz İsmail Zarir o'zining At-Tafsir nomli kitobida İmam Şafii rahimahullohning tilovat secdesining duosida Subhan robbina in kana va'du robbina lamaf'ula. Ya'ni Parvardigorimiz pokdir. Parvardigorimizning va'dasi cho'qim o'rinlandi deyishni tanlovligini tilga oladi. Bu naqlni İmam Şafii'den hech kim rivoyat qilib bakmagan bo'lsa-mu, lekin bu yaxshi qarashdir. Chunki Qur'onning sajdada Subhan robbina in kana va'du robbina lamaf'ula deganlarni maqtaqanligi ochiq oshkoradir. Shuning uchun sajdada bu zikrlarning hammasini o'qish va shuning bilan birga dunyo va oxirat ishlaridan qolgan narsalarni tilab duo qilish mustahabdir. Bu zikrlarning ba'zisini o'qisimi tasbih etgan bo'ladi. Navoda asla tasbih etmagan bo'lsa-mu, xuddi namozning sajdalarida tasbih etmasa-mu, sajda ado bo'lgandek, tilovat sajdasimi ado bo'laveradi. Zikr tasbihlarni etib bo'lgandan keyin takbir aytib beshini ko'taradi. Ondan salom berish lozimmi? Bu masalada İmam Şafii'den mashhur ikki xil qarash ochiq rivoyat qilingan. Birinchi, shogirdlarning ko'pchiligi tanlagan sahih qarash. Tilovat sajdasini takbir tahrim bilan boshlaganlik uchun salom berish lozim. Bu vaqtda tilovat sajdasi janoza namoziga o'xshagan bo'ladi. Buni Abu Bakr ibn Abi Davud sahih sanad bilan Abdullah ibn Mas'uddan rivoyat qilgan, buni rivoyatni kuchlantiradi. Abdullah ibn Mas'ud sajda oyatini o'qisa, sajda qilib bo'lgandan keyin salom beradi. Ikkinchi xil qarash, namozda tilovat sajdasi qilsa salom bermagandek, salom bermasin bo'ladi. Chunki Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning salom berganligi naql qilingan. Birinchi qarash bo'yicha salom berish lozim desak, tashahhudni o'qish lozimmi? Bu masalada ikki xil qarash bor. To'g'risi, tilovat sajdasi qiyomga muhtoj bo'lmagandek, tashahhudga muhtoj emas. Ba'zi Şafii ustozlarimiz salom va tashahhud masalasini birlashtirib, bu ikkisida tuvandagidek 3 xil qarash bor degan. Birinchi, sahih bo'lgani tashahhud o'qish zarur emas, salom berish zarurdir. Ikkinchi, hech qaysi zarur emas. Uchinchi, ikkilisini qilish lozim. Muhammad ibn Sirin, Abu Abdurrahman Sulami, Abu Ahvas, Abu Qilaba, Ishaq ibn Rahawi qatorliq salaflar salom berish lozim deb qaraydi. Hasan al-Basri, Said ibn Jubayr, İbrahim Naxai, Yahya ibn Vassab, İmam Ahmad qatorliq salaflar bo'lsa, salom bermaydi deb qaraydi. Yuqorida bayon qilganlarimiz namoz sirtidagi tilovat sajdasiga munosabat hukmlardir. İkinci xil ahvolda, ya'ni namozning ichida tilovat sajdasi qilganda, tilovat sajdasiga kirish uchun takbir tahrimi uchun takbir etmaydi. Sajda qilish uchun takbir etish mustahab, lekin bu takbirda qo'lini ko'tarmaydi. Sajdadan beshini ko'tarish uchun yana takbir aytadi. Bu ko'pchilik Şafii ulamolarining qarshiligi sahih, mashhur qarashdir. Şafii ustozlarimizdan Abu Ali ibn Abu Hurayra sajdaga berish uchunmi, sajdadan beshini ko'tarish uchunmi takbir etmaydi deydi. Lekin avvalgi qarash mashhurdir.
Namazning ichidagi tilovat sajdasining sajdaga berish va tasbih etish usuliga munosabatli adab qoidalarini namoz sirtidagi sajdaning hukmlarini so'zlaganda bayon qilib bo'lgan edik. Qo'shib qo'yilgan yana bir masala, tilovat sajdasi qiluvchining o'zi imom bo'lsa, sajda qilganda tasbihni bek ko'p etmaslik lozim. Agar iqtido qiluvchilarning ko'p tasbih etishni yaxshi ko'rganligini bilsa, ko'p tasbih etsa bo'ladi. Namoz ichidagi tilovat sajdasining beshini ko'targanda aram elib o'ltirmasdan turib ketadi. Buningda ixtilof yo'q bo'lib, buni ochiq tilga olgan olimlar nihoyat oz. Buni Qozi Husayn, Bag'aviy, Rafi qatorliq olimlar ochiq tilga olgan. Bu masalada tilovat sajdasi namoz sajdasidan farqlanadi. Sahih Buxoriy qatorliq hadis kitoblaridagi sahih hadislarda kelgan İmam Şafii tanlagan va ochiq bayon qilgan sahih qarash shuki, barliq namozlarning birinchi rakatida, 4 rakatlik namozlarning 3-rakatida ikkinchi sajdadan keyin orom olish uchun yengil o'tirib o'tish mustahabdir. Namozda tilovat sajdasidan beshini ko'targanda o'rnidan turish lozim. O'tirib bo'lgandan keyin solat oyat o'qib, ondan ruku qilish mustahab. Oyat o'qimasdan ruku qilishmi joiz. Va axiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Bismillahirrohmanirrohim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Tövende huzurunlarda İmam Nevevi Rahimahullah'ın Qarilarının Edeb Qaydaları namlı kitabının devamı. Kur'an okuş için en evzel vakitler doğrusunda. Şunu bilgin ki qiraatın evzeli namazlarda okulgan qiraattir. İmam Şafii qatorliq ulamalarning qarashida namozda qiyamni uzun qilish sajdani uzun qilgandan evzel. Namazın sirtidagi qiraatning avzili kech qiraatidir. Kechining oxirgi yarmi avvalgi yarmidan afzal. Namoz sham bilan xutdan oldida Qur'on o'qish mustahabdir. Ammo kunduzi bomdod namozidan keyin Qur'on o'qish afzaldir. Qur'on o'qish tegtakdan makruh bo'lgan hech bir vaqt yo'q. Abu Bakr ibn Abi Davud Mu'an ibn Rifa'adan u shayxlardan rivoyat qilgan ular asrdan keyin Qur'on o'qishni makruh deb qaraydi va u yahudiylarning dars o'qigan vaqti deydi degan rivoyatga kelsak, u asossiz qabul qilinmaydigan rivoyatdir. Qur'on o'qish uchun kunlar ichidan juma, dushanba, payshanba, arafat kunlarini, 10 kunlar ichidan Ramazonning oxirgi 10 kuni, Zulhijjaning avvalgi 10 kunini, oylar ichidan Ramazon oyini tanlash yaxshidir. Qiroatda oxirini topolmay to'xtab qolgan qori qanday qiladi? Qari oxirini topolmay to'xtab qilib, boshqalardan so'rasa, so'ralgan kishi Abdullah ibn Mas'ud, İbrahim Naxai, Bashir ibn Abi Mas'ud radhiyallohu anhulardan rivoyat qilingan adablarga rioya qilish lozim. Ular mundoq degan: biringlar qarindishdan biror oyatni so'ramoqchi bo'lsa, "Ma'u qandoq demay, uning oldidagini o'qib jim tursin. Bo'lmasa, uni adashtirib qo'ydi." Qur'on oyatlarini dalil keltirishning usullari. Qur'on oyatlarini biror masalaga dalil qilmoqchi bo'lsa, "Qalallohu ta'ala kaza." Alloh taolo mundoq dedi desimi, "Allohu ta'ala yaqulu kaza." Alloh taolo mundoq deydi desimi bo'ladi. Buning hech qanday bo'lmaydigan yeri yo'q. Bu ilgirki va keyingi olimlar amal qilib kelayotgan sahih va tanlangan qarashdir. Abu Bakr ibn Abi Davud mashhur tabiin Mutarrib ibn Abdullah ibn Shikhirning "Alloh mundoq deydi demanglar, balki Alloh mundoq dedi denglar" deganligini rivoyat qilgan. Mutarrib rahimahullohning "Alloh mundoq deydi" deyishdan to'sishi oyat hadislarga, sahobalar va ulardan keyingilarning ish izlariga xilofdir. Chunki Alloh taolo "Vallohu yaqulul haq", ya'ni Alloh haq so'zni deydi degan. Sahih Muslimda Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilishicha, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mundoq degan: Alloh taolo biror yaxshilik qilgan odam 10 hassa ortiq savobga ega bo'ldi deydi. Sahihul Buxoriyda Abu Talha radhiyallohu anhu mundoq degan: "Ey Rasululloh, Alloh taolo mundoq deydi: Yaxshi ko'rgan narsanglardan sarf qilmoqchi, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadaqa qilmoqchi, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar." Mana bu Abu Talha radhiyallohu anhuning Payg'ambar alayhisolamning huzuridagi so'zdir. Yana Sahih Muslimda Masruq rahimahulloh mundoq deydi: "Men Oysha radhiyallohu anhaga Alloh taolo
u ya'ni Muhammed Aleyhisselam Cibrilni haqiqatan ro'shan ufuqning sharqini ko'rdi demadimi desam, Alloh taoloning ko'zlari Allohni ko'rmaydi. Alloh ko'zlarini ko'rib turdi. Alloh bandalarga mehribondir, hammadan xabardordir deganligini anlamayotsamsan. Yana Alloh taoloning Allah har qanday odamga faqat vahiy orqali yoki parda orqasidan so'z qilgan deganligini anlamayotsamsan dedi. Oysha roziyallohu anha bu hadisda yana Alloh taolo ey payg'ambar, Parvardigoring tarafidan sana nozil qilinganning hammasini yetkazgan deydi degan. Yana Alloh taolo Allohdan bo'lak osmonlardagi va zamindagilar g'aybni bilmaydi. Ular yana xaloyiq qachon tirilganliklarini bilmaydi deydi degan. Salaflarning va keyingi ulamolarning buning o'xshash so'zlarini sanab tugatib bo'lmaydi. Alloh eng yaxshi bilguchidir. Qur'on xatmasining adablari va uning aloqador masalalar to'g'risida. Bu paragrafda bir necha masalani bayon qilamiz. Birinchi masala: Qur'on tamomlashning vaqti. Biz ilgari yolg'iz holda Qur'on o'qigan kishining Qur'onni namozda tamomlashining, bo'libmi bomdodning sunnatida yoki namoz shamning sunnatida tamomlashning mustahabligini, bomdodning sunnatida tamomlashning texmi afzal ekanligini, bir qatim kunduzning avvalida, yana bir qatim kechining avvalida tamomlashning mustahabligini, ammo namozning sirtida tamomlagan yolg'iz kishining yoki jamoat bo'lib tamom qilganlarning kunduzning avvalida yoki kechining avvalida tamomlashning mustahabligini, ba'zi ulamolarning kunduzning avvalida tamomlashni afzal deb qaraydiganligini bayon qilgan edik. İkinci mesele. Kur'an tamam bo'lgan kun shariatda ro'za tutish uchun cheklangan kunga udul kelimasilar ro'za tutish mustahab. Abu Bakr ibn Abi Davud o'zining sahih sanadi bilan Talha ibn Musarrib, Habib ibn Abi Sabit, Musayyib ibn Rafi qatorliq Kufalik tabiinlarning Kur'an tamam qilgan kunlari ro'za tutganligini rivoyat qilgan. Üçüncü mesele. Kur'an tamam bo'lgan so'ringa qatnashish kuchli tashabbus qilindi. Sahihinde kelishçe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayızlar ayollarının 7 günü çıkıp hayırlık işlerine ve Müslümanların duasına dahil buluşka buyurgan. Darimi ve Ebu Bekir İbni Abi Davud öz senetleri bilen İbn Abbas radıyallahu anhumanın Kur'an okuvatkan kişini közüşke adam koyduğanlığı. Kur'an tamam olmakçı işkenlikini İbn Abbas'a haber kılsa İbn Abbas'ın kelip Kur'an hatmesiga katışılganlığını rivayet kılgan. Ebu Bekir ibn Abi Davud iki sahih senet bilen Enes radıyallahu anhu'nun şagirti. Katta tabi'in Katade'nin Enes ibn Malik radıyallahu anhu Kur'an'ı tamam kılsa ailesidekilerini yıkıp dua kılattı diğerlikini rivayet kılgan. O yine sahih senetleri bilen katta tabi'in Hakim ibn Uteybe'nin bana Mücahit bilen Ebde ibn Abi Lubaba işçilen adam evetip biz hazır Kur'an'ı tamam kılış aldıda turvatimiz. Kur'an tamam bo'lganda duo ijobat bo'ladi. Shuning uchun sana odam avattoq dedi deganligini rivoyat qilgan. Ba'zi sahih rivoyatlarda Kur'an tamam bo'lgan yerga Allohning rahmati tushadi deyiladi deb kelgan. Abu Bakr ibn Abi Davud o'zining sahih sanadi bilan Mujohidning ular ya'ni sahobalar Kur'an tamam bo'lganda yig'latdi va Kur'an tamam bo'lganda Allohning rahmati tushadi deydi deganligini rivoyat qilgan. Dördüncü mesele. Kur'an tamam bo'lgandan keyin duo qilish kuchli tashabbus qilindi. Buning dalillerini biz ilgirki meselda bayon qilib bo'ldik. Yana Darimi o'z sanadi bilan Humayd al-Arajning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kimki Kur'an o'qib bo'lgandan keyin duo qilsa, uning duosiga 4 farishta amin deydi. Duoda yelinish, muhim ishlarni tilga ilib duo qilish, musulmonlarning podshohlarining ve başlıklarının tuzilishi haqida ko'proq duo qilish lozim. Hakim Abu Abdullah Nisaburi öz senedi bilen Abdullah ibn Mubarak radıyallahu anhu'nun Kur'an tamam qilgan chog'ida Müslüman erler ve Müslüman ayollar, mümin erler ve mu'mina ayollar haqida ko'p duo qilganligini rivoyat qilgan. Hakimning boshqalari ham shundaqroq rivoyat qilgan. Duo qiluvchi tuvandikidek mazmuni mo'l duolarni tanlashi lozim. اللهم أصلح قلوبنا وأزل عيوبنا وتولنا بالحسنى وزينا بالتقوى واجمع لنا خير الآخرة والأولى
وارزقنا طاعتك ما أبقيتنا. Ey Allah, qalblarimizni isloh qilgin, ayblarimizni yo'qotgin. Bizni yaxshi amallarni qilishga muvaffaq qilgin. Bizlarni taqvodorlik bilan bezigin. Bizlarga dunyo va oxiratning yaxshiliklarini tang bergin. Bizni hayotda qoldirsang, sana toat ibodat qilishga muvaffaq qilgin. Va yana Allahumma yassirna lil yusra va jannibna al usra va a'idna min shururi anfusina va sayyiati a'malina. وأعذنا من عذاب النار وعذاب القبر وفتنة المحيا والممات وفتنة المسيح الدجال. يا الله bizni yaxshi amallarni qilishga muyassar qilgin. Yomon amallardan yiroq qilgin. Nafslarimizning yomonliklaridan va yomon amallarimizning shumliqlaridan bizga panoh bergin. Bizni do'zax azobidan, qabr azobidan, hayot mamat fitnalaridan va dajjalning fitnalaridan saqlab qolgin. اللهم إنا نسألك الهدى والتقوى والعفاف والغنى. Ey Allah, senden hidayet, takvadarlık, paklık ve bihacetik dileyimiz. اللهم إنا نستودعك أدياننا وأبداننا وخواتيم أعمالنا وأنفسنا وأهلينا وأحبابنا وسائر المسلمين وجميع ما أنعمت علينا وعليهم من أمور الآخرة والدنيا. Ey Allah, dinimizni, tinimizni, amellerimizin tükentisini, özümüzni, balaçaklarımızını, yaş görgen kişilerimizni, barlık Müslümanlarını sen bizge ve onlara inam kılgın dünya ve ahiretin nimetlerini sana emanet koyumuz. Allahümme inna nes'alukel affe vel afiyete fid dini ve dünya vel ahire ve cima' beynena ve beyne ahbabina fi dari kerametik bifadlike ve rahmetik. Ey Allah, senden dinimga ve dünya ahiretimge aman esenlik, afo tileymen. Fazlın ve rahmetin bilen biz ve dost yarılarımızı esil cennetlerde cem kılışımız tileymen. Allahümme aslih velatel muslimin ve veffikhum lil adli fi ra'ayahum el ihsan ileyhim ve şefakati aleyhim ve rifqi bihim ve i'tinai bi mesalihihim ve habbibhum ila ra'iyyeti ve habbibir ra'iyyete ileyhim. ووفقهم لصراطك المستقيم والعمل بوظائف دينك القويم. Ey Allah, Müslümanların başlıklarını ıslah kılgın. Onlarını puhralarga adil buluşka, puhralarga yaxşılık kılışka, puhralarga köyünüşke, puhralarga mulayim buluşka, köngül bilişke muvaffak kılgın. Onlarını puhralarını onlarga yaxşı görsetkin. Onlarını doğru yolga ve doğru dininin buyruklarına amel kılışka muvaffak kılgın. اللهم الطف بعبدك سلطاننا ووفقه لمصالح الدنيا والآخرة وحببه إلى الرعية وحبب الرعية إليه. يا الله, senin kulun bolgan sultanımızga rahim kılgın. Onu dünya ve ahiretlik yaxşı amellerini kılışka muvaffak kılgın. Onu puhralarını onunla yaxşı görsetkin. Sultanlar hakkında kelgen başka dualarını kılış, sultanlar hakkında kelgen başka dualarını kılış bilen birge yana bunu duanımı kılıdı. Allahümme erham nefsehu ve biladehu ve sun etba'ahu ve ecnadeh ve nsuruhu ala a'da'id dini ve sairil muhalifin ve veffikhu li izaletil münkerati ve izharil mahasini ve enva'il khayrat ve zidil İslam'a bisebebihi zuhura ve a'izzehu ve ra'iyyetehu i'zazen bahira. Ey Allah, onu ve onun şehirlerini kovdugun. Ergeç güçleri ve koşullarını himaye kılgın. Din düşmanları ve karşı çıkışçılarına karşı onunla yardım bergin. Onu yaman işlerini yokutup yaxşı işlerini berpa kılışka muvaffak kılgın. O arkalık İslam'ı texini kuşaytgin. Onu ve onun puhralarını aziz kılgın. Allahümme aslih ahvalel muslimin ve erhis es'alahum ve aminhum fi evtanihim ve qdi duyunahum ve afi merbahum ve nsur cuyuşahum وسلم غيابهم وفك أسراهم واشف صدورهم وأذهب غيظ قلوبهم وألف بينهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسولك صلى الله عليه وسلم وأوزعهم أن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه
وانصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق وجعلنا منهم. Ey Allah, musulmonlarning ahvolini isloh qilgin, mol bahosini arzon qilgin, ularni vatanlarda amin qilgin, ularni qarzlardan qutuldirgin, ularning kasallariga shifo bergin, qo'shinlarga yordam bergin, ularning yo'qolib ketganlarini salomat qilgin, asirlarni qutqizgin, dillarga shifolik bergin, ularning dillaridagi ochiqni yo'q qilib etgin, ularning orasini birlashtirgin, ularning qalblariga iymon va hikmat o'rnashtirgin, ularni payg'ambaringning yo'lida mustahkam qilgin, ularni sana bergan va'dalarga vafo qilishga muvaffaq qilgin, sening va ularning dushmanlariga qarshi ularga yordam bergin, bizni sen yordam bergan kishilar qatoridan qilgin. اللهم اجعلهم آمنين بالمعروف فاعلين به ناهين عن المنكر مجتنبين له محافظين على حدودك قائمين على طاعتك متناصفين متناصحين اللهم صنهم في أقوالهم وأفعالهم وبارك لهم في جميع أحوالهم. Ey Allah, ularni yaxshi ishlarni qilguchi va yaxshi ishlarga buyurguchi, yomon ishlardan yiroq bo'lguchi va yomon ishlardan to'squchi, sening belgilamalaringga rioya qilguchi, davomli sana itoat qilguchi, haqqoniyatchi, nasihat qilguchi va nasihat qabul qilguchi kishilardan qilgin. Ey Allah, ularni so'z va ish harakatlarida xatoliklardan saqlab qolgin. Ularning hamma ishlariga barakat bergin. Duo qilguchi duosini Elhamdülillahi Rabbil alamin hamdan yuafi ni'amah ve yukafi'u mazidah. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barikte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemine inneke hamidun mecid. Barlık maqtashlar olimlarning parvardigori Allohga xosdir. Allohga uning ne'matlariga va fazliga loyiq hamd sanolar bo'lsin. Ey Allah, İbrahim aleyhisselam ve uning oilasiga rahmat qilganingdek Muhammed aleyhisselam ve uning oilasiga rahmat qilgin. Ey Allah, İbrahim aleyhisselam ve uning oilasiga barakat ato qilganingdek Muhammed aleyhisselam ve uning oilasiga ikkala dunyoda barakat ato qilgin. Haqiqatan sen maqtashga loyiq buyuk zotdirsan. Bilen boshlaydi ham oxirlashtiradi. 5-masala. Qur'onni tamom qilib bo'lgandan keyin orqadan yana bir tamom qilish uchun yangidan boshlashi mustahabdir. Chunki salaflar ilgirkilar shunday qilishni yaxshi ko'radi. Va Anas roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan bunu hadisni dalil qiladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam eng yaxshi amal safardan kelib yana safar qilishdir deganda sahobalar bu nima gap ey Rasululloh deb so'radi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Qur'onni tamom qilib bo'lib yana yangidan boshlash deb javob berdi. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Assalamu alaikum ve rahmetullah. Tövende huzurunlarda İmam Nevevi Rahimahullah'ın Qarilarının Edeb Kayıtları namlı kitabının devamı. 7. bab. Barlık insanların Kur'an'a qarata diqqat qilishga tegishli adablar to'g'risida. Sahih Müslim'da rivoyat qilinishicha Tamim ad-Dari radhiyallohu anhu mundaq degan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam din samimiyatdir degan edi. Biz kimga deb so'rdik. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Allohga, Allohning kitobiga, Allohning rasuliga, musulmonlarning boshliqlariga va musulmonlar ummasiga deb javob berdi. Ölmalar Allah onlara rahmet kılsın. Allah'ın kitabına samimi buluş degan Kur'an'ın Allah'ın kalamı ekanligiga, Allah tarafından tushunilganligiga, hech bir maxluqning so'zining uni o'xshamaydiganligiga, barliq maxluqotlar uni o'xshashni maydonga keltirishga qodir bo'lolmaydiganligiga iymon keltirish, uni hurmatlash, loyiqida tilovat qilish, chiroyli o'qish, Qur'on tilovat qilinganda jim turish, harflarni to'g'ri talaffuz qilish, Qur'onni burumilmoqchi bo'lganlarning burumilashlardan, haddidan oshquchilarning chiqilishdan qo'g'dash, Qur'on ilib kelgan ahkomlarni tasdiqlash, hukmlarga amal qilish, Qur'on ilmlari va misollarni tushunish, va'z nasihatlardan ibrat olish, ajoyibotlar haqida tafakkur qilish, muhkam, ya'ni qoratmiligi aniq oyatlarga amal qilish, mutashabih,
ya'ni qaratmirqi noaniq oyatlarga iymon etish, umumiy va xususiy hukmlarni amaldan qoldirgan, ya'ni nasix va amaldan qolgan, ya'ni mansux hukmlarni tadqiq qilish, Qur'on ilmlarini tarqitish, Qur'on tarafga chaqirish qatorliqlarni ko'rsatadi deydi. Qur'onni ulug'lash vojib. Musulmonlar Qur'on Karimni ulug'lashning, uni nuqsonlardan xoli deb e'tiqod qilishning va uni qo'llashning vojib ekanligiga, Qur'ondan musulmonlar birlikka kelgan bir harfni bilib turib inkor qilgan yoki bilib turib mashhur qorilardan hech biri rivoyat qilinmagan yoki bilib turib mashhur qorilardan hech biridan rivoyat qilinmagan bir harfni qo'shib qo'ygan kishining kofir bo'lganligiga birlikka kelgan. İmam ve Hafiz Qazi İyaz rahimehullah mundoq deydi. Allohning kalomini yoki qo'limizdagi mushaf sharifni yoki undan biror narsani masitmagan yoki tillagan yoki uning biror harfini inkor qilgan yoki uningda ochiq so'zlangan biror hukm yoki xabarni inkor qilgan yoki Qur'on inkor qilganni inkor qilmagan yoki inkor qilmaganni inkor qilgan yoki Qur'ondagi biror narsaga shak qilgan kishi barliq musulmonlarning qarashida birdek kofirdir. Shundoqla Alloh tarafidan tushirilgan Tavrat, Injilga o'xshash kitoblarni inkor qilgan yoki tillagan, ko'zga ilmagan kishilarmi kofirdir. Yurt-yurtlarda tilovat qilinayotgan musulmonlarning qo'llaridagi kitob, ya'ni Qur'onga yozilgan Fatihadan boshlanib Nas surasi bilan oxirlashgan ikki muqova orasida bo'lgan so'zlarning Allohning so'zi va Muhammad alayhisolamga tushirilgan vahiysi ekanligiga, uningdagi hamma narsaning haqiqatligiga, uningdan biror harfni qasddan kamaytirib o'tgan yoki uning o'rniga boshqa harfni almashtirib o'tgan. Qo'limizdagi musulmonlar birlikka kelgan kitob o'z ichiga olmagan, musulmonlar Qur'on emaskida birlikka kelgan biror harfni qasddan qo'shib qo'ygan kishining kofir bo'lganligiga birlikka kelgan. Abu Osman ibn Haddad mundoq deydi. Allohni bir deb e'tiqod qilgan barliq kishilar Qur'ondan biror harfni inkor qilsa-mu kofir bo'lib ketganlikda birlikka kelgandir. Bag'dod faqihlari Ibn Mujohid bilan birga Bag'dod qorilarga riyosatchilik qilgan mashhur qori Ibn Sharabuzani Qur'onni mushaf oyatlari yozilgan kitobda bo'lmagan yod qiroatlari bilan o'qiganligi va o'qitganlik uchun tavba qildirishda birlikka kelgan. Ve Hicriye 323 yılı, yani miladi 935 yılı Vezir Ebu Ali İbn Muqlar'ın huzurda öz hatalıqını itiraf qilganligi ve tövbe qilganligi haqida xotir qoldirgan. Ebu Muhammed İbn Abi Zayd kichik bolaga Allah mualliminga ve onun sana öğretkenlerge lanet qilsin deb, men uning adabsizligini demoqchi, Qur'onni demoqchi emas deb turib olgan kishining jazolanganligi. Ammo Qur'onga lanet qilgan kishining öldürülganlık hakkında fatva bergen. Qazi Iyazning so'zi mush yerda oxirlashdi. Qur'onni tafsir qilishning hukmi. O'zida Qur'on Karimni tafsir qilish salohiyatini hozirlamagan kishilarning Qur'onni ilmsiz holda tafsir qilishi va Qur'on ma'nolari haqida gap qilishi haromdir. Bu vaqtga hadislar nihoyat ko'p. Buning haromligida musulmonlar birlikka kelgan. Ammo olimlarning Qur'onni tafsir qilishi joiz va yaxshi ishdir. Bu xususda hem musulmonlar birlikka kelgan. Tafsir qilish salohiyatini hozirlagan, Qur'on ma'nolarini bilish uchun kerakli bo'lgan bilimlarni o'zida jam qilgan. Tafsir qilmoqchi bo'lgan oyatlarning murod maqsadlarini bildim deb o'ylagan kishi, oyatlarning ma'nolari, oshkor yushirin umumiy va xususiy hukmlari, jumlalarning grammatikalik qurilmalari qatorliq ijtihod bilan belgili bo'lgan masalalarni tafsir qilsa bo'ladi. Ammo so'zliklarni sharhlash qatorliq faqat naql orqali belgili bo'lgan, ijtihod orqali belgili bo'lmaydigan masalalarda shu fanlarning ishonchlik o'limalaridan kelgan ishonchlik naqllarga tayinmasdan gap qilish joiz bo'lmaydi. Oyatlarni tafsir qilish uchun kerakli bilimlarni o'zida hozirlanganligi uchun tafsir qilish salohiyatini hozirlamagan kishilarning Allohning kalomini tafsir qilishi haromdir. Lekin ular ishonchlik mufassirlarning tafsirlarini naql qilsa bo'ladi. Qur'on Karimni sahih dalillarga tayinmasdan o'z ko'z qarashi bo'yicha tafsir qilgan kishilar bir nechta turga bo'lindi. Birinchi, oyatlarni o'z qarashini to'g'ri chiqarishga, ko'nglini xotirjam qilishga dalil qilganlar. Bular oyatlarning o'z ko'z qarashini to'g'ri ekanligiga dalil bo'la oladiganligiga jazm qilmay turib, faqat qarash tarafini yangish uchun dalil qilishidir. Ikkinchi, boshqalarni yaxshi ishlarga chaqirishni maqsad qiladigan
lekin oyatlarda davatqan so'ziga dalil bo'la oladiganligini aniq bilmay turib dalil qilganlar. 3. Qur'on kalimalarini mutaxassislar qarashidagi ma'nolarni bilmasdan tafsirlash. Qur'on so'zliklarining ma'nolarini faqat tilshunoslar va tafsirshunoslardan anglash orqali belgili bo'ladi. So'zliklarning ma'nolari va grammatikalik qurilmalari, so'zliklarning qoldirilgan, qisqartirilgan, ko'ngilga pukilganlari, so'zliklarning asli va ko'chma ma'nolari, umumiy va xususiy ma'nolari, abstrakt va aniq ma'no bildirgan so'zliklar, ilgari keyin keltirilgan so'zliklar, qatorliq ko'rinishdan boshqacha ma'no bildirgan masalalarda arab tilini bilishlar kifoya qilmaydi. Balki arab tilini bilish bilan birga tafsirshunoslarning bu vaqtdagi so'zlarini bilish lozim. Chunki tafsirshunoslar ba'zi so'zliklarning oshkor ma'nosi ko'zda tutilmaydiganligiga yoki ayrim ma'no bildirganligiga yoki ba'zi so'zliklarni qo'shib tushunish lozimligida birlikka kelgan bo'lishi mumkin. Shundaqla ba'zi so'zliklar ko'p xil ma'noni bildirgan so'zliklar bo'lib, ma'lum o'rinda ma'lum bir xil ma'nosi ko'zda tutilishi, hamma o'rinda shu bir xil ma'no bo'yicha tafsir qilganda xatolik kelib chiqishi mumkin. Yuqorqi o'rinlarning hammasida tilshunoslar yoki mufassirlarga murojaat qilmasdan tafsir qilish Qur'onni o'z ko'z qarashi bo'yicha tafsir qilishdir va bunday qilish haromdir. Alloh eng yaxshi bilguchidir. Qur'on haqida talash-tartib qilishning harom ekanligi. Qur'on to'g'risida nohaq talash-tartib qilish haromdir. Buning misollaridan biri ma'lum bir oyatning o'zining qarashiga zid kelgan mazmunni ko'rsatganligi, o'zining qarashiga dalil bo'lish ehtimolligining ojiz ekanligini, o'zining qarashiga dalil bo'lish ehtimolligining ojiz ekanligi ko'ngliga ayon turib, oyatni o'z qarashiga burash uchun munozirlashish Qur'on to'g'risida nohaq talash-tartib qilish jumlasidandir. Ammo oyatning o'z qarashiga zid kelgan mazmunni ko'rsatganligi ko'ngliga ayon bo'lmagan kishilar o'zillikdir. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning Qur'on to'g'risida talash-tartib qilish kofirlikdir deganligi sahih yo'l bilan kelgandir. Xattabiy rahimahulloh mundaq deydi: ba'zilar bu hadisga al-miro so'zi shak qilish degan bo'ladi desa, yana ba'zilar Qur'onda shak paydo qilgan ravishda talash-tartib qilish degan bo'ladi deydi. Yana ba'zilar ozg'un mazhablarning taqdir oyatlari haqida qilgan talash-tartishlarni ko'rsatdi deb qaraydi. Qur'ondagi faqat Allohning bayon qilib berishi bilan belgili bo'lgan ishlar haqida savol so'rashga adablar. Qur'ondagi ma'lum bir oyatning burun kelishi yoki ma'lum bir oyatning ma'lum bir o'ringa kelishi sababi degandek masalalarni so'raganda buni hikmati nima deb so'rash lozim. Falon oyatni unutib qoldim deyishning makruh ekanligi. Falon oyatni unutib qoldim deyish makruhdir. Balki unutildirildim yoki esimdan chiqib ketdi deyish lozim. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilgan sahih bir hadisda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bunday degan: sizlarning biringlar faloni oyatni unutib qoldim demasin. U unutib qolmagan, balki unutildirilgandir. Sahihlikka yana bir rivoyatda biringlarning faloni oyatni unutib qoldim deyishi nima degan yomon. U unutib qolmadi, amaliyotda unutildirildi deyilgan. Sahihda Oysha radhiyallohu anhadan bunday rivoyat qilingan: Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir kishining Qur'on o'qiyotganligini anglab, Alloh unga rahim qilsin, u menga esimdan ko'tarilib qolgan bir oyatni eslatib qo'ydi dedi. Sahihindagi yana bir rivoyatda men unutildirilgan bir oyatni degan. Abu Bakr ibn Abi Davudning Katabiin Abu Abdurrahman as-Sulamiydan rivoyat qilgan faloni oyatni esimdan chiqarib qo'ydim dema, balki faloni oyatni eslay qoldim degan rivoyatga kelsak, bu rivoyat sahih hadisga xilof bo'lganligi uchun sahih hadisga asoslanib esimdan chiqarib qo'ydim deyish makruh emas, durust deymiz. Surlarni ismlar bilan atash. Surlarni Baqara surasi, Al-Imron surasi, Nisa surasi, Maida surasi degandek ismlar bilan atsak bo'ladi. Bunda qatash makruh emas. İlgirki olimlarning ba'zilari kal vaqariga bayon qilingan sura, İmron avlodlarining vaqariga bayon qilingan sura, ayollarning hukmlari bayon qilingan sura degandek ismlar bilan atash lozim deb qaragan. To'g'risi avvalgi qarashdir.
Sahihinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin Bakara suresi, Kehf suresi deb tilga olganligi ko'p uchraydi. Sahabelerden bunday rivoyatlarımı ko'p kelgan. İbn Mas'ud radhiyallohu anhu bu Bakara suresi nazil qilingan zot turgan joy degan. Sahihinde yana İbn Mas'ud radhiyallohu anhu'nun ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge Nisa suresini o'qib berdim deganligi rivoyat qilingan. Bu vaqtdagi hadislarni va ilgirkilarning so'zlarini sanab tugatgani bo'lmaydi. As-sura sura so'zining ikki xil o'qilish shakli bor. İki xil o'qilish shakli bor. Biri hamza bilan as-sura deb o'qish, yana biri hamzasiz o'qish. Hamzasiz o'qish afzal. Qur'onda hamzasiz as-sura deb kelgandir. Bu ikki xil o'qish shaklini Ibn Qutayba G'aribul Hadis nomli kitobida tilga olgan. Va axiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Tövende huzurunlarda İmam Nevevi Rahimahullah'ın Qarilarının Edeb Qaydaları namlı kitabının davamı. Qiraat imamlarına mensup qilishning hukmi. Qiraatlarni bu Ebu Emir'nin qiraati, bu Nafi'nin qiraati, bu Hamz'nin qiraati, bu Kisai'nin qiraati degandek isimlar bilan atash makruh emas. Bu ilgirki ve keyinkiler amal qilib kelgan, hech kim inkar qilmagan ulamalar tarafidan tanlangan qarashdir. Abu Bakr ibn Abi Davud'ning rivoyat qilishicha İbrahim Naxai mundaq degan. Ular yani sahabeler ve çoğu tabiinlar falanının sünneti, falanının qiraati deyishni yomon ko'radi degan. To'g'risi biz ilgari bayon qilgan qarashdir. Kafirga Qur'on o'qitishning hukmi. Kafirning Qur'on anglishi cheklanmaydi. Alloh taolo mundaq degan. Estaizu billah ve in ahadun minel müşrikin istajaraka fa ajruhu hatta yesma'a kalamallahi thumma ablighu ma'manah. Yani eğer müşriklerden bir kişi senden amallık değilse, ta ki o Allah'ın kalamını anlığına kadar, yani fikir kılıp onun hakikatine yetkince kadar onunla amallık bergin. Ondan o iman etmese, onu cini, meli aman bulunduğun cayga yetkizip koygun. Ama onların Kur'an'ı tutuşu çekilindi. Onlara Kur'an öğütüş durusmu, Şafii ustazlarımız bundak deydi. Müslüman bo'lishdan ümit bo'lmasa o'gitishga bo'lmaydi. Ümit bo'lsa ikki xil qarash bor. Biri musulmon bo'lishni umid qilib o'gitishga bo'ladi. Bu sahih, to'g'ri bo'lgan qarashdir. Ikkinchi xil qarash musulmon bo'lishdan umid bo'lgan taqdirdami uningga Qur'onni setib berish durust bo'lmagandek, Qur'on o'gitishmi durust bo'lmaydi. Ularning Qur'on o'rganayotganligini ko'rsak to'samdiq, bu masaladami ham ikki xil qarash bor. Demir qilish uchun Qur'on oyatlarini yozishning hukmi. Ulamalar orasida qochiga Qur'on oyatlarini yozib, yuvib kasalga suyni ichirishda o'xshamagan ko'z qarashlar mavjud. Hasan al-Basri, Mujahid, Abu Qilaba va Avza'i qatorliqlar joiz desa, İbrahim Naxai makruh deydi. Şafii ustozlarimizdan Qozi Husayn, Bag'aviy qatorliqlar tatliq turum degandek yemakliklarga Qur'on oyatlarini yozib yesa mayli deydi. Qozi Husayn ayet yazılgan yağışını köydürüş mekruh deydi. Tam ve kiyim keçeklerge ayetlerini nakış kılıp oyuşunun ve ayetlerden tiltumanı pütüşünün hükmü. Bizning mezhebimizde yani Şafii mezhebide ayetlerini ve Allah'ın isimlerini tamam nakış kılıp oyuş, kiyim keçeklerge keştikiş mekruhtur. Hatta mescidin kıble terbiye Kur'an'ı yazsa meyliye deydi. Ayetlerden tiltumanı pütüşünün hükmü gelsek, İmam Malik qumuş yoki teriga Qur'on oyatini yozib tikib tiltumar pisi mayli deydi. Ba'zi Şafii ustozlarimiz tiltumarga boshqa narsalar bilan billa Qur'on oyatlarini yozsa harom emas, lekin taharatsiz oldimi ko'tarib yuradiganligi uchun unday qilmagan yaxshi. Oyatlarni yozgan bo'lsa İmam Malik degandek tikib asrash orqali saqlash lozim deydi. Shayx Abu Amr ibn Salah shunday fatvo bergan. Demir qilish uchun oyat o'qib suplashning hukmi. Abu Bakr ibn Abi Davud sahabelerden Ebu Juhayfa radhiyallohu anhu. İsmi Vahib ibn Abdullah. Undaq emas deyişlerimi var. Bu sahabeden ve tabi'lerden Hasan el-Basri,
İbrahim Naxai qatorliqlarning bunday qilishni makruh deb qaraydiganligini rivoyat qilgan. Tanlangan qarash shuki, Qur'on o'qib, yurib dam selish makruh emas, balki sunnat va mustahabdir. Sahih hadisda Oysha radhiyallohu anha rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam har kecha yetilgan chig'ida aloqalarini juplab turib, Ixlos, Falaq, Nas suralarini o'qib, suf deb yurib, ikki qo'li bilan beshi, yuzi va badanining oldi tarafidan boshlab, badanini qo'li yetgan yergacha 3 qitim silaydi. Bu hadisni Imom Buxoriy bilan Imom Muslim Sayyinda rivoyat qilgan. Sayyinning buningdan boshqa ba'zi rivoyatlarda yana bunday kelgan. Oysha radhiyallohu anha Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam og'rib qolsa, meni bo'ylaydi. Men mazkur so'zlarni o'qib yurib qo'yatdim degan. Yana ba'zi rivoyatlarda Oysha radhiyallohu anha bunday degan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam vafot bo'lgan kesilida Falaq, Nas suralarini o'qib o'ziga yurgan edi. Rasulullohning kesili ig'irlashgan chaqda men mazkur surlarni o'qib barakatli bo'lg'achqa o'z qo'li bilan badanini siritib yurib qo'yatdim. Yana ba'zi rivoyatlarda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam og'rib qolsa, Falaq, Nas suralarini o'qib o'ziga yuratdi degan. Lug'at olimlari an-nafs, ya'ni sutliyish degan tükürüksiz yenik to'lashdir degan. 8. bab. Ma'lum vaqt va ahvollarda o'qish mustahab bo'lgan oyat va sunnalar to'g'risida. Bu babning doirasi nihoyat keng bo'lib, bu vaqt kelgan hadislar va salaflarning ish izlari ko'p bo'lganligi uchun hammasini bayon qilib bo'lish qiyin. Lekin bu babdagi ko'pincha masalalar avom xas hammaga turish bo'lganligi uchun ko'pincha masalalarga dalillarni bayon qilmasdan qisqa iboralar bilan ishora qilib o'tamiz. Shu masalalarning biri Ramazon oyida, bo'libmi Ramazonning oxirgi 10 kunida, oxirgi 10 kunning taq kechalarida, Zulhijjaning avvalgi 10 kunida, Arafat kunida, Juma kunida, Bomdoddan keyin va kechalarda Qur'on tilovat qilishga alohida ahamiyat berish sunnatdir. Yasin, Voqea va Mulk suralarini o'qib turish lozim. İmam Cuma namozi va ikki hit namozlarda o'qiydigan suralar. Juma kuni Bomdod namozida birinchi rakatda Fatihadan keyin Sayda surasini to'liq o'qish, ikkinchi rakatda Inson surasini to'liq o'qish sunnatdir. Masjid imomlarining ko'pinchisi qilib kelayotgan har ikki suradan bir necha oyatni so'zib qiroat qilib o'qib qo'yish bilanla bo'ldi qilgan ishni qilmasligi, tartil bilan dorimidona, ochiq, normal sur'atda qiroat qilib har ikki surani komil o'qish lozim. Juma namozida birinchi rakatda Juma surasini, ikkinchi rakatda Munofiqun surasini to'liq o'qish sunnatdir. Xolisa birinchi rakatda A'lo surasini, ikkinchi rakatda G'oshiya surasini o'qisimi bo'ladi. Her ikkilisi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan sahih yo'llar bilan rivoyat qilingan. Biz boshda deb o'tgandek, bu suralardan bir necha oyatlarni o'qib bo'ldi qilmay, to'liq o'qish lozim. Yet namozning birinchi rakatida Qaf surasini, ikkinchi rakatida Qalam surasini o'qish ham sunnatdir. Xolisa A'lo surasi bilan G'oshiya surasini o'qisimi bo'ladi. Her ikkilisi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan sahih yo'llar bilan rivoyat qilingan. Bu surlardan bir necha oyatni o'qib bo'ldi qilishdan saqlash lozim. Bomdod bilan Shamning 2 rakat sunnati, istixora namozi va yet namozlarida o'qilgan surlar. Bomdodning sunnatining birinchi rakatida Fatihadan keyin Kafirun surasini, ikkinchi rakatida Ixlos surasini o'qiydi. Agar xolisa birinchi rakatida Qulu amanna billahi va ma unzila ilayna degan oyatni, ikkinchi rakatida Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in baynana degan oyatni o'qisimi bo'ladi. Har ikkilisini Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning o'qiganligi sahih yo'llar bilan rivoyat qilingan. Namoz shamning sunnati, tavob namozi va istixora namozlarining birinchi rakatida Kafirun surasini, ikkinchi rakatida Ixlos surasini o'qiydi. Vitr namozining birinchi rakatida A'lo surasini, ikkinchi rakatida Kafirun surasini, uchinchi rakatida Ixlos, Falaq va Nas suralarini o'qiydi. Juma kuni o'qish mustahab bo'lgan suralar. Juma kuni Kayf surasini o'qish mustahabdir. Imom Shofiy rahimahulloh Al-Un nomli kitobida Kayf surasini juma kechasi o'qish ham mustahabdir degan. İmam Abu Muhammad Darimi öz sanadi bilan rivoyat qilgan Abu Said al-Xudri radhiyallohu anhuning bunu so'zi buning dalildir. Kimki juma kechasi Kayf surasini o'qisa,
qiyomat kuni uning bilan Baytulloh orasidagi orliq nur bilan yoritib berildi. Darimi juma kuni Hud surasini o'qishning mustahabligi haqida bir hadis rivoyat qilgan. Kattobin Makul rahimahullohdan juma kuni Al Imron surasini o'qishning mustahabligi rivoyat qilingan. Ayatul Kursini Falaq va Nas suralarini o'qishning mustahabligi. Ayatul Kursini har kecha yetilgan chaqda va boshqa vaqtlarda ko'p o'qish. Har namozning orqasidan Falaq va Nas suralarini o'qish mustahabdir. Sahih hadisda Uqba ibn Amir radhiyallohu anhu mundaq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meni har namozning keyidan Falaq va Nas suralarini o'qishga buyurgan. Bu hadisni Abu Davud, Tirmiziy va Nasoiy rivoyat qilgan. Tirmiziy Hasan sahih deb baho bergan. Uxlaydigan chaqda o'qiydigan oyat va surlar. Uxlaydigan chaqda Ayatul Kursini, Ixlos, Falaq, Nas suralarini Baqara surasining oxirgi oyatida o'qish mustahabdir. Buningga alohida ahamiyat berish va ko'ngil berish lozim. Bu vaqtda nurg'un sahih hadislar kelgan. Sayyanda Abu Mas'ud Badri raziyallohu anhu Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bundoq deganligini rivoyat qilgan. Kimki kechida Baqara surasining oxirgi 2 oyatini o'qiydi ekan, u oyatlar uning uchun kifoyadir. Bir qism ulamolar u 2 oyat kecha namoziga kifoya desa, yana ba'zi ulamolar shu kecha ko'ngilsizliklardan saqlashga kifoya deydi. Oysha raziyallohu anha rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har kechasi Ixlos, Falaq, Nas suralarini o'qiydi. Biz buni yuqorida dalil qilish uchun oyat o'qib tushuntirishning hukmi degan temada bayon qilib o'tdik. Abu Bakr ibn Abi Davud o'z sanadi bilan Ali raziyallohu anhuning islomga kirgan har qanday oqilni Ayatul Kursini o'qimasdan uxlaydi deb o'ylamayman deganligini rivoyat qilgan. Ali raziyallohu anhu yana bundoq degan: "Men hech bir oqilni Baqara surasining oxirgi 3 oyatini o'qimasdan uxlaydi deb o'ylab boqmadim." Bu hadisning sanadi Buxoriy va Muslimning sharti bo'yicha sahihdir. Uqba ibn Amir raziyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga Ixlos, Falaq, Nas suralarini o'qimasdan hech bir kechani o'tkazmagan degan edi. Men ularni o'qimasdan hech bir kechani o'tkazib boqmadim. İbrahim Naxai rahimahulloh mundaq deydi: ular ya'ni sahobalar har kechasi Ixlos, Falaq, Nas suralarini 3 qatim o'qishni yaxshi ko'radi. Bu rivoyatning sanadi Muslimning shartiga asosan sahihdir. Yana İbrahim Naxaining ular yatilgan chaqda Falaq, Nas suralarini o'qish haqida boshqalarga ta'lim beradi deganligi rivoyat qilindi. Oysha raziyallohu anha mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Zumar va Bani Isroil suralarini o'qimasdan uxlamaydi. Bu hadisni Tirmiziy rivoyat qilgan va Hasan sahihdir degan. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Tövende huzurunlarda İmam Nevevi rahimahullah'ın Qarilerinin Edep Kaydeleri namlı kitabının devamı. Uykudan uyg'ongandan keyin o'qiydigan oyatlar. Har kecha uyqudan uyg'onganda Al Imron surasining oxiridagi Inna fi xalqis samawati val ard degan oyatdan boshlab Al Imron surasining oxirigacha o'qish mustahabdir. Sahihaynda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning uyg'ongan vaqtda Al Imron surasining oxirgi oyatini o'qiganligi rivoyat qilingan. Kesel kişinin yanında okuyduğun ayet ve sözler. Keselin yanında Fatiha'nı okuş müstahaptır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahih hadisiki onun yani Fatiha'nın şifa ikenlikini kandak bildiğin diyen sözü bununla delildir. Keselin yanında yine İhlas, Falaq, Nas sözlerini iki kılığa vurup okuş hem müstahaptır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin şunda kılgalıkları rivayet kılıngan. Biz bunu yukarıda demeyli kılış için ayet okup sütleşte bayan kılıp ettik. Talha ibn Musarrib rahimahullah mundaq deydi: Kesel kişinin yanında Kur'an okusa keseli yengillaydi deb qarlatdi. Men Haysamani yanına kelib, u kesel edi. Bugün keselin yaxshi bo'lib qolgandek turdi desam, u shunda, chunki mening yanimda Kur'an o'qildi dedi. Xatib Bag'dodiy rahimahullah o'z sanadi bilan rivoyat qilib mundaq deydi:
Muhaddis Ramadi rahimahulloh biror kasalga mubtalo bo'lsa, muhaddislarni chaqirib kelinglar deydi. Ular kelsa, ularga menga hadis o'qib beringlar deydi. Bu kasalga hadis o'qishning gapi. Undaq bo'lgan ekan, kasalga Qur'on o'qish texmi afzaldir. Nitning yanında o'qilgan so'zlar. Şafii mazhabidagi ustozlarimiz va boshqa mazhabdagi ulamolar nitning yanında Yasinni o'qish mustahab degan. Ular bu so'zga Ma'qal ibn Yasar radhiyallohu anhu rivoyat qilgan buni hadisni dalil qiladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Nitlaringlarga Yasinni o'qinglar." Bu hadisni Abu Davud va Nasoiy kecha va kunduz amallari nomli kitobida rivoyat qilgan. Bu hadisni yana Ibn Majah zaif sanad bilan rivoyat qilgan. Mujalid Sha'biyning Ansarlar nitning yanında Baqara surasini o'qiydi deganligini rivoyat qilgan. Mujalid hadis rivoyat qilishda ishonchsiz kishidir. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Tövəndə huzurunlarda İmam Nəvevi rahimehullah'ın qarilərinin edeb qaydaları namlı kitabının davamı. 9. bab. Qur'onning yezilishi va mushafning hurmatlanganligi to'g'risida. Shuni bilingki, Qur'on Karim Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrida bugünkidek ratnab bo'lgan. Ammo bir kitob holatida emas, kishilarning dillarida edi. Ba'zi sahobalar to'liq yodlagan bo'lsa, yana ba'zilari ma'lum qismini yodlagan edi. Abu Bakr radhiyallohu anhuning davri kelganda ko'plagan qorilar shahid bo'lib ketganlikdan Abu Bakr radhiyallohu anhu qori sahobalarning to'yib ketishi bilan keyingilar orasida Qur'on haqida ixtilof paydo bo'lishidan ansirab, Qur'onni bir kitob holatiga akirish haqida sahobalarga maslahat so'radi. Sahobalarmi bunga qo'shildi. Shuning bilan Qur'onni bir kitobga yozib to'plab, uni mu'minlarning onasi Hafsa radhiyallohu anhaning uyida saqlaydi. Osmon radhiyallohu anhuning davri kelganda islom dini yurt-yurtlarga tarqaldi. Osmon radhiyallohu anhu Qur'on haqida ixtilof paydo bo'lib, ba'zi oyatlarning tashlanib qilishi yoki ba'zi so'zlarning qo'shilib qilishidan ansirab, sahobalar birlikka kelgan Hafsa radhiyallohu anhaning yana saqlangan Qur'ondan bir necha nusxa ko'chirib, shahar-shaharlarga avatadi va boshqa nusxalarni yo'qotishga buyurdi. Osmon radhiyallohu anhuning bu ishiga Ali radhiyallohu anhu qatorliq barliq sahobalar birdek qo'shilgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Qur'onni bir kitob holatiga kelmagan edi. Chunki oyatlar yana tushishi va ba'zi oyatlarning o'qilishi amaldan qoldirilishi mumkin edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot bo'lgan qadar bu ehtimollik davomli mavjud edi. Rasululloh vafot bo'lgandan keyin Abu Bakr va boshqa sahobalar bu ehtimollikning yuz bermaydiganligidan xotirjam bo'ldi. Davr ehtiyoji ham uni jo'lashni taqozo qildi. Shuning bilan sahobalar Qur'onni bir kitobga jo'ladi. Osmon radhiyallohu anhu shaharlarga avatgan Qur'onlarning soni masalasida ulamolar orasida o'xshamagan qarashlar mavjud. İmam Abu Amr Dani ko'pchilik olimlar Osmon radhiyallohu anhu Qur'onni 4 nusxa ko'chirib, birini Basraga, birini Kufaga, birini Shamga avatgan. Yana birini bo'lsa o'ziyinda ilib qolgan deb qaraydi deydi. Abu Hatim as-Sijistani Osmon radhiyallohu anhu Qur'onni 7 nusxa ko'chirib, birini Makkaga, birini Shamga, birini Yamanga, birini Bahraynga, birini Basraga, birini Kufaga avatgan. Yana birini bo'lsa Madinada ilib qolgan deydi. Bu Qur'on Karimning dastlab to'planishiga munosabatli masalalarning qisqacha bayonidir. Bu haqda Sahih Buxoriyda nurg'un hadislar bor. Al-Mushaf kalimasidagi mim harfini pesh o'qish, zabar o'qish va zir o'qishdan iborat 3 xil o'qish shakli bor. Pesh va zir o'qish mashhur o'qish shakllaridir. Zabar o'qishni bo'lsa Abu Ja'far an-Nahhas qatorliqlar tilga olgan. Qur'on Karimni yozish va uningga chekit, zir-zabar, pesh qatorliq belgilarni qo'yishning hukmi. Ulamolar Qur'on Karimni chiroyli, harflari ochiq, dorimi-dona, oldirmay harflarni bir-biriga kelishtirib o'tmay yozishning mustahabligida birlikka kelgan. Ulamolar Qur'onga chekit va belgilar, zir-zabar, peshni qo'yish mustahab. Chunki bu Qur'on o'qiganda xatolashib qilishning oldini oladi deydi. Sha'biy va Ibrohim Naxaining chekit qo'yishni makruh deb qaraganligiga kelsak,
Bu ularning o'z zamonasida Qur'onga o'zgartish kelib qilishdan ansirganligi uchun edi. Hozir uningdan xotirjam bo'lganligimiz uchun chekit qo'yish cheklanmaydi va bid'at deb to'silmaydi. Chunki u ilmiy kitoblarni yozish, madrasa, rabot va karvonsaroylarni bino qilishga o'xshash yaxshi yangiliklar qatoridandir. Alloh eng yaxshi biluvchidir. Qur'onni nopok narsalar bilan yozish va tamoq yozishning hukmi. Qur'onni nopok narsalar bilan yozish joiz emas. Tamlarga oyat yozish bizning mazhabimizda makruhdir. Bu haqda Ato'ning biz yuqorida bayon qilib o'tgan joiz bo'ldi degan qarashi bor. Biz yuqorida yana oyat yozilgan yemekliklarni yesa bo'ladi. Oyat yozilgan yog'ochni ko'ydirish makruh degan edik. Qur'onni hurmatlash va qo'llashning vojibligi. Barliq musulmonlar Qur'onni qo'llash va hurmatlashning vojibligiga birlikka kelgan. Shafiy ustozlarimiz va boshqa mazhab olimlari navoda musulmon kishi Qur'onni axlatga tashlasa, Alloh saqlasin, kofir bo'ladi deydi. Ulamolar Qur'onni yostiq qilib yetish harom. Qur'onni emas, balki boshqa ilm kitoblarini beshga qo'yib yetish harom. Qur'on ilib kelinsa, o'rnidan turish mustahab degan. Chunki fazilat ahli bo'lgan ulamolar va solihlarga o'rnidan turish mustahab bo'lgan ekan, Qur'onga o'rnidan turish albatta mustahabdir. Fazilatli kishilarga o'rnidan turishning mustahabligining dalillarini bu temada maxsus yozgan risolamda bayon qildim. Biz yana Imom Darimiyning Musnad nomli kitobida sahih sanad bilan rivoyat qildikki, Ibn Abi Mulayka mundaq deydi. İkrima ibn Abi Cehil radhiyallohu anhu Qur'onni yuziga yiqib, Parvardigorimning kitobi deydi. Qur'onni o'zi bilan birga elib dushman zaminiga safar qilish zimmi, ya'ni musulmonlar davlatidagi musulmon emas fuqaroga Qur'onni setish, saron kishining va kichik bolaning Qur'onni ko'tarishning hukmi. Qur'onning dushmanlarning qo'liga tushib ketish ehtimolligi bo'lsa, Qur'onni o'zi bilan birga elib dushman zaminiga safar qilish haromdir. Sahihayndagi mashhur hadisda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yanada Qur'on elib dushman zaminiga safar qilishni to'sgan. Zimmiylarga Qur'on setish haromdir. So'dining durust bo'lish bo'lmasligida Imom Shofiyning ikki xil rivoyat kelgan. Biri so'disi durust emas, bu to'g'riroq rivoyat. Yana biri durust, lekin zimmiy Qur'onni darhol qo'ldan chiqarib o'tishga buyurildi. Sarang va oqqani aylanmagan kichik bolaning Qur'onning hurmatini saqlayolmaslik ehtimolligi bo'lganligi uchun Qur'onni ko'tarish cheklandi. Bu cheklash ularning homiylariga, ya'ni egillarga va ularning Qur'onni ko'tarishga temshilganligini ko'rgan har qanday kishiga vojibdir. Taharasiz kishining Qur'onni tutishi va ko'tarishning hukmi. Taharasiz kishining Qur'onni tutishi va ko'tarishi mayli biror narsa bilan ko'tarsin yoki bevosita ko'tarsin, oyatlarning o'zini tutsin yoki ko'rishki izohatlarni tutsin yoki muqovasini tutsin, o'xshashlar haromdir. Qur'on silingan sanduq, qacha va xaltalarni taharasiz tutish va ko'tarish haromdir. Bu Shafiy mazhabidagi ishonchlik va tanlangan qarashdir. Qur'on silingan sanduq, qacha va xaltalarni tutish va ko'tarish harom emas degan qarashmi bor. Lekin bu ojiz qarashdir. Oyat yozilgan taxtaymi, yozilgan oyat oz bo'lsin yoki ko'p bo'lsin, o'xshashlar Qur'onning hukmida. Shuni o'rganish uchun oyatning bir qismini yozgan taxtayni taharasiz tutish haromdir. Qur'onni bevosita qo'l tekkizmay biror narsa bilan varaqlashning hukmi to'g'risida. Taharasiz yoki junub kishi yoki hayzdor Qur'on batlarini xatkush degandek narsalar bilan o'rgan bo'lsa, buning durust bo'lish bo'lmasligida Shafiy ustozlarimiz orasida ikki xil qarash bor. Birinchi xil qarash joizdir. Bu iroqlik ustozlarimizning kesib aytgan so'zi bo'lib, bu kuchliroq qarashdir. Ikkinchi xil qarash harom. Chunki u Qur'onning bir varaqini ko'targan bo'ladi. Qur'onning bir varaqini hukmida hammasiga o'xshashdir. Ammo yengini qo'liga yo'gib, yangi orqali varaq o'rgan bo'lsa, hamma ustozimizning qarashida birdek haromdir. Bu masalada ikki xil qarash bor degan ustozlarimiz xatolashgan. To'g'risi, yangi orqali bat o'rish keskin haromdir. Chunki bat qo'l orqali o'rildi, yang orqali emas. Taharasiz kishining Qur'onni yozishning hukmi to'g'risida. Taharasiz yoki junub kishi Qur'onni yozgan bo'lsa, yozib bitib qog'ozni tutsa yoki ko'tarsa harom.
Eğer tutmasa yoki ko'tarmasa, buningda Şafii ustozlarimiz orasida 3 xil qarash mavjud. Birinchi xil qarash joizdir. Bu Şafii mazhabidagi to'g'ri qarashdir. Ikkinchi xil qarash harom. Uchinchi xil qarash tahoratsiz kishiga durust, junub kishiga harom. Tafsir, fiqh, hadis kitoblarida Qur'on oyatlarini o'z ichiga olgan kitoblarni tutishning hukmi to'g'risida. Tahoratsiz yoki junub yoki hayzdor fiqh kitoblari qatorliq Qur'on oyatlari bor kitob, oyat kechlangan kiyim, oyat bisilgan tanga, tilla qatorliq narsalarni tutsa, ko'tarsa yoki ichida Qur'on bor yuktoqlarni ko'tarsa yoki oyat o'yilgan non, totuqturum, tam qatorliqlarni sirsa, Şafii mazhabidagi kuchli qarashda bularning hammasi joizdir. Chunki bu narsalar Qur'on emas. Bu masalada ba'zi ustozlarimizdan bu ishlarni harom deydigan qarashmi kelgan. Hozirgalan Abul Hasan Mavardi o'zining Al-Havi nomli kitobida oyat chechlangan daraxtlarni tutish joiz. Ammo uni kiyim qilib kiyish birdek joiz emas. Chunki bunday kiyimlarni kiyishga maqsad Qur'on bilan barakat tilashdir deydi. Uning bu qarashi ojiz bo'lib, buningga birorsini qo'shilganligini ko'rmadim. Aksicha Shayx Abu Muhammad al-Juvayni va boshqalar bu kiyimlarni kiyishning durustligini ochiq bayon qilgan. Mana bu Şafii mazhabidagi to'g'ri qarashdir. Allah eng yaxshi bilguchidir. Tafsir kitoblarining hukmiga kelsak, agar tafsirdan oyat ko'p bo'lsa, tutish va ko'tarish haromdir. Ammo tafsir oyatdan ko'p bo'lsa, odatda ko'pincha shunday bo'ladi. Bundaq ahvolda 3 xil qarash bor. Birinchi, harom emas. Bu eng to'g'ri qarash. Ikkinchi, harom. Uchinchi, oyatlar cho'ng xat bilan yoki qizil va boshqa ranglar bilan oyilgan bo'lsa, bundaq tafsirni tutish va ko'tarish harom. Oyilmagan bo'lsa, harom emas. Şafii ulamalaridan Tatimma nomli kitobning muallifi harom emas degan taqdirda makruh deymiz deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislari yozilgan kitoblarning hukmiga kelsak, agar uningda oyat bo'lmasa, tutishmi harom bo'lmaydi. Shundaqmi tahoratni tutmagan yaxshi. Agar uningda oyat bo'lsa, bizning mazhabimizga vakillik qilgan qarashda yanada harom emas, balki makruhdir. Ba'zi ustozlarimizning harom deydigan qarashmi kelgan. Fiqh kitoblarida keyin mushu qarash ko'proq uchraydi. Ammo ash-shayxu va ash-shayxatu idza zanaya farjumuha al-battata nakalam min Allah vallohu azizun hakim. Ya'ni qari ayol zina qilsa, ularni chalim kesak qilinglar degan oyat o'xshash tilovati mansub qilingan, yana amaldan qoldirilgan oyatlarni tutish va ko'tarish harom emas. Şafii ustozlarimiz Tavrat ve İncilni tutish ve ko'tarish shundoq, ya'ni harom emas deydi. Axiru da'wana alhamdulillahi robbil. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Tövende huzurunlarda İmam Nevevi Rahimahullah'ın Qarilarning Edeb Qoidalari nomli kitobining davomi. Bedende nijaset bar kişinin Qur'onni tutishning hukmi. Tahoratli kişinin bedenining ma'lum bir yerda pokizlamasi bo'lmaydigan nijaset bar bo'lsa, nijaset bar yerini Qur'onga tekkizish haromdir. Buningda o'lmalar orasida ixtilof yo'q. Nijaset bar yerdan boshqa yer bilan tutsa, Şafii ustozlarimizning va boshqa mazhabdagi o'lmalarning ko'pchiligi tanlagan sahih, mashhur qarashga asoslanganda harom emas. Şafii ustozlarimizdan Abul Qasim Seymari haram deganda boshqa ustozlarimiz uning bu so'zni xato deb baholagan. Qozi Abu Tayyib uning bu fikri birdek rad qilindi degan. Yuqorqi harom emas degan mashhur qarashga asosan ba'zi ustozlarimiz makruh degan. To'g'risi makruh emas. Suv topolmagan kishining Qur'onni tutishning hukmi to'g'risida. Suv topolmagan kishi tayammum qilish joiz bo'lgan ahvollarda namoz o'qish uchun tayammum qilsin yoki boshqa tayammum qilish durust bo'lgan ishlar uchun tayammum qilsin, tayammum qilib Qur'on tutsa bo'ladi. Ammo suvni tuproqning topolmagan kishi holiga yarasha namoz o'qiydi. Ammo Qur'onni tutishi durust bo'lmaydi. Chunki u tahoratsizdir. Uning namoz o'qishini zaruriyat yusidan durust deymiz. Navoda yanada Qur'on bo'lib, uni omonatga qo'ygan kishi topolmagan ve tahorat ilishkini qodir bo'lolmagan bo'lsa, zaruriyat yusidan Qur'onni o'zi bilan birga ko'tarib yurishi durustdir. Qozi Abu Tayyib
tayammum qilishmi zarur emas deydi. Lekin uning bu kibida masala bor. U kishi tayammum qilish lozim. Agar Qur'on Karimning o'tda kuyib ketishidan yoki suvda g'arq bo'lib ketishidan yoki nijosatga tushib ketishidan yoki kofirlarning qo'liga tushib ketishini ansirasa, zurriyat yusidan tarixsiz bo'lsa-mu, uni bilib elib olish lozim. Kichik bolaning Qur'on tutish uchun tarat elishning hukmi to'g'risida. Muallim va valiylarning oqqarni ayyalaydigan kichik bolani o'qiyotgan Qur'on va oyat yozilgan taxtaylarni tutish uchun tarat elishga bo'yilishi vojibmi? Bu masalada Şafii ustozlarimiz orasida mashhur ikki xil qarash bor. Ustozlarimizning nazaridagi to'g'riroq bo'lgan qarash, unda qilish qiyin bo'lganligi uchun vojib emas. Qur'onni setish va setivilishning hukmi. Qur'on Karimni setish va setivilish so'l-setiq jihatdan to'g'ri to'xtam bo'ladi. Uni setivilishmi makruh emas. Ammo uni setishning makruhligida ustozlarimiz orasida ikki xil qarash mavjud. To'g'rirog'i, ehtiyoj yo'q ahvolda setish makruh. İmam Şafii buni ochiq so'zlagan. Qur'onni setish va setivilish makruh emas deb qaraganlar qatorida salaf solihlardan Hasan al-Basri, Ikrima, Hakim ibn Utayba qatorliqlar bor. Bu qarash Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan. Yana bir qism ulamolar Qur'on Karimni setishnimi, setivishnimi makruh deb qaragan. Bu qarashni Ibn Munzir al-Qama, Ibn Sirin, İbrahim Naxai, Qozi Shurayh, Masruq, Abdullah ibn Zayd qatorliqlardan rivoyat qilgan. İbn Ömer ve Ebu Musa el-Eş'ari radhiyallohu anhularning Qur'onni setishni to'g'ri ko'rmay qilgan qattiq gaplari rivoyat qilingan. Yana bir qism ulamolar Qur'onni setilish ruxsat, setish makruh deb qaragan. Bu qarashni Ibn Munzir, Ibn Abbas, Said ibn Jubayr, Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Rahavi qatorliqlardan rivoyat qilgan. Ve axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.